Bismillahirrahmanirrahim. Şəhərdən Irak cayından bir kişi, yəni Habib Necar yugurub kelib etdi. Ey qavmim, peyğəmbərlərə əgişanlar, doğru yolda bolğan, imanlıq dəvət qılğanlıqqa sizlərdən haqq sormaydigan kişilərə əgişanlar. Mən nimişqa məni yaratqan və sizlər ölgəndən keyin dərgahına qaytadigan Allah'a ibadet qılmay, mən Allah'tan g'ayrini ilah qilib olgan bo'lsam, agar mehribon Allah men biror ziyon zahmat yetkazmoqchi bo'lsa, ularning shafaati mendan hech narsani dafiy qila olmaydi, hamda meni qutqiza olmaydi. Agar undaq bo'lsa, ya'ni Allah'tan g'ayrini ilah qilib olgan bo'lsam, men haqiqatan o'p-o'choq gumrohlikda bo'laman. Men haqiqatan sizlarni yaratgan Parvardigoringlarga iymon etdim. İmanımga quloq silinglar ve onunla guvoh bo'linglar. Sura Yasin 20, 21, 22, 23, 24, 25 ayet to'g'risida. İbn İshaq bu ayet haqida İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Ka'b ibn Ahbar ve Vahib ibn Munabbih qatorliqlarning mundaq deganligidan rivoyat qildi. Shahar aholisi elchilarni o'ltirmoqchi bo'ldi. Şunun bilan shaharning yiroq joyidan bir kishi qavmga qarshi elchilarga yordam berish uchun yugurib keldi. Uning ismi Habib bo'lib, u arg'amchi eshib sotadigan kishi edi. U teri kesiliga giriftor bo'lgan bo'lib, kesilib badaniga tez tarab ketgan edi. U sadiqini ko'p berdi. Ya'ni tafovutining yerimini sadiq qiladi. U aqli shu joyida odam edi. Shabib ibn Bashir Ikramadan İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bu adamning ismi Habib Necar edi. Qavmi uni o'ldirib etdi. Habib Necar aytdi: "Ey qavmim, payg'ambarlarga agishinglar." Ya'ni u qavmni o'zlariga kelgan payg'ambarlarga agishishga rag'batlantirdi. To'g'ri yo'lda bo'lgan iymonga da'vat qilganligiga, payg'ambarlikni tabliq qilganligi uchun sizlardan haq so'ramaydigan kishilarga agishidi. Ya'ni sizlarni hech shirki yo'q, yolg'iz Alloh taolaning ibodatiga chaqirganlarga agishinglar. Men nimishqa meni yaratgan va sizlar o'lgandan keyin dargohiga qaytadigan Allohga ibodat qilmay, ya'ni men nimishqa meni yaratgan, hech shirk bo'lmagan, yolg'iz Alloh taolaga ixlos bilan ibodat qilmoqdekman. Qiyomat kuni sizlarmo Alloh taolaning dargohiga qaytirilasizlar. Ondan Alloh taolo sizlarga amallaringlarga qarab mukofot jazo beradi. Agar amallaringlar yaxshi bo'lsa, mukofotga, yomon bo'lsa jazoga loyiq bo'lasizlar. Men Allohdan g'ayrini iloh qilib olgan bo'lsam, agar mehribon Alloh menga biror ziyon zahmat yetkazmoqchi bo'lsa, ularning shafoati mendan hech narsani dafiy qilolmaydi. Hamda meni qutqiza olmaydi. Ya'ni sizlarning Alloh taolani qo'yib ibodat qilayotgan bu ilohlaringlar hech qanday bir narsaga ega emas. Agar Alloh taolo menga biror yomonlik yetkazmoqchi bo'lsa, uni Allohdan boshqa hech kim ko'tarib o'tolmaydi. Sura An'am 17-oyatning bir qismi. Ya'ni bu butlarga men keldigan yomonlikni to'sishga qodir bo'la olmaydi. Ular meni men yetgan ziyon zahmatdan qutuldirib qala olmaydi. Agar men Alloh taolani qo'yib, u butlarni iloh qilib olgan bo'lsam, u chaqda men haqiqatan o'p-o'chiq gumrohlikda bo'laman. Men haqiqatan sizlarni yaratgan Parvardigoringlarga iymon etdim. Iymonga quloq silinglar va uningga guvoh bo'linglar. İbn İshaq bu ayet haqida İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Ka'b va Vahib qatorliqlarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Habib Necar qavmiga: "Men haqiqatan Parvardigoringlarga, ya'ni sizlar inkor qilgan Alloh taolaga iymon etdim. Sözümga quloq solinglar" dedi. Bu oyatning ma'nosi Habib Necar elchilariga xitob qilib, "Men haqiqatan Parvardigoringlarga, ya'ni sizlarni payg'ambar qilib avatgan Alloh taolaga iymon etdim. Sözümga quloq solinglar, ya'ni Alloh taolaning dargohiga uningga guvoh bo'linglar" degan bo'lishimi ehtimol yaqindir. Ibn Jarir bir qism ulamolarning
Mundaq deganligini rivoyat qiladi. Balki Habib Najar payg'ambarlarga mundaq xitob qilgan: "Men sizlarga aytgan narsalarga Parvardigorimning dargohida men guvohlik berish uchun so'zimga quloq solinglar. Men haqiqatan sizlarning Parvardigoringlarga iymon etdim va sizlarga ergashdim" degan İbn Jarirning ana shu ulamolardan rivoyat qilgan bu so'zi mantiqiga uyg'unroqdir. İbn Ishoq bu oyat haqida Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ka'b va Vahib radhiyallohu anhuma qatorliqlarning mundaq deganligini rivoyat qildi. Habib Najar shu so'zni qilganda qavmi uningga xuddi bir odam itilgandeklar birdek itilib kelib uni dastlab o'ltirib etdi. Hech kim uni qo'g'dab qololmadi. Qatada bu vaqtda mundaq deydi: ular uni tosh bilan chalma-kesak qilishga boshladi. U bo'lsa: "Ey Alloh, qavmimni hidoyat qilgin. Ular haqiqatan to'g'ri dinning nimaligini bilmaydi. Da'vat etdi. Ular uni tosh-kesak bilan shu maydonda o'ltirib qo'ydi. U bo'lsa yuqorqidagi deganicha jon uzdi. Alloh taolo uningga rahmat." Bismillahirrohmanirrohim. Qavmi uni o'ldirib etgandan keyin uningga jannatga kirgan deyildi. U kashki qavmim Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatlaganlardan qilganligini bilsa edi, dedi. Undan keyin uning qavmini jazolash uchun osmondan qo'shin, ya'ni farishtalar tushirmadik. Har qavmni halok qilish uchun farishtalarni tushiraverguchi bo'lmadik. Faqat bir ovoz bilan nagahan ular qaytib qoldi. Sura Yasin 26, 27, 28, 29 oyat to'g'risida. Muhammad ibn Ishoq ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Ular uni putlari bilan dastlab Maqat yo'lidan uchini chiqarib etgan. U o'lgandan keyin Alloh taolo uningga jannat kirgan dedi. Shuning bilan u jannatga kirdi. Hozir u jannatda rizqlantirilmoqda. Alloh taolo haqiqatan uni dunyodagi kasalidan, g'am qayg'usidan va jafo mushaqqatlaridan qutqazdi. Mujohid mundaq deydi: Habib Najarga jannat kirgan deyildi. Chunki u haq uchun o'ldirilgachga uning jannatga kirishi vojib bo'lgan edi. U o'ziga berilgan savobni ko'rgan chaqda kashki qavmim Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatliklardan qilganligini bilsa edi, dedi. Qatada mundaq deydi: bir mo'minning faqat yaxshilikqa nasihat qilguvchi ekanligini ko'rsa, u seni aldamaydi. Habib Najar Alloh taolaning hurmatini o'z ko'z bilan ko'rgan chaqda kashki qavmim Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatliklardan qilganligini bilsa edi, dedi. Ya'ni u Alloh taolaning hurmatini o'z ko'z bilan ko'rgandan keyin tuyuqsizla erishgan bu ne'matlarni qavmining bilishini Alloh taoladan umid qildi. İbn Abu Hatim İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U qavmiga hayot chaqida: "Ey qavmim, payg'ambarlarga ergashinglar" deb nasihat qildi va o'lgandan keyin kashki qavmim Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatliklardan qilganligini bilsa edi, dedi. Sufyan Savri Asim Ahvalidin Abu Majlisning mundaq deganligini rivoyat qildi. Parvardigorimga iymon etganligim va elchilarni tasdiqlaganligim uchun Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatliklardan qilganligini qavmim bilsa edi, dedi. Uning maqsadi: agar ular men erishgan bu savob, mukofot va doimlik nozu ne'matlardan xabar topganida bu narsalar ularning payg'ambarlarga ergashishiga albatta turtki bo'ladi deganlikdir. Alloh taolo uningga rahmat qilsin va uningdan rozi bo'lsin. U qavmining hidoyat tepishiga haqiqatan bek herisman odam edi.
İbn Abu Hatem İbn Ömer'den Urve İbn Mes'ud Saqafi radhiyallahu anhu'nun Peygamber aleyhisselamga mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ey Allohning payg'ambari, meni qavmimga elchi qilib avatgin. Men ularni islomga da'vat qilaman. Payg'ambar alayhissalom uningga men haqiqatan ularning seni o'ldirib qo'yishidan qo'rqaman dedi. U agar qavmim mening uxlayotganligimni ko'rsa, hurmat yusidan meni uyg'otmaydi dedi. Payg'ambar alayhissalom uningga undaqda borgan dedi. U Saqafga keldi. U Lot va Uzza nomli butlarning yeniga kelib, "Atidan boshlab cho'qim sizlarni kishilar yomon ko'radigan narsaga aylantirib o'taman" dedi. Buningdan Saqaf ahli g'azablandi. O ey Saqaf jamoasi, shak shubsizki Lot bilan Uzza iloh emas. Islom diniga kiranglar. Kelgusidagi azobdan salomat bo'lasizlar. Ey ittifoqdoshlar jamoasi, shak shubsizki Lot bilan Uzza iloh emas. Islom diniga kiranglar. Kelgusida azobdan salomat bo'lsizlar deb bu so'zni 3 qatim takrorladi. Shom bilan uni bir odam o'qyon bilan otdi. O'q uning bilak tomiriga tegib, uning jinini oldi. Bu xabar payg'ambar alayhissalomga yetgan chaqda bu odam Yasin surasidagi odamga o'xshaydi deb kashki qavmim Parvardigorimning menga mag'firat qilganligini va meni hurmatliklardan qilganligini bilsa edi degan oyatni o'qidi. Onundan keyin uning qavmini halok qilish uchun farishtalarni tushiruvchi bo'lmadik. Bu oyatda Alloh taolo Habib Najarni qavmi o'ltirib etgandan keyin ularga g'azablanib, uning qavmidan intiqom olganligini xabar qildi. Chunki ular Alloh taolaning payg'ambarlarini inkor qildi va Alloh taolaning do'stini o'ltirib etdi. Alloh taolo bu oyatda ularni halok qilish uchun osmondan farishtalardan tarkib topgan qo'shinni ularning ustiga tushirmaganligini, qo'shin tushirishga hojatimi yo'q ekanligini, balki ishning uningdan oson ekanligini bayon qiladi. Ibn Mas'ud uningdan keyin uning qavmini halok qilish uchun farishtalarni tushiruvchi bo'lmadik degan oyatning ma'nosi haqida biz ularni nurg'un qo'shin bilan yengmadik, balki uningdan oson bo'lgan usulda yengdik. Faqat bir ovoz bilan nagahan ular qetib qoldi. Alloh taolo o podshohni va Antakiya aholisini halok qildi. Ular yer yuzidan tel to'kis yo'qotilib, ulardan hech bir tirikjon qoldirilmadi dedi. Ba'zilar biz ummatlarni halok qilsak, ularga qarshi farishtalarni tushirverguchi bo'lmadik, balki ularni halok qiladigan azobni bevosita avatdiq deganlikdir dedi. Mujohid va Qatada Alloh taolaning uningdan keyin uning qavmini jazolash uchun osmondan qo'shin, ya'ni farishtalar tushirmadik degan oyatining ma'nosini ularga boshqa bir payg'ambar avatmadik deganlikdir dedi. Qatada Alloh taolaning nomi bilan qasabki Habib Najar o'lgandan keyin uning qavmi faqat bir ovoz bilan nagahan ular qetib qoldi dedi. İbn Jarir bu vaqtda İbn Mas'udning u oyat haqida qilgan so'zi eng to'g'ridir. Chunki payg'ambarlar qo'shin deb atalmaydi dedi. Tafsirshunaslar mundaq deydi. Alloh taolo ularni jazolash uchun Jibril alayhissalomni avatdi. O shahar darvozasining ikki tarafidan tutdi-da qattiq bir ovoz chiqardi. Shuning bilan ular boshdan oyoq hammasi qetib qolishdi. Biror tanda mudirlig'ida birmi jon qolmadi. Yuqorida salaf olimlarining bu shahar Antakiya shahri, o 3 payg'ambar bo'lsa Maryamning o'g'li Isa alayhissalom tarafidan avatilganlar deganligi bayon qilingan edi. Qatada va boshqalarmi uni mushundoq bayon qildi. Keyingi tafsirshunaslardan Qatadadan boshqa hech biridan unda qarash bayon qilingan emas. Bu qarash bir qancha jihatdan ishonchli deb qaralmaydi. Birinchidan, bu qissaning vaqaligi 3 payg'ambarning g'olib va buyuk Alloh taolo tarafidan avatilgan elchilar ekanligini, Isa alayhissalom tarafidan avatilgan emasligini oshkora ko'rsatib turdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Ayni zamonda ularga 2 payg'ambarni avatdik.
Ular o ikki payg'ambarni inkor qildi. Uchinchi payg'ambarni avatish bilan ularga yordam qildik. Payg'ambarlar ularga biz haqiqatan Allohning sizlarga, ya'ni sizlarni hidoyat qilishga avatilgan elchilarimiz dedi. Elchilar Parvardigorimiz biladi-ki, biz shak shubhasiz sizlarga avatilgan elchilarimiz. Bizning mas'uliyatimiz faqat ro'shan dalillar bilan tushunishli qilib tabliq qilishdir dedi. Agar u elchilar Isa alayhissalomning yordamchilari bo'lsa edi, ular o'zlarining Isa alayhissalom tarafidan avatilganligini shuning munosib so'z iboralar bilan ifodalagan bo'ladi. Agar ular Isa alayhissalomning elchilari bo'lsa edi, shahar aholisi ularga sizlar faqat bizga o'xshash inson degan bo'ladi. Ikkinchidan, Antakiya aholisi Isa alayhissalomning o'zlariga avatilgan elchilariga iymon etgan edi. Ular Isa alayhissalomga iymon etgan dastlabki shahar aholisidan hisoblanadi. Shunga Antakiya shahri xristianlar tarafidan Bitriq deb nom olgan pop turadigan 4 shaharning biri hisoblanadi. O 4 shaharning birinchisi Quddus, chunki u Isa alayhissalomning yurtidir. Ikkinchisi Antakiya, chunki u shaharning aholisining cho'ng kichik hammasi Isa alayhissalomga eng dastlabda iymon etgan edi. Uchinchisi Iskandariya, chunki u shaharda xristianlar o'zlarining diniy olimlariga Bitriq, Matron, Asqaf, Qissi, Rahib degan unvon atalg'ularni bekitib, podshoh Qustantiniyaning shahridandir. Podshoh Qustantiniya shahrini bino qilgandan keyin hozirgi Istanbul. Xristianlar papani Rimdan Qustantiniyaga yetkazib ketgan. Buni Said ibn Bitriq va uningdan boshqa ahli kitob va musulmon tarixshunoslaridan xeyli ko'p sondagi kishilar bayon qilgan. Agar Antakiyaning iymon etgan dastlabki shahar aholisi ekanligi muqarrarlashsa, undaqda Alloh taolo tilga olgan bu shahar, ya'ni Yasin surasida tilga ilingan shahar aholisining payg'ambarlarni inkor qilganligi, ondan Alloh taolo ularni bir ovoz bilan halok qilganligini, ularning shu ovoz bilan tang qetib qolganligi qatorliq ishlar bu shaharning boshqa shahar ekanligini ko'rsatib berdi. Antakiya shahri bilan Isa alayhissalomning yordamchilari orasidagi qissa Tavrat nozil bo'lgandan keyin yuz bergan. Abu Said Xudri radhiyallohu anhu va bir qancha salaf ulamolari Alloh taolaning Tavratni nozil qilgandan keyin hech bir ummatni ularga azob avatish orqali cho'ng kichik hammasini butunlay halok qilmaganligini, balki undan keyin mu'minlarni mushriklar bilan jihad qilishga buyurganligini bayon qilgan. Ular yuqoridagi so'zini Alloh taolaning shubsizki biz Nuhning qavmi, Ad, Samud va Lutning qavmi qatorliq ilgirki ummatlarni halok qilgandan keyin kishilar, ya'ni Bani Isroilning dillariga haqiqatni ko'radigan nur berib, ularga hidoyat va rahmat qildik. Ular biz nasihat olsun deb Musoga kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Qasas surasi 43-oyat degan oyatining tafsirida bayon qilingan. Mushnaga binoan Qur'onda tilga ilingan bu shaharning Antakiya shahri emas, balki boshqa bir shahar ekanligi muayyanlashidir. Hamda salaf ulamolaridan bir qanchasi mushundaq deb ko'rsatgan. Yoki bo'lmasa bu qissada deyilgan Antakiya shahri bo'lsa, boshqa bir Antakiya shahri bo'lib, bu hammalarga ma'lum bo'lgan mashhur Antakiya shahri emas. Chunki bu mashhur Antakiya shahrining xristian dini davridimi, undan ilgirki dinlar davridimi halok qilinganligi ma'lum bo'lmagan. Alloh haqiqiy ahvolni bilguchidir. Bismillahirrohmanirrohim. Allohning oyatlarini inkor qiluvchi bandalarga afsuski, ularga biror payg'ambar kelsa, uni masxara qilishdi. Ular, ya'ni Makka aholisi, ulardan ilgari o'tgan nurg'un ummatlarni halok qilganligimizni bilmamdi. Ular bularning yeniga, ya'ni dunyoga abadiy qaytmaydi. Ularning hammasi qiyomat kuni hisob berish uchun huzurimizga hozir qilindi. Sura Yasin
30, 31, 32 ayet to'g'risida. Payg'ambarlarni inkor qilguvchilarning hasrat chekishi to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbosning Allohning oyatlarini inkor qilguvchi bandalarga afsuski degan oyatini payg'ambarni inkor qilgan bandalarning holiga voy deb tafsir qilganligini rivoyat qiladi. Qatada bu oyatni Alloh taolaning amr farmonini o'rindamagan, Alloh taolaning dinida nuqson izlagan bandalar o'zlarining qilmishlariga hasrat chekidi deb tafsir qilgan. Bu oyatning ma'nosi ular qiyomat kuni azobni o'z ko'zlari bilan ko'rgan chaqda nima uchun Alloh taolaning payg'ambarlarini inkor qilgandimiz va Alloh taolaning amr farmonlariga qarshilik qilgandimiz deb hasrat chekidi va pushaymon qiladi deganlikdir. Chunki ular dunyodagi chaqlarida haqiqatan payg'ambarlarni inkor qilgan edi. Ulardan ba'zilari ularga biror payg'ambar kelsa, uni masxara qilishdi. Ya'ni ular uni inkor qildi. Uni masxara qildi. U ilib kelgan haqiqatdan tandi. Tanasuh aqidasiga berilgan raddiya to'g'risida. Ular, ya'ni Makka aholisi ulardan ilgari o'tgan nurg'un ummatlarni halok qilganligimizni bilmamdi. Ular bularning yeniga, ya'ni dunyoga abadiy qaytmaydi. Ya'ni ular o'zlaridan ilgari payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlarni Alloh taolaning halok qilganligi bilan vazn-nasihat olmamdi. Ularning bu dunyoga qaytishi qandoq mumkin bo'lsin? Ish hargiz nurg'un nodon va gunohkor odamlar joylaganidek emas. Ular bizning mushu dunyodagi hayotimizdan boshqa hayot yo'qdir. Biz o'limiz va tirilimiz deydi. Mo'min surasi 37-oyat. Bir qismi. Ular o'lib tirilish zamonidan zamonga aylanib turdi deb e'tiqod qiladi. Ular bilimsizlikdan o'zlarining xuddi burun dunyoda bo'lganidek yana dunyoga qaytilganligiga e'tiqod qiladi. Mana bu tanasih aqidasidir. Bu aqidada Hindi va boshqa qadimgi millatlarning aqidasi bo'lib, ular o'likning ruhini shu o'lgan kishining ish izlariga qarab, ish izlari yaxshi bo'lsa, uning mukofoti uchun o'lgan kishidan bir daraja yuqori jannatga, agar ish izlari yomon bo'lsa, uning azobi uchun o'lgan kishidan birar daraja tuvan jannatga yutkilib dunyoga keladi. Shunday qilib, inson zamondan zamonga mushundoq bo'ysunib, mushundoq yo'sinda o'lib, tirilib yashaydi deb e'tiqod qiladi. Ular qiyomatgacha ishonmaydi. Alloh taolo ularning botil aqidasiga raddiya berib mundaq deydi. Ulardan ilgari o'tgan nurg'un ummatlarni halok qilganligimizni bilmamdi. Ular bularning yeniga, ya'ni dunyoga abadiy qaytmaydi. Ularning hammasi qiyomat kuni hisob berish uchun huzurimizga hozir qilindi. Ya'ni o'tib ketgan va kelgusida kelgan ummatlarning hammasi qiyomat kuni hisob berish uchun Alloh taolaning dargohiga hozir qilindi. Ondan Alloh taolo ularning yaxshi yomon amallarining hammasiga qarta mukofot va jazo berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Parvardigoring har bir odamga uning qilgan amallarining mukofotini to'liq berdi. Hud surasi 111-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. O'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, uningdan ular yeydigan ochliqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudrati kamolisini ko'rsatadigan alomatdir. Biz zaminda nurg'unlagan xo'rim bog'larini, uzum bog'larini barpo qildik. Shu zaminda buloqlarni eqitdik. Ular uning, ya'ni bog'larning mevasini yesin. Bu mevalarni ularning qo'llari yaratgan emas. Ular Allohning ne'matlariga shukr qilmamdi. Allah bütün ayıp nuqsonlardan pokdir. O bütün şeylarni jub yaratdi. Zamindan unib chiqadigan narsalarning, ularning o'zlarining va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib maxluqlarning hammasining jubti bor.
Yani ajoyib mahluqotlarning hammasining jufti bor. Sura Yasin 33, 34, 35, 36 oyat to'g'risida. Olimlarning yaratuvchisi va o'lgandan keyingi hayotlikning bo'lganligini isbotlash to'g'risida. O'simliklardan hech narsa unmagan, qog'jirab ketgan o'lik zaminga Alloh taolo yomg'ir yog'dirsa, u jonlandi va ko'pishib turli chiroyli o'simliklarni undirib berdi. Bu insonlarga yaratuvchining mavjud ekanligini, uning to'liq qudratini va o'liklarni tirildirganligini ko'rsatadigan alomatdir. Shu Alloh taolo mundoq deydi: O'lik, ya'ni qurg'oq zaminni yomg'ir bilan tirildirib, uningdan ular yeydigan ochliqni o'stirganligimiz ularga Allohning qudratining kamilasini ko'rsatadigan alomatdir. Biz zaminda nurg'unlagan xo'rim bog'larini, uzum bog'larini barpo qildik. Shu zaminda buloqlarni eqitdik. Ya'ni shu zaminda insonlarning bog'larini barpo qilib, shu bog'larning mevasini yeyish uchun ular ehtiyojli bo'lgan yerga suv eqib boradigan daryolarni qildik. Alloh taolo mahluqotlariga ochliqni yaratib berganligini tilga olgandan keyin uningga ulabla turi va xili har xil bo'lgan mevalarni yaratganligini tilga ilib o'tdi. Bu mevalarni ularning qo'llari yaratgan emas. İbn Abbas radhiyallohu anhuma va Qatada qatorliqlar bu oyatning ma'nosi haqida mundoq deydi. Ya'ni buning hammasi faqat Alloh taolaning bandalariga qilgan rahmatidir. U hargiz ularning tirishchanligi, tadbirchanligi va kuch-quvvatidan qo'lga kelgan emas. Shunga Alloh taolo mundoq deydi: Ular Alloh taolaning ularga bergan sanab tugatgili bo'lmaydigan bu hisobsiz ne'matlariga shukr qilmadi. Alloh butun ayb nuqsonlardan pokdir. U butun shaylarni jup yaratdi. Zamindan unib chiqadigan narsalarning, ya'ni ziroatlar, mevalar va o'simliklarning ularning o'zlarining erkak tishidan iborat va ular bilmaydigan narsalar, ya'ni ajoyib mahluqotlarning hammasining jufti bor. Alloh taolo bu haqda mundoq degan: Sizlarning ibrat olishinglar uchun har bir narsani jup yaratdik. Sura Zariyat 49-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga Allohning qudratini ko'rsatgan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirishimizda, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilishimizda ular nagahan qorong'uda qoladi. Kun belgilangan joyga qarab sayr qiladi. Bu g'olib hamma bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. Oyga sayr qiladigan manzillarni belgiladik. U oxirgi manzilga yetib borganda xormining qurib qolgan shaxiga o'xshash bo'lib qoladi. Kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qilishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini olishi mumkin emas. Har biri falakda uzib turadi. Sura Yasin 37, 38, 39, 40-oyat to'g'risida. Kecha bilan kunduzning, kun bilan oyning Alloh taolaning qudratini ko'rsatadigan buyuk alomatlardan ekanligi to'g'risida. Alloh taolo mundoq deydi: Kecha bilan kunduzni, kecha qorong'ulik bilan kunduzni yorug'ligi bilan yaratish. U ikkisini biri kelsa, yana biriga ketadigan, yana kecha bilan kunduzni bir-biriga ergishib mangadigan qilish insonlarga Alloh taolaning katta qudratini ko'rsatadigan dalillardir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan: Alloh kecha bilan kechining qorong'ulik bilan kunduzni yopadi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lashadi, ya'ni davomli o'rin almashib turdi. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Ularga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir alomat kechidan iboratki, uningdan kunduzni ayirishimizda, ya'ni kunduzning nurini yo'q qilishimizda, shuning bilan kunduz ketib, kech keladi. Ular nagahan qorong'uda qoladi. Imom Buxoriy payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qildi. U tarafdan kunduz oxirlashib
bu tarafdan kecha kirishga boshlasa va kun o'ltirsa ro'za tutqucha iftor qiladi. Mana bu oyatning oshkora ma'nosidir. Kun belgilangan joyga qarab sayr qildi. Bu g'olib hamman bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. Bu oyatdagi belgilangan joyga degan so'z to'g'risida ikki xil qarash bor. Uning biri kunning makon jihatdagi belgilangan o'rni ko'zda tutilgan bo'lib, u o'rin arishning ostidagi zaminning yan bir tarafiga yaqin keladigan joydan iboratdir. Kun qayerda bo'lmasin, u va barliq mahluqotlar hamon arishning ostida bo'ladi. Chunki arish barliq mahluqotlarning o'g'isidir. Arish xili ko'p sondagi astronomiya olimlari gumon qilgandek yumaloq emas. U haqiqatan turliklar bor gumbaz shaklda bo'lib, uni farishtalar ko'tarib turdi. Arish insonlarning boshlarining usti tarafida, ya'ni olamning yuqori tarafidadir. Kun chingqi tush vaqtida palak gumbaziga kelgan chaqda arishga eng yaqinlashgan bo'ladi. Bu o'rinning dal qarshisida 4-chi palakda aylangan chaqda, ya'ni yarim kecha bo'lgan chaqda arishdan eng yiroqlashgan bo'ladi. Shu vaqtda Alloh taologa sajda qiladi va takror chiqish uchun Alloh taolodan izn so'raydi. Bu vaqtda nurg'un hadislar kelgandir. İmam Buxoriy Abu Zar raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men kun o'ltirgan vaqt chaqda payg'ambar alayhissalom bilan birga masjidda edim. Payg'ambar alayhissalom: "Ey Abu Zar, kunning qayerga borganligini bilamsan?" dedi. Men Alloh va Allohning payg'ambari biladi dedim. Payg'ambar alayhissalom va haqiqatan arishning ostidagi sajda qiladigan o'ringa bordi. Ayni shular Alloh taolaning kun belgilangan joyiga qarab sayr qiladi. Bu g'olib hamman bilguchi Allohning oldini ola belgilangan ishidir degan oyatida ochiq aytilgan dedi. İmam Buxoriy yana Abu Zar raziyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men payg'ambar alayhissalomdan Alloh taolaning kun belgilangan joyiga qarab sayr qiladi degan oyat to'g'riliq so'radim. Payg'ambar alayhissalom uning joyi arishning ostidadir deb javob berdi. Ikkinchi qarash. Kunning zamon jihatdagi o'rni ko'zda tutilgan bo'lib, u o'rin kunning harakatdan to'xtaydigan vaqti qiyomat kunidan iboratdir. Qiyomat kuni kunning harakat qilish o'z nizamidan chiqib ketib, harakatdan to'xtaydi va nuri o'chidi. Bu olam eng oxirgi chekka yetadi. Mana bu kunning zamon jihatdagi belgilangan o'rnidir. Qatada belgilangan joyga degan oyatni kun belgilangan joyga sizlar hisoblab bo'lolmaydigan bir muddatgacha harakat qiladi deb tafsir qildi. Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatdan kunning yozliq chiqadigan o'rinlari davomliq ma'lum vaqtga yetkilib turdi. U belgilangan shu vaqtdan hargiz eshib ketmaydi. Ondan qishliq chiqadigan o'rinlari davomliq ma'lum vaqtga yetkilib turdi. O belgilangan vaqtdan hargiz eshib ketmaydi deganlik ko'zda tutiladi dedi. Bu qarashni ulardan Abdullah ibn Amr raziyallohu anhuma rivoyat qilgan. Bu g'olib, ya'ni qarshilikqa cheklamaga uchirmaydigan, hammani, ya'ni jimiy harakatlarni va jimjitlikni bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. Alloh taolo quyoshning harakatiga haqiqatan o'z nizomiga xiloflik qilmaydigan, aksicha bo'lib qolmaydigan vaqt o'lchimida o'lcham belgiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Alloh subhini qorong'idan yerib chiqaruvchidir, ya'ni tongni yoritquchidir. Alloh kechini sizlar uchun istirohat qilib yaratdi. Sizlarning vaqt hisoblashinglar uchun quyosh bilan oyni yaratdi. Bu g'olib hammani bilguchi Allohning oldini ola belgilagan ishidir. An'am surasi 96-oyat. Alloh taolo Fussilat surasining bir oyatida shunday tamomlagan. Bu ana shu g'olib hammani bilguchi Allohning taqdiridir. Fussilat surasi 12-oyatning bir qismi. Oyga sayr qiladigan manzillarni belgiladik. Ya'ni kun orqali kecha bilan kunduz farqlangandek oylarning o'tganligini ko'rsatish uchun oyni quyoshdan boshqacha bir shaklda sayr qiladigan qildik. G'olib va buyuk Alloh taolo bu vaqt undaq deydi: Ey Muhammad, sendan yangi chiqqan oy,
ya'ni ayning kichik chiqib cho'ng'iydiganligi, undan kichiklaydiganligi to'g'riliq so'rashidi. Ularga aytqinki, o kishilarning tirikchilik, so'd-setiq muomala, ro'za tutish, eg'iz ichish qatorliq ishlarning va hajning vaqtlarini hisoblashi uchundir. Baqara surasi 189-oyatning bir qismi. Allah quyoshni nur sochquchi va oyni nurli qilib yaratdi. Yillarning sonini va vaqtlarning hisobini bilishinglar uchun oyga manzillarni, ya'ni burjlarni tayin qildi. Yunus surasi 5-oyatning bir qismi. Kecha bilan kunduzni kamoliy qudratimizni ko'rsatadigan ikki alomat qildik. Kechining alomatini ko'tarib o'tdik. Parvardigoringlarning fazlini talab qilishinglar, ya'ni turmush lazimatliklarini tepish yo'lida sa'iy harakatda bo'lishinglar uchun kecha bilan kunduzning almashish orqali kunlarning, oylarning, yillarning sonini va hisobini bilishinglar uchun kunduzning alomatini yo'riqlik qildik. Diniy va dunyoviy ishlarning hammasini tafsiliy bayon qildik. Isro surasi 12-oyat. Alloh taolo kunni o'ziga xos yo'riqlik bilan, oyni o'ziga xos nur bilan yaratdi. Kun bilan oyning aylanishlarini farqli qildi. Kun har kuni bir xil yo'riqlik bilan chiqib, kechqurun shu yo'riqlik bilan o'ltirdi. Lekin uning chiqadigan va o'ltiradigan o'rinlari qish-yozlar o'zgarib turdi. Shu sababdan yozda kunduz uzrab kech qisqaraydi. Qishda kecha uzrab kunduz qisqaraydi. Alloh taolo kunduzni kun bilan yo'raydigan qildi. Kun kunduzning yulduzlaridir. Ammo oyga bo'lsa Alloh taolo manzillarni belgiladi. Oy yangi oyning dastlabki kechisida hajmi kichik va nuri g'uva ko'rindi. Ondan ikkinchi kechisi avvalgidan kichikdan nurliroq va egizroq chiqadi. Ondan qanchalik o'rilib chiqqan sari nur kuchli bo'ladi. Garchi oy nurini kundan qabul qilgan bo'lsa-mu, uning nuri 14-kechisi to'liq to'shib, to'lin oyga aylandi. Ondan oyning oxirgichilik kemishga boshlab, xormini qurib qolgan shayxiga o'xshash bo'lib qoladi. Arablar oyning har 3 kechisiga oyning shakl va nur e'tibori bilan bir ism qo'ygan edi. Dastlabki 3 kunni G'ura, keyingi 3 kunni Nufal, keyingisini Tusan, keyingisini Ushar, undan keyingisini Oq deb ataydi. Chunki u to'lin oy kechalari bo'lib, opaq yo'raydi. Undan keyingilarini Durai, ondan Zulam, ondan Hanas, ondan Daadi, ondan Mahaq deb ataydi. Kunning oyga yetilishi, ya'ni ikkisining jam bo'lib qolishi, kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni vaqt kelmasdan kunduzning o'rnini olishi mumkin emas. Mujohid ikkisining har biri uchun belgilik chek qo'ygan. Ular shu chekdan eshib ketmay, oyning vaqti kelsa kun ketadi dedi. Ikrama bu oyat haqida mundaq deydi. Ya'ni u ikkisining har biri uchun belgilangan vaqt bor. Kunning kechida chiqishi mumkin emas. Kechining kunduzdan eshib ketishi, ya'ni kecha bo'lganda u vaqt yana uzrab kunduzning o'rnini elib ketishi mumkin emas. Ya'ni kunga tava vaqt, kunduzi oyga tava vaqt kechidir. Zakhak kecha bu tarafdan chiqib ketmay turib, o tarafdan tong yo'rmaydi deb qo'li bilan sharq tarafni ishorat qildi. Mujohid bu oyat haqida mundaq deydi. Kecha bilan kunduz bir-birini qo'g'lashidi. Biri yana birini ayrim holda sayr qildi. Ya'ni kecha bilan kunduzning orasida harakatdan to'xtash yuz bermaydi. Balki u ikkisining har biri yana birisining orqasidan qonunli tartib bilan agishidi. Chunki u ikkisi bir-birini qo'g'lashidi. Surat ilgari keyin bo'lmay aylanishga bo'ysundirilgan. Har biri falakda o'zib turdi. Ibn Abbas, Ikrama, Zakhak, Hasan, Qatada va Ata Xurasani qatorliqlar mundaq deydi. Kecha bilan kunduz, kun bilan oyning har biri o'z harakatlari orbitasida aylanib turdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga bizning kamoliy qudratimizni ko'rsatadigan alomat shuki, biz ularning ota-bovularini Nuh alayhissalomning narsa kerak va hayvonotlar bilan toshqizilgan kemasiga tushirdik. Biz ular uchun shu kemaga o'xshash ular tushadigan narsalarni yaratdik.
Agar biz xohlasak, ularni g'arq qilib o'tamiz. Ularga yordam berguchim bo'lmaydi va ularni qutuldirguchim bo'lmaydi. Faqat biz rahim qilganligimiz va ularni muayyan muddatgacha hayotdan bahramand qilganligimiz uchun ular qutuldiriladi. Sura Yasin 41, 42, 43, 44-oyat to'g'risida. Ularni toshqizilgan kiyimiga tushirishning Alloh taolaning alomatlaridan ekanligi to'g'risida. Büyük ve yüksek Allah Teala mundaq deydi. Kimilərinin bexatar yürüyüşü üçün Allah Teala'nın insanlara dənizlərini boysundurub berişi onlarga Allah Teala'nın qudretini göstərən dəlilleridir. Dünyada tünc yasalgan kiyim bolğan Nuh aleyhisselamның kiyimisi şu kiyimlərdən biri olub Allah Teala Nuh aleyhisselamni və onunğa iman etqan müminlərini o kiyimide qutquzub yeryüzüde Adem aleyhisselamның ballarıydın. Qutquzulğanlardan başqa heç kimni qaldırmay halak qıldı. Şuna Allah Teala mundaq deydi. Onlarga bizning kamali qudretimizni ko'rsatadigan alomatlar shuki, biz ularning ota-bovlarini Nuh alayhissalomning nars kerak va hayvonlar bilan to'shqizilgan kiyimiga tushirdik. Biz ular uchun shu kiyimiga o'xshash ular tushadigan narsalarni yaratdik. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhuning bu oyatdan tögü ko'zi tutuldu. Chunki tögülər quruqluqning kiyimlari hisoblandi. Tögülərə uzun səfərlərdə yük taq artıldı və üstüge minildi deganligini rivoyat qilgan. İbn Jarirmo İbn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qilgan. İbn Abbas indikilərə Allah Taala'nın biz ular üçün shu kiyimiga o'xshash ular tushadigan narsalarni yaratdik degan oyatidagi narsalarning nima ekanligini bilamsizlar dedi. Ular yo'q deb javob berdi. İbn Abbas o narsalar kiyimlerden ibarettir. Nuh aleyhisselamdan kiyimisidan keyin onun o'xshash kiyimlar yasaldi dedi. Shundaqla Abu Malik, Zekhak, Qatada, Abu Salih ve Sudi qatorliqlarmi bu oyatdagi narsalardan kiyimlarning ko'zda tutilganligini aytgan. Agar biz xohlasak ularni, ya'ni kiyimdagilarni g'arq qilib o'tamiz. Ularga yordam berguchimi, ya'ni ularni g'arq bo'lib ketishdan qutqizishga yordam qilguchimi bo'lmaydi va ularga yetgan falokatdan qutuldirguchim bo'lmaydi. Faqat biz rahim qilganligimiz, ya'ni biz sizlarga rahim qilganligimiz uchun sizlarni quruqlikda va dengizda safar qildiramiz. Sizlarni muayyan muddatgacha hayot qoldiramiz. Shunga Alloh taolo mundaq deydi va ularni muayyan muddatgacha, ya'ni g'olib va buyuk Allah Taala'nın dargohidagi ma'lum vaqtgacha hayotdan bahramand qilganligimiz uchun ular qutuldiriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga rahmat erishinglar uchun oldinglardagidan, ya'ni dunyo azobidan va orqanglardagidan, ya'ni oxirat azobidan qo'rqinglar deyilsa, ular bundan yuz o'riydi. Parvardigoringning payg'ambarning rostligini isbotlaydigan oyatlaridan bir oyat kelsa, ular bundan yuz o'riydi. Agar ularga Alloh sizlarga rizq qilib bergan narsalardan faqirlarga sadiq qilib beringlar deyilsa, kafirlar mu'minlarga masxir qilish yuzidan agar Alloh xolasa ta'minlaydigan odamni biz ta'minlamdik. Sizlar faqat ro'shan gumrohlikdasizlar deydi. Sura Yasin 45, 46, 47-oyat to'g'risida. Mushriklarning gumrohligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda mushriklarning ozg'unligi va gumrohlikda haddidan oshganligini, ilgari qilgan gunohlariga parvo qilmaganligini va qiyomat kuni o'zlariga keladigan azobdan qo'rqmaydiganligini bayon qildi. Ularga rahmatga erishishinglar uchun oldinglardagidan, ya'ni dunyo azobidan va orqanglardagidan, ya'ni oxirat azobidan qo'rqinglar. Ya'ni Alloh taolo sizlarning azobdan qo'rqqanliklaringning sababi bilan sizlarga rahim qiladi va sizlarni o'z azobdan amin qiladi deyilsa, ular bunga javob bermasdan balki bundan yuz o'riydi. Parvardigoringning Alloh taolaning bor va birligini, payg'ambarning rostligini isbotlaydigan oyatlaridan bir oyat kelsa, ular bundan yuz o'riydi. Ya'ni ular o oyat to'g'risida o'ylanmaydi. Uni qabul qilmaydi va undan manfaat olmaydi.
Agar ularga Allah sizlarga rizq qilib bergan narsalardan faqirlarga sadiq qilib beringlar deyilsa, ya'ni agar ular Allah Taala ularga rizq qilib bergan narsalardan musulmon faqirlarga va muhtojlarga sadiqa berishga buyurilsa, kafirlar müminlarga, ya'ni ular müminlarga agar Allah xohlasa ta'minlaydigan odamni biz ta'minlamdoq. Ya'ni bizni avlarga sadiqa berishga buyurdinglar. Agar Allah xohlasa edi, ularni albatta boy qilgan bo'ladi va cho'qim rizq bilan ta'minlagan bo'ladi. Biz ular haqida Allah Taolaning irodasiga muvofiq ish qilamiz. Ya'ni bizmi ularga sadiqa bermaymiz. Bizni sadiq berishga buyurganlar uchun sizlar faqat ro'shan gumrohlikdasizlar deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular agar rasul bo'lsanglar, bu va'da qachon ish oshadi deydi. Ular faqat bir ovozla, ya'ni Isroil alayhissalomning birinchi qitimliq chalgan sunnalar kutadi. Ular dunyoda so'zsizlik va shunga o'xshash ishlar ustida janjallashib turgan holatlarida u ovoz ularni halok qiladi. Ular bir-biriga vasiyat qoldirishga, oilasiga qaytishga qodir bo'la olmaydi. Sura Yasin 48-49 oyat to'g'risida. Kafirlarning qiyomat kunini yiroq deb qaraganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kafirlarning bu va'da qachon ish oshadi degan so'zlaridan ularning qiyomatning qoyim bo'lganligini yiroq deb qaraydiganligidan xabar berdi. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini aldirtdi. Shura surasi 18-oyatning bir qismi. Ular faqat bir ovozla, ya'ni Isroil alayhissalomning birinchi qitimliq chalgan sunnalar kutadi. Ular dunyoda so'zsizlik va shunga o'xshash ishlar ustida janjallashib turgan holatlarida u ovoz ularni halok qiladi. Ya'ni ular faqat bir ovozni kutadi. Bu ovoz qo'rqitish uchun chilinadigan surdur. Kishilar odatlari bo'yicha bozorlarga va tirikchilik yo'llarida janjallashib, jidal majra qilishib turganda g'olib va buyuk Alloh taolo Isroilni qo'rqitish surchilik buyurdi. O surni uzun so'zib chaladi. Yer yuzida bir odam qalmay beshini ko'tarib osmon tarafdan kelayotgan ovozga diqqat bilan quloq soladi. Ondan bir o't kelib, tirik insonlarni butun atrofidan qorshab ularni qiyomat maydoniga haydab mangdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: "Biz nasihat intayin keskin bo'lganlikdan ular o'zlari ega bo'lgan narsalarni bir-biriga vasiyat qoldirishga, oilasiga qaytishga qodir bo'la olmaydi." Boshqa bir o'rinda bu vaqtdagi hadis va asarlarni tafsiliy bayon qilib o'tgan edik. Shu bu yerda keng doirada to'xtalmaymiz. Undan keyin hamisha tirik Alloh taoladan boshqa butun jonliqlar o'ladigan sur chilindi. Undan keyin tirilish uchun sur chilindi. Bismillahirrohmanirrohim. Sur chilingan hamon ular qabrlaridan chiqib Parvardigori tarafga yuguriydi. Ular: "Voy Isat, bizni uxlatgan yerimizdan, ya'ni qabrimizdan kim uyg'otdi?" deydi. Chunki ular ikki sur orasida uyquda bo'lib, azobdan xoli bo'ladi. Farishtalar ya mu'minlar uningga javoban mehribon Allohning va'da qilgani mushu kun payg'ambarlar rost aytgan deydi. Faqat bir ovoz bilan ularning hammasi huzurimizga hozir qilindi. U kunda hech bir insonga qilcha zulm qilinmaydi. Sizlarga faqat qilmishinglarga yarasha jazo beriladi. Sura Yasin 51, 52, 53, 54-oyat to'g'risida. Surning tirilish uchun chilinganligi to'g'risida. Bu 3-qitim chilingan sur bo'lib, o insonlarning tuproqning ostidan, qabrlaridan tirilib qo'pishi uchun chilindi. Shun Alloh taolo mundaq deydi: Sur chilingan hamon ular qabrlaridan chiqib Parvardigori tarafga yuguriydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: O kunda ular qabrlaridan chiqib, xuddi tiklab qo'ygan butlariga qarab yugurgandek mashargohga yuguriydi. Ma'arij surasi 43-oyat. Ular: "Voy Isat, bizni uxlayotgan yerimizdan, ya'ni qabrimizdan kim uyg'otdi?" deydi. Ya'ni ular dunyodagi chog'larida qabrlaridan chiqarilmaymiz deb e'tiqod qiladi. Ular mashargohda o'zlari inkor qilgan narsani o'z ko'zlari bilan ko'rgan chog'da: "Voy Isat,
bizni uxlayotgan yerimizdan, ya'ni qabrimizdan kim uyg'otdi deydi. Bundaq deyishi ularning qabrlarida azobga duchor bo'lganligiga zid emas. Chunki uningdan keyingi azobning qattiqligiga nisbatan u azob uyquga o'xshaydi. Ubay ibn Ka'b radhiyallohu anhu, Mujohid, Hasan va Qatada qatorliqlar ular tirilishdan ilgari azroq uxlaydi dedi. Qatada yana ularning uxlashi ikki surning oraliqida bo'ladi. Shun ular bizni uxlayotgan yerimizdan, ya'ni qabrimizdan kim uyg'otdi deydi dedi. Salaf ulamolaridan bir qancha kishi ular shundoq degan chaqda mu'minlar ularga javob berib, mehribon Allohning va'da qilgani mushu kun payg'ambarlar rost aytgan dedi. Hasan ularga bu javob bilan faqat farishtalar javob berdi degan. Buningda qarshi-qarshilik yo'q. Balkim mu'minlarmi, farishtalarmi birlikda javob beradigan bo'lishi mumkin. Faqat bir ovoz bilanla ularning hammasi huzurimizga hozir qilindi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Bir sayha, ya'ni Isrofilning sur chilishi bilanla ular, ya'ni jimi xaloyiq yer ostidan zaminning ustiga chiqib qoldi. Naziyat surasi 13-14-oyatlar. Qiyomatning qoyim bo'lishi ko'zni yumib ochquchilik yoki uningdanmi tezdir. Nahl surasi 77-oyatning bir qismi. Shu kunda Alloh sizlarni chaqiradi. Sizlar uningga hamd aytib ijobat qilasizlar va dunyoda faqat ozg'ini turgandek o'ylaysizlar. Isro surasi 52-oyat. Ya'ni ularga faqat birli buyruq qilamizda, ularning hammasi huzurimizga hozir qilindi. O kunda hech bir insonga qilcha zulm qilinmaydi. Sizlarga faqat qilmishinglarga yarasha jazo beriladi. Bismillahirrohmanirrohim. Shubhisizki o kunda jannat ahllari ne'mat ichidadir. Ular va ularning juftillari jannatlarning soyillari ostida taxtlarga yo'langan holda turdi. Ular uchun jannatda turli mevlar bor. Ular uchun jannatda ularning ko'ngli tortgan narsalar bo'ladi. Mehribon Parvardigor tarafidan ularga salom deyiladi. Sura Yasin 55, 56, 57, 58 to'g'risida. Jannat ahlining hayotining bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda jannat ahlidan munda xabar qiladi. Jannat ahli qiyomat kuni qiyomat maydonidan yo'tkilib jannatlarning bog'chilariga tushadi. Ular o'zlariga berilgan tugumas noz-ne'matlar va katta baxt saodat bilan bo'lib ketadi. Boshqalar bilan kori bo'lmaydi. Bu haqda Hasan Basri va Ismoil ibn Abu Xolid ularning do'zax ahli chekayotgan azob bilan kor bo'lmaydi, chunki jannat ahllari ne'mat ichidadir dedi. Mujohid jannat ahllari hayron qolarliq ajoyib ne'mat ichidadir dedi. Qatada va Ibn Abbos radhiyallohu anhuma ular nihoyat xushaldir dedi. Ular va ularning juftillari jannatning daraxtlarining soyillari ostida taxtlarga yo'langan holda turdi. Ular uchun jannatda ularning ko'ngli tortgan narsalar bo'ladi. Ya'ni ular har xil lazzatli narsalardan qanchalik talab qilsa, shunchalik narsaga erishadi. Mehribon Parvardigor tarafidan ularga salom deyiladi. Ibn Jurayj Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Shubhisizki Alloh taolaning o'zi jannat ahliga salom yo'llaydi. Ibn Abbos radhiyallohu anhumaning degan bu so'zi Alloh taolaning ular Allohga muloqot bo'lgan kunda ularga Alloh tarafidan yo'llanadigan salom sizlarga omonlik bo'lsin degan so'zdan iborat degan oyatning ma'nosi uyg'undir. A'zob surasi 44-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Gunohkorlarga, ey gunohkorlar, bugun bir tarafga ayrilinglar deyiladi. Sizlarga payg'ambarlarim orqali, ey odam bolalari, shaytonga cho'qinmanglar. U haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Shubhisizki shayton sizlardan nurg'un kishilarni ozdirdi. Buni tushunmamsizlar? Sura Yasin 59, 60, 61, 62-oyat to'g'risida. Kafirlarning qiyomat kunidagi o'rni va ularning qo'pol muomalaga uchraydiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda kafirlarning yomon oqibatidan munda xabar berdi. Qiyomat kuni Alloh taolo ularni mu'minlar turayotgan yerdan ayrilishga buyurdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Shu kun, ya'ni qiyomat kuni
de müminlerni, kafirlarni hammasini yig'imiz. Andin mushriklarga sizlar Allohga sherik keltirgan butlaringlar bilan billa o'rninglarda midirlamay turinglar deymiz. Ularning orasini ayiramiz. Yunus surasi 28 oyatning bir qismi. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda mu'minlar bilan kafirlar bir-biridan ayriladi. Rum surasi 14-oyat. Bu kunda ularning bir qismi jannatga, bir qismi jahannamga ayriladi. Rum surasi 43-oyatning bir qismi. Allah farishtalarga aytadi: zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargohga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Saffat surasi 22-23-oyatlar. Sizlarga payg'ambarlarim orqali ey odam bolalari shaytonga cho'qinmanglar. U haqiqatan sizlarga oshkor dushmandir. Menga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir deb tavsiya qilmadimmi? Bu shayton odam bolalarining oshkor dushmani turuqliq. Ular uningga itoat qilgan. Mehribon Alloh taolo ularni yaratgan va ularga rizq bergan turuqliq. Uningga asiylik qilgan kafirlarga Alloh taolo tarafidan qilingan taptanidir. Alloh taolo ularga yana mundaq deydi: men haqiqatan sizlarni dunyodagi chig'inglarda shaytonga bo'ysunmay, menga ibodat qilishga buyurildim. Mana bu to'g'ri yo'ldir. Biroq sizlar boshqa yo'lga mangdinglar. Shaytonning buyurgan narsalariga ergashdinglar. Shubsizki, shayton sizlardan nurg'un kishilarni ozdirdi. Buni tushunmamsizlar? Ya'ni sizlarning aqlinglar yo'qmi? Hech sheriki bo'lmagan Parvardigoringlar sizlarni yolg'iz o'ziga ibodat qilishga buyursa, uningga xiloflik qilib, dushmaninglar bo'lgan shaytonga ergashdinglar. Bismillahirrohmanirrohim. Sizlarga va'da qilingan jahannam mana shu. Sizlar dunyodagi chig'inglarda kafir bo'lganliginglar uchun jahannamga kiringlar. Shu kunda ularning eg'izlarini pechatlaymiz. Ularning qilmishlarini qo'llari bizga so'zlab beradi. Putlari guvohlik beradi. Ya'ni har a'zo uningdan sodir bo'lgan ishni so'zlab beradi. Agar biz xohlasak ularning ko'zlarini albatta yo'q qilib o'tdik. Ondan ular yo'l mangishga aldiraydi. Lekin ular qandoqmi ko'ralsin? Agar biz xohlasak ularni o'ylaridila surtini mubaddal, ya'ni maymun cho'shqa yoki tosh qilib o'tdik. Shuning bilan ular oldiga mangolmaydi, orqaga qaytolmaydi. Sura Yasin 63, 64, 65, 66, 67 oyat to'g'risida. Odam bolalaridan kafir bo'lganlar qiyomat kuni jahannam oshkori ko'rsatilgan chog'da taptana va malomat qilish yuzidan sizlarga va'da qilingan, ya'ni payg'ambarlar sizlarni qo'rqitgan, sizlar uni inkor qilgan jahannam mana shu. Sizlar dunyodagi chig'inglarda kafir bo'lganliginglar uchun jahannam kiringlar deyiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: u kunda ular do'zaxga qattiq ittiriladi. Ularga mana bu sizlar yolg'on chiqargan do'zaxdir deyiladi. Ularga ko'zlaringlar bilan ko'rib turayotgan bu azob sehrmi yoki sizlar ko'rmayotgansizlar? Sura Tur 13, 14, 15-oyat. Qiyomat kuni gunohkorlarning eg'izlarining pechatlanganligi to'g'risida. Shu kunda ularning eg'izlarini pechatlab o'tamiz. Ularning qilmishlarini qo'llar bizga so'zlab beradi. Putlari guvohlik beradi. Ya'ni har a'zo uningdan sodir bo'lgan ishni so'zlab beradi. Bu kafirlar bilan munofiqlarning qiyomat kundagi holidir. Ular dunyodagi chig'ida qilgan gunohlarini inkor qilgan va gunohlarni qilmadoq deb qasam qilishgan chog'da Alloh ularning eg'izlarini pechatlaydi va qilmishlarini ularning a'zolariga so'ziladi. Ibn Abu Hatim Anas ibn Malik radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Biz payg'ambar alayhissalom bilan birga edik. O eg'iz tishlar ko'rinib qolgandek darajada kulib ketdi va orqadan men nima kulib ketdim bilamsizlar dedi. Biz Alloh va uning payg'ambarini biladi dedik. Payg'ambar alayhissalom bandaning qiyomat kuni Parvardigori bilan jidallashayotganligidan kulib ketdim. Banda Parvardigori meni zulmdan qutqizdingmi? deydi. Parvardigor shundoq qutqizgan edim deydi. Banda undaqda menga o'zimdan boshqa hech kimning guvohlik berishiga ruxsat qilmayman deydi. Parvardigor bugun o'zing guvoh bo'lishing va amallaringni yezib turuvchi hurmatli farishtalarning guvoh bo'lishi kifoya qiladi deydi.
Ondan uning og'zini pechatlaydi va uning a'zolariga qani so'zlar deyiladi. Uning a'zolari uning qilmishlarini so'zlab beradi. Ondan uningga so'zlash fursati berildi. U o'z a'zolariga Alloh taolaning rahmatidan yiroq bo'linglar, men sizlarni himoya qilaman deb jidallashyaptim deydi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy rivoyat qilgan. Ibn Jarir Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Qiyomat kuni mu'min hisob berish uchun chaqiriladi. Parvardigor uning amallarini uning oldiga qo'ydi. U gunohlarini e'tirof qilib, "Ha, men o gunohlarni qilgandim" deydi. Ondan Alloh taolo uning gunohlarini mag'firat qiladi va uning ayblarini yo'shirdi. Yer yuzida hech qanday bir maxluq o gunohlardan biror narsani ko'rilmaydi. Uning yaxshiliklari oshkor bo'ladi. Shuning bilan u o'zining yaxshiliklarini butun insonlarning ko'rishini orzu qiladi. Kafir bilan munofiqmo hisob berish uchun chaqiriladi. Parvardigor uning qilmishlarini o'ziga ko'rsatadi. U qilmishlarini tinib, "Ey Parvardigorim, izziting bilan qasam qilamanki, bu farishta haqiqatan mening ustimga men qilmagan ishni yozib qo'yibdi" deydi. Farishta uningga "Paloni kunda pustani joyda mundoq ish qilmadingmi?" deydi. U "Yo'q, ey Parvardigorim, izziting bilan qasam qilamanki, men u ishni qilmadim" deydi. O shundoq deb turgan chaqda Alloh taolo uning og'zini pechatlab o'tdi. Abu Musa Ash'ari radhiyallohu anhu so'zini davom qilib, "Men gunohkorning dastlabda so'zlaydigan a'zosi uning o'ng yo'tisi deb o'ylayman" dedi. Ondan shu kunda ularning og'izlarini pechatlab o'tamiz. Ularning qilmishlarini qo'llari bizga so'zlab berdi, putlari guvohlik berdi. Ya'ni har a'zo uningdan sodir bo'lgan ishni so'zlab berdi degan oyatni tilovat qildi. Agar biz xohlasak, ularning ko'zlarini albatta yo'q qilib o'tdik. Ondan ular yo'l mangishga aldiraydi. Lekin ular qandoqmi ko'ra olsin? Ali ibn Abu Talha bu oyatning tafsirida Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Agar biz xohlasak, ularni hidoyatdan cho'qim ozdirib o'tamiz. Ondan ular qandoqmi hidoyat topa olsin? Ibn Abbas bir qatim bu oyatning ma'nosini ularni ko'r qilib o'tamiz deb tafsir qilgan. Hasan Basri bu oyatning ma'nosi haqida agar Alloh xolasa ularning ko'zlarini albatta yo'q qilib o'tib, yo'l topolmay tamtirab yuradigan ko'rlardan qilib qo'yadi dedi. Ibn Zayd bu oyatdagi yo'l degan so'zdan haq ko'zda tutiladi. Ya'ni ularning ko'zlarini yo'q qilib olsak, ular haqni qandoqmi ko'ra olsin deganlik bo'ladi dedi. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning lekin ular qandoqmi ko'ra olsin degan oyatni ular haqni ko'rolmaydi deb tafsir qilganligini rivoyat qiladi. Agar biz xohlasak, ularni o'ylarida surtini mubaddal, ya'ni maymun, cho'shqa yoki tosh qilib tattoq, ya'ni ularni halok qilib suratlarini albatta o'zgartirib tattoq yoki toshga aylantirib tattoq va yoki cho'qim putlari qarg'a kelmaydigan palijlarga o'zgartirib tattoq. Shunga Alloh taolo mundaq deydi. Shuning bilan ular oldiga mangolmaydi, orqaga qaytolmaydi. Ular oldiga ilgarilayolmaydigan, orqaga chekinolmaydigan, balki faqat birla holatda turadigan narsa bo'lib qolgan bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz ömrünü uzun qilgan odamning tenini ojizlatamiz. Ya'ni yoshlik qirollik vaqtidagidan ojizlaydi, qariydi. Ular buni tushunmaydi. Onunğa ya'ni payg'ambarga biz she'r ta'lim bermadik. Onunğa she'r munosib emas. U faqat teriklarni ogohlantirish, kafirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchun nozil bo'lgan vaz nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. Suryasin 68-69-70 oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda odam bolasining kuch-quvvatga to'lgandan keyin ömrü qanchalik uzun bo'lgan sari azizlikqa va paliyatchanlikdan zaiflikka qarab yuzlanadiganligidan xabar berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Alloh sizlarni ojiz yaratdi. Ondan sizlarni ojizlikdan kuchli qildi. Ondan sizlarni kuchlilikdan ojiz qildi va sizlarga qirliqni yetkazdi. Alloh nimani xolasa shuni yaratadi. O hammani bilguchidir, hammaga qodirdir. Rum surasi 54-oyat. Ba'zilaringlar ilgari bilgandan keyin hech narsani bilmas holdagilarga qaytarilishinglar uchun nihoyat qirib ketguchi oyat qoldirsizlar. Haj surasi 5-oyatning bir qismi. Buningdagi maqsad bu dunyoning hamon yo'qolganligidan, uning
мәңгілік тұралғы жай әмәслікидін, onundan başqa bir dunyoga yetkazishning borligidan xabar berishdan iboratdir. Şoň galip ve büyük Allah mundaq deydi. Ular bunu tushunmamdi. Ya'ni ular özlerining hergiz tugmaydigan, onundan hergiz yetkelmaydigan ahiret yurti uchun yaratilganliklarini bilishlari uchun aqllarini ishqa silib, özlerining dastlabda yaratilganligi, o'sib cho'ng bo'lganligi, andan qiriydiganligi, andan qirliqdan ajizlab qolganligi haqida fikr yurgizmamdi. Allah Taala'nın payg'ambariga hergizmo she'rdan ta'lim bermaganligi to'g'risida. Onunğa, ya'ni payg'ambarga biz she'r ta'lim bermadik. Onunğa she'r munosibmi emas. Allah Taala bu oyatda payg'ambar Muhammad alayhissalomdan xabar berib, onunğa o'zining she'rdan ta'lim bermaganligini, onunğa she'r munosibmi emas ekanligini, ya'ni uning tabiatida shoirlik xususiyatining yo'qligini, onunğa hatto qo'shoqni to'qolmaydiganligini, hem onun undaq işlerini yoqtirmaydiganligini ve onun mijoz xarakterining she'rga qiziqmaydiganligini bayon qiladi. Şoň payg'ambar alayhissalomning she'r qoidasiga tushirib beyt almaganligi, balki she'r o'qisa tamtirab o'qiydiganligi yoki uni to'liq o'qiy olmaydiganligi rivoyat qilingan. Bu shuning uchunki Alloh taolo uningga buyuk Qur'onni ta'lim berdi. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan batil yüzlenmeydi. O hikmet bilen iş qilguvchi, madihiga loyiq Allah tarafidan nazil qilingandir. Fussilat surasi 42 oyat. Ya'ni Quraysh kafirlaridan bir guruh kishilarning joylaganidek Qur'on na she'r, na pal so'zlari, na to'qilma narsalar emas. U o'rganilgan sehr emas. Bu haqda azg'unlar va nadallar türlük bohtan sözlerini, hata qarashlarni to'qishdi. Payg'ambar alayhissalom azaldan she'r to'qishni yaxshi ko'rmaydi. Shariatning belgilamasi jihatdimi buni qabul qilmaydi. U faqat tiriklarni ogohlantirish, kafirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchun nazil bo'lgan vaz nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. Ya'ni biz uningga o'rgatgan narsa faqat vaz nasihatdir va ro'shan Qur'ondir. U o'ylagan va mulohaza qilgan kishi uchun faqat tiriklarni ogohlantirish uchundir. Ya'ni bu ro'shan Qur'on yer yuzidagi har qanday tiriklarni ogohlantirish uchun nazil qilingandir. Alloh taolo bu vaqtda undaq deydi. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'on yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. An'am surasi 19-oyatning bir qismi. Kuffarlar jamoalaridan kimki Qur'onni inkor qiladigan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Qur'onning ogohlantirishidan faqat dili o'yg'oq, nazar doirasi keng odamlar manfaat ola oladi. Shundaqla Qatada dili o'yg'oq odamning ko'zi ro'shan bo'ladi deb ko'rsatgan. Zakhok undaq odam aqlli bo'ladi deb ko'rsatgan. Qur'on kafirlarga azobning tegishli ekanligini bildirish uchundir. Ya'ni Qur'on mu'minlarga rahmatdir. Kafirlarning azobga duchor bo'lishlari uchun dalil pokitdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bilmamduki, ular uchun hayvonlarni qudrat qo'limiz bilan xalq etdik. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Hayvonlarni ularga bo'ysundirib berdik. Ular o hayvonlarning ba'zisini minidi, ba'zisini yeydi. Ular shu hayvonlardan foydalanadi va sutlarini ichidi. Ular Parvardigorning bu ne'matlariga shukr qilmamdi. Sura Yasin 71, 72, 73-oyat to'g'risida. Hayvonlarning Alloh taolaning alomatlari va bandalariga berilgan ne'mat ekanligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda insonlarga hayvonlarni ne'mat qilib berganligini va bo'ysundirib berganligini bayon qiladi. Ular hayvonlarni boshqarib turuvchilardir. Qatada bu vaqtda mundaq deydi. Alloh taolo ularni hayvonlarni boshqaradigan qilib yaratdi. Hayvonlar ularga bo'ysunadi va ularga yonmaydi. Hatto bir kichik bolami bir to'gining yeniga kelsa, albatta u to'gini cho'ktira oladi. Agar u xohlasa, uni qo'pirib xolgan yeriga haydab bora oladi. To'ga uningga bo'ysunib, u yetilgan yerga mangadi.
Navada bir karvan 100 yoki undan ko'p tugilarni tarkib topgan bo'lsa, o tugilarning hammasi cho'qim shu kichik bolaning izidan mangadi. Ular o hayvonlarning ba'zisini yiroq, yaqin yurtlarga safar qilganda minadi. Yük taqinlarini uning ustiga artadi. Ba'zisini agar xohlasa bo'g'izlab yeydi. Ular shu hayvonlardan, ya'ni qo'ylarning, tugilarning, o'chkilarning yo'nlaridan uy jahozlarini, kiydigan va uylarni saramjonlashtiradigan narsalarni yasab va to'qib ma'lum muddatgacha foydalandi. Uning sutlarini davolanadigan odamlar ichidi. Ular Parvardigorning bu ne'matlariga shukr qilmamdi. Ya'ni ular uni yaratib va bo'ysundirib bergan Alloh taoloni bor va bir deb tonib, Alloh taologa boshqa narsani shirik keltirmasa bo'lmamdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular yordamga erishishni umid qilib, Allohni qo'yib boshqa ma'budlarni iloh qilib oldi. Ma'budlar ularga yordam bera olmaydi. Bular shu ma'budlar uchun, ya'ni ularning xizmati uchun hozirlangan qo'shindir. Ey Muhammad, ular ya'ni mushriklarning so'zi, ya'ni seni inkor qilganligi, seni g'amkin qilmasin. Biz haqiqatan ularning dillaridagini va oshkora qilgan so'z va harakatlarini bilib turibmiz. Sura Yasin 74, 75, 76 oyat to'g'risida. Mushriklarning butlarining ularga yordam berishga qodir emasligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning butlarni Allohga sherik qilib ma'bud qilib olganligi, shu orqali u ma'budlarning o'zlariga yordam qilishini, rizq berishini va o'zlarini Alloh taologa yaqinlashtirishini talab qilganligiga raddiya berib, mundaq deydi. U ma'budlar ularga yordam bera olmaydi. Ya'ni u ma'budlar o'zlariga cho'qinuvchilarga yordam berishga qodir bo'la olmaydi. Balki undaq qilishdan eng ojiz, eng kichik, eng kamsitiladigan va eng tashlandiq narsalardir. Shundaqla ma'budlar o'zlariga yordam talab qilishqimi, o'zlariga yomonlik qilmoqchi bo'lgan kishilardan intiqom olishqimi qodir bo'la olmaydi. Chunki u anglay olmaydigan, tushunilmaydigan jonsiz narsalardir. Bular shu ma'budlar uchun, ya'ni ularning xizmati uchun hozirlangan qo'shindir. Ya'ni qiyomat kuni bu butlarni to'plab, ularga cho'qinuvchilardan hisob elinadigan yerga mushriklarning texmo hasrat chekishi va ularning ustidan turg'izilgan dalil paketning eng qanoatlanarli bo'lishi uchun hozir qilindi. Qatada u ma'budlar ularga yordam bera olmaydi. Bu shu ma'budlar uchun, ya'ni ularning xizmati uchun hozirlangan qo'shindir degan oyatning ma'nosi haqida mundaq deydi. Qiyomat kuni mushriklar dunyoda cho'qingan butlariga g'azablandi. U ma'budlar ularga yaxshilik elib kelmaydi. Ulardan yomonlikni dafi qila olmaydi. U ma'budlar faqat butlardan iboratdir. Hasan Basri mushundaq deb ko'rsatdi. U bu oyatga berilgan yaxshi bir tushuntirish bo'lib, Ibn Jarir bu so'zni to'g'ri deb qaragan. Payg'ambar alayhissalomga tasalli berish to'g'risida. Ey Muhammad, ular, ya'ni mushriklarning so'zi, ya'ni ularning seni inkor qilganligi va Alloh taologa kofir bo'lganligi seni g'amkin qilmasin. Biz haqiqatan ularning dillaridagini va oshkora qilgan so'z va harakatlarini bilib turibmiz. Ya'ni kelgusida ularga ularning tillari sifatlagan narsa bo'yicha jazo beramiz. Ularga shuning asosan muomala qilamiz. O kunda ular amallaridan cho'nimi, kichkinimi, ko'zga ilg'inimi, ko'zga ilmag'inimi yo'qotib qo'ymaydi. Aksicha ularning burun va keyin qilgan amallarining hammasi to'liq ko'rsatiladi. Bismillahirrohmanirrohim. İnson bilmamdiki, biz haqiqatan uni abi ma'nidan yaratdik. Endi u Parvardigoriga oshkora husumatchi bo'lib qoldi. O bizga insonning qayta tirilishini yiroq sanab, chirigan sumaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan sumaklarni kim tirildira oladi dedi.
Aytqanki, uni eng dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir. Allah sizlar uchun yeşil daraxtdan o't paydo qildi. Sizlar uning bilan o't yoqsizlar. Sura Yasin 77, 78, 79, 80-oyat to'g'risida. O'lgandan keyingi hayotlikni inkor qilish va uningga berilgan raddiya to'g'risida. Mujahid, Ikrama, Urva ibn Zubayr, Sudi va Qatadalar mundoq deydi. La'nati Ubay ibn Xalaf payg'ambar alayhissalomning yoniga keldi. Uning qo'lida chirib ketgan bir sumak bor edi. U bu sumakni izib shamolga uchirtib turib, "Ey Muhammad, sen Allohni bu sumakni tirildirdi da'vatamsan" dedi. Payg'ambar alayhissalom, Alloh taolo seni o'ltirdi, ondan qiyomat kuni seni tirildirdi, ondan seni do'zax haydaydi" dedi. Ondan Yasin surasining oxiridagi inson bilmamdi-ki, biz haqiqatan uni ojiz ma'nidan yaratdik degan oyatdan boshlab bu suraning oxirigacha nozil bo'ldi. Ibn Abu Hatim Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qilgan. As ibn Vail kelkun suyidan qolgan lavalar orasidan bir tas sumakni ilib, uni qo'l bilan ezib turib, payg'ambar alayhissalomga Alloh taolo bu sumakni "Men ko'rib turgan mushu holatdan tirildiramdi" dedi. Payg'ambar alayhissalom, Alloh taolo seni o'ltirdi, ondan seni tirildirdi. Ondan seni jahannam kirgizdi dedi. Shu chaqda Yasin surasining oxiridagi bu oyatlar nozil bo'ldi. Buni Ibn Jarirmo Said ibn Jubayrdan rivoyat qilgan. Bu oyatlarning mayli Ubay ibn Xalaf yoki As ibn Vail haqida yoki har ikkilisi haqida nozil qilingan bo'lishi muhim emas. Bu oyatlarning qiyomatni inkor qilgan har qanday odamni o'z ichiga olganligi aniqdir. Chunki inson bilmamdiki, deyish qiyomatni inkor qilgan har qanday insonni umumiylikning ichiga ilib ko'rsatdi. Biz haqiqatan uni abimanidan yaratdik. Ya'ni qiyomatni inkor qilgan har bir odam dastlabda yaratilganligini, o'lgandan keyin qayta tirildirganligiga dalil qilib ko'rmamdi. Alloh taolo haqiqatan insonni dastlabda arzimas suvning javhiridan, ya'ni nihoyatda kichik va ojiz narsadan yaratdi. G'olib va buyuk Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: "Sizlarni biz ojiz ma'nidan yaratmadikmi? Uni biz ma'lum vaqtgacha, ya'ni tug'ilguncha puxta aramgoh, ya'ni bachidanda qildik." Mursalat surasi 20-oyatdan 22-oyatgacha. Shubsizki biz insonni aralashma ma'ni, ya'ni er bilan ayolning ma'nisidan yaratdik. Inson surasi 2-oyatning bir qismi. Ya'ni Alloh taolo insonni ayrim ma'nining aralashmasidan yaratdi. Uni bu arzimas ma'nidan yaratgan Alloh taolo u o'lgandan keyin uni tirildirishga qodir emasmi? Imom Ahmad Bashir Jahashning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qilgan. Shak shubsizki payg'ambar alayhissalom bir kuni olqiniga tukurdi va tukurikning ustiga bir barmoqini tekkizdida ondan mundoq dedi: Alloh taolo aytdi: "Ey odam bolasi, sen qandoq meni ojiz deysan? Men seni haqiqatan mush tukurikchilik narsadan yaratdim. Texi men seni bejirim, qomatingni tuz qilib yaratib qo'ysam, sen esil tonlarni kiyib, yer yuzida gusuldab dasab mangsan. Boyliqni to'playsan, muhtojlarga bermaysan. Toki jan halqumga yetgan chaqda sadiq berman deysan. Bu hargizmi sadiqi beradigan vaqt emasdir" deydi. Bu hadisni Ibn Majamu rivoyat qilgan. U bizga osmonlarni va zaminni yaratgan buyuk qudrat egasi Alloh taolaning chirigan tanlarni va sumaklarni qayta tirildirganligini yiroq sanab, u chirigan sumaklarni misol qilib ko'rsatdi. O'zining yaratilganligini bo'lsa untidi. U chirib ketgan sumaklarni kim tirildira oladi dedi. Alloh taolo uni yo'qdan bor qilib yaratdi. Agar u o'ziga qarasa, o'zining qayta tirilishidan iborat yiroq sanagan, inkor qilgan va tangan narsadanmi cho'ng narsani Alloh taoloning yarata oladiganligini biladi. Shu Alloh taolo undaq deydi: "Aytqinki, uni dastlabda yaratgan zot tirildirdi. U har bir maxluqni bilguchidir." Ya'ni Alloh taolo zaminning butun atrofidagi sumaklarning na ketganligini, qayerda titilib, qayerga chechilib ketganligini bilib turdi. Imom Ahmad
Huzeyfe radhiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivoyat qildi. Shak shubsizki bir odamning ajali to'shib, hayotdan umidini uzgan chaqda oistikilarga "Men o'lib ketsam, mening atrofimga jiq o'tin yig'inglar, ondan uni o't yiqinglar. O't go'shtlarimni kuydirib, sumaklarimni qilgan chaqda uni ilib, undak so'qinglar. Ondan uni dengizga so'rib o'tinglar" deb vasiyat qildi. Uning oistikilar o'lgandan keyin uni deganda qildi. Alloh taolo uni shu holatda jamlab, ondan uningga "Nima shunday qilishga buyurildi?" dedi. U odam "Sendan qo'rqib shunday qildim" deb javob berdi. Shomla Alloh taolo uni mag'firat qildi. Rivoyat qilinishicha, u odam kepan o'g'irlaydigan odam ekan. İmam Buxoriy va Muslimning rivoyat qilinishicha, u o'g'illariga o'zini kuydirib, ondan so'ngki undak so'qib, ondan uning yermini quruqlikqa, yermini shamol chiqadigan kunda dengizga so'rib o'tishni buyurgan. Shamol chiqqan kunda dengizga so'rib o'tishni buyurgan. Shuning bilan ular shunda qilgan. Ondan Alloh taolo dengizga amr qilib, dengizdagi parchasini quruqlikqa amr qilib, uningdagi parchasini yig'ib, ondan uning vujudga keldi shaman u darhol o'rib turgan bir odamga aylangan. Ondan uningga "Sen nima sababdan shunday qilding?" degan. U "Sen bilasan, sendan qo'rqib shunday qildim" deb javob bergan. Shuning bilan Alloh taolo uni jazolamasdan gunohini kechirib etgan. Allah sizlar uchun yeşil daraxtdan o't paydo qildi. Sizlar uning bilan o't yoqisizlar. Ya'ni Alloh taolo bu daraxtni dastlabda suvdan yaratgan. Ko'klab yeşillikqa purkinib, qizarib pishgan mevalik daraxtga aylandi. Ondan Alloh taolo uni o't qalaydigan quruq o'tin holatiga qaytirdi. Shuning o'xshash Alloh taolo xohlagan narsani qilg'uchidir. Iroda qilgan narsani yaratishga qodirdir. Alloh taolo hech narsa to'solg'in bo'la olmaydi. Qatada Alloh taolaning "Alloh sizlar uchun yeşil daraxtdan o't paydo qildi. Sizlar uning bilan o't yoqisizlar" degan oyat haqida mundaq dedi. Bu yeşil daraxtdan bu o'tni chiqargan zot Alloh taolo insonni tirildirishga qodirdir. İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligi rivoyat qilindi. Oyatda ko'rsatilgan daraxt Hijaz zaminida o'sadigan marx bilan apar deyilgan daraxtdir. O't qaliqqan gungurt yo'q odam u ikki daraxtdan ikki tal yeşil shoxchini ilib bir-biriga surkisa, u ikki shoxchining orasidan o't chiqadi. Maqol tamsilda mundaq deb kelgan: "Har daraxtdan o't chiqadi. Marx bilan arpaning o'ti hammadan kuchlidir. Danishmanlar faqat yo'lg'ondan boshqa hamma daraxtdan o't chiqadi" deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularning o'xshini yaratishga qodir emasmi? U buningga qodir. Alloh mahir yaratquchidir, hammani bilguchidir. Alloh biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi. Alloh pokdir. Har bir narsaning eglik huquqi uning qo'lidadir. O'lgandan keyin uning dargohiga qaytarilisizlar. Sura Yasin 81, 82, 83-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda o'zining 7 qat osmonni yaratishdak buyuk qudratidan insonlarga xabar berdi. Alloh taolo osmonda muqim turadigan va aylanib turadigan yulduzlarni yaratdi. Zaminni ham 7 qat qilib yaratdi. Zaminda tog'larni, qumliqlarni, dengizlarni, cho'llarni va uning orasidagi narsalarni yaratdi. Alloh taolo insonlarni o'zining bu buyuk narsalarni yaratganligi bilan o'liklarni qayta tirildiradigan qudratiga dalil qilishga tavsiya qiladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir." G'ofir surasi 57-oyat. Osmonlarni va zaminni yaratgan zot ularning o'xshini, ya'ni insonlarning o'xshini yaratishga, ondan ularni dastlabda yaratgandek qayta tirildirishga qodir emasmi? Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ular, ya'ni o'lgandan keyin tirilishni inkor qiluvchi kuffarlar bilmamdiki, osmonlarni va zaminni yaratgan va ularni yaratishda charchab qolmagan Alloh o'liklarni tirildirishga qodir emasmi?" Durust, u haqiqatan har narsaga qodirdir. Ahqof surasi 33-oyat. U buningga qodir. Alloh mahir yaratquchidir, hammani bilguchidir. Alloh biror shayni yaratishni iroda qilsa, uningga vujudga kel deydi-da, u vujudga keladi.
Ya'ni Alloh taolo biror narsani faqat birla buyruq berish bilanla vujudga chiqaradi. Buyruqni takrorlash va uni ta'kidlashga hojat qolmaydi. İmam Ahmad Abu Zar radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki Alloh taolo mundoq deydi: Ey bandalarim, faqat men gunohdan salomat qilgan kishidan boshqa hammanglar gunoh qilg'uchidir. Sizlar mendan mag'firat tilanglar, sizlarga mag'firat qilaman. Faqat men boy qilgan kishidan boshqa hammanglar feqirsizlar. Men haqiqatan sexidurman, sharaf va boylik egizturman. Nimani xohlasam shuni qilaman. Mening kishilarga narsa berishimmi va ularni jazolashimmi birli so'z bilan bo'lib, agar biror narsaning vujudga kelishini xohlasam, uningga vujudga kel deymanda, u darhol vujudga keladi. Allah paktur, her bir narsaning eglik huquqi uning qo'lidadir. O'lgandan keyin uning dargohiga qaytarilisizlar. Ya'ni hamisha tirik osmonlar va zaminning xazinalari o'z ilkida bo'lgan zot Alloh taolo har qanday nuqsondan paktur. Hammadan ulug'dir. Yomonlikdan ado judodir. Bütün ish uning dargohiga qaytariladi. Yaratish va buyurish Alloh taologa xosdir. Bandalar qiyomat kuni uning dargohiga qaytadi. Ondan Alloh taolo har bir odamga qilgan amaliga qarta jazo va mukofot beradi. Alloh taolo adildir, bandalarga ne'mat berguchidir va rahmat qilguchidir. Alloh pakturki har bir narsaning eglik huquqi uning qo'lidadir degan oyatining ma'nosi tuvandagi oyatlarning ma'nosiga o'xshaydi. Aytqinki, hamma shayning podshohligi kimning qo'lida? Mü'minun surasi 88-oyatning bir qismi. Bütün asman zaminning podshohligi ilkida bo'lgan Allohning barakati buyukdir. Mulk surasi 1-oyatning bir qismi. Shuning bilan Yasin surasining tafsiri oxirlashdi. Jami hamdu sana va madihiya Alloh taologa xosdir. Bismillahirrohmanirrohim. Saffat surasi Makkada nazil bo'lgan 182 oyat. Saffat surasining fazilati to'g'risida İmam Nasai Abdullah ibn Ömer radhiyallohu anhumaning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom bizni namozni yengil o'qishga buyurdi. U bizga imom bo'lganda Saffat surasini o'qiydi. Nayt shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Sep-sep bo'lib turgan, dushmanlarga qarshi ot silib turgan, Allohdan madad tilab, kalamullohni tilovat qilib turgan, ozod qilg'uchi qo'shin bilan qasamki, sizlarning ilahlaringlar shak shubisiz bir ilahdir. Sizlarning ilahinglar shak shubisiz bir ilahdir. U osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqlarning parvardigoridir. Sura Saffat 1, 2, 3, 4, 5-oyat to'g'risida. Alloh taolaning bor va birligiga farishtalarning guvohlik berdiganligi to'g'risida. Bu oyatlarning ma'nosi haqida Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning mundoq deganligi rivoyat qilindi. Allohning amrini kutib, sap-sap bo'lib turgan farishtalar bilan bulutlarni qurg'oq zaminga haydovchi farishtalar bilan Alloh taolaning dargohidan insonlarga kitobni va Qur'onni ilib kelguchi farishtalar bilan qasam. Bu oyatlarni Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Masruh, Sa'id ibn Jubayr, Ikrama, Mujahid, Sudi, Qatada va Rabi ibn Anas qatorliqlarmi yuqoriga o'xshash tafsir qildi. Qatada farishtalar osmonda Alloh taolaning amr farmonlarini kutib, sap-sap bo'lib turuvchidir deb ko'rsatdi. Imom Muslim Huzayfa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Mening ummatimning boshqa ummatlardan mundoq 3 ishda ortiqchiligi bor. Ular saplarimiz farishtalarning saplariga o'xshash qilindi. Zaminning hammasi biz uchun namoz o'qishga bo'ladigan masjid qilindi. Agar suv topolmasak, tayammun qilish uchun zaminning to'pisi bizga pok qilindi. Imom Muslim, Abu Davud, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar Jabir ibn Samura radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Farishtalar Parvardigorning dargohida sapda turgandek sap bo'lib turmamsizlar? Sahobalar farishtalar Parvardigorning dargohida qandoq sap bo'lib turdi dedi. Payg'ambar alayhissalom ular oldingi saplarni to'liq to'shqizib, sapda mo'rni mo'riga tirab, arliq qoldirmasdan turdi dedi.
Allah Taala'nın haqiqiy ma'bud ekanligi to'g'risida. Sizlarning ilahlaringlar shak shubisiz bir ilahdir. U osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning va mashriqlarning parvardigoridir. Ya'ni Alloh Taoladan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. U koinotning egisidir. Koinotdagi sharqdan chiqib jim turg'icha va aylanib turg'icha yulduzlarni o'zi xohlagancha bo'ysundirib boshqarib turg'icha Alloh Taolo bu oyatda sharq taraflarini tilga ilish bilan kifoyalandi. Chunki sharq taraflarini tilga ilish g'arb taraflarini o'z ichiga oladi. Alloh Taolo uni tövendagi oyatlarda ochiq bayon qilgan. Mashriqlarning va mag'riblarning parvardigori bilan qasamki, biz albatta qodirmiz. Ma'arij surasi 40-oyat. O ikki mashriq, ya'ni kun bilan oyning chiqadigan ikki joyining parvardigoridir va ikki mag'rib, ya'ni kun bilan oyning patadigan ikki joyining parvardigoridir. Rahmon surasi 17-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan yaqin osmonni yulduzlar nuri bilan zinnatladik. Allohning itoatidan chiqquncha har bir shaytondan uni qo'g'didik. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ular qo'g'lanishi uchun har tarafdan oqquvchi yulduzlar bilan itiladi. Ular oxiratda doimliq azobga qoladi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduzlar qo'g'lab ko'ydirib tashlaydi. Sura Saffat 6, 7, 8, 9, 10-oyat to'g'risida. Alloh Taolaning osmonni zinnatlashi va uni muhofazat qilishi to'g'risida. Alloh Taolo bu oyatda zamin ahlidan osmonga qarag'uvchilar uchun dunyo osmonini yulduzlar nuri bilan zinnatladik deb xabar qiladi. Osmondagi sayyora va turg'un yulduzlar zamin ahli uchun yo'riqlik berdi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq deydi: Bizga barliq osmonlardan eng yaqin osmonni chiroqlar, ya'ni yo'riq yulduzlar bilan bezidik va ularni farishtalarning so'zlarini o'g'irliqcha tinglashga uringan shaytonlarni otadigan narsa qildik. Ya'ni shaytonlar yulduzlardan chiqqan sho'l bilan itiladi. Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Mulk surasi 5-oyat. Biz osmonda burujlarni yaratdik va kuzatuvchilar uchun osmonni yulduzlar bilan bezidik. Har bir qo'g'lan shaytondan osmonni qo'g'didik. Lekin osmon xabarlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lgan shaytonni ro'shan oqar yulduzlar qo'g'lab yetadi, ya'ni halok qiladi. Hijr surasi 16-oyatdan 18-oyatgacha. Allohning itoatidan chiqquvchi har bir shaytondan uni qo'g'didik. Ya'ni agar haddidan oshquchi shayton farishtalarning so'zlariga o'g'irliqcha quloq solmoqchi bo'lsa, yo'riq yulduz keladi-da uni ko'ydirib tashlaydi. Ular farishtalarning so'zlaridan hech narsani anglay olmaydi. Ya'ni farishtalar shariat va oldin ola o'rinlashtirish haqida Alloh Taolaning vahiy qilgan narsalari ustida so'zlashayotgan chog'da shaytonlar farishtalar turgan osmonlarga yaqinlasha olmaydi. Alloh Taolaning farishtalarining dillaridan qo'rqinch ko'tarilganda ular ondan ba'siga Parvardigoringlar nima dedi deydi. Ular javoban haqni dedi deydi. Alloh Taolo yuksakdir, kattadir. Saba surasi 23-oyatning bir qismi degan oyatining tafsirida keltirilgan hadislarda bu haqda tafsili to'xtalib o'tildi. Ular qo'g'lishi uchun har tarafdan oqquvchi yulduzlar bilan itiladi. Ya'ni ular osmonga yaqinlashganda har tarafdan qo'g'linib haydaladi. Ularning osmonga yetib olishi ko'ydiruvchi yulduzlar tarafidan to'siladi va itilib o'ltiriladi. Ular oxiratda doimliq azobga qoladi. Alloh Taolo bu vaqt mundaq deydi: Shaytonlarga oxiratda do'zax azobini tayyorladik. Mulk surasi 5-oyatning bir qismi. Lekin osmon xabarlaridan o'g'irliqcha bir narsa anglagan shaytonni yo'riq yulduzlar qo'g'lab ko'ydirib tashlaydi. Ya'ni shayton osmondan o'g'irliqcha so'z anglaydi. Ondan uni o'zining past tarafida turgan shaytonga yetkazadi. U shayton ostidagi yana bir shaytonga yetkazadi. Shayton u so'zni yana bir shaytonga yetkazishdan ilgari yo'riq yulduz uni ko'ydirib tashlashi yoki yo'riq yulduz uningga yetishib uni ko'ydirib tashlashdan ilgari Alloh Taolaning taqdiri bilan shayton u so'zni boshqa bir shaytonga yetkazib bo'lishi mumkin.
Ondan o şeytan o sözünü kahin qilib bardı. Bu haqda ilgiri o'tgan hadisda tafsili to'xtalgan edik. İbn Jarir İbn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Qur'on nazil bo'lishidan ilgari osmonda shaytonlarning o'rinlari bor edi. Ular vahiyni anglaydi. Yulduzlar bo'lsa oqmaydi. Shaytonlar itilmaydi. Ular vahiyni anglasa zaminga tushadi-da bir so'zga 9 yolg'onni qo'shadi. Muhammad alayhissalom payg'ambar qilib avatilgandan keyin agar shayton osmondagi o'rniga qarab mangsa, yulduz xatolashmasdan kelib uni so'qib ko'ydirib tashlaydi. Ondan shaytonlar buni la'nati iblisga shikoyat qildi. İblis cho'qim bir ish yuz beribdi dedi va aniqlash uchun qo'shinini taraf-tarafga avatdi. Shu chaq payg'ambar alayhissalom ikki tog'ning o'rtasidagi xo'rozonlikda o'rtirib namoz o'qiyotdi. O iblisning yeniga qaytib berib unga bu ahvolni yetkazdi. İblis mana bu yangidan yuz bergan ishdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan yana o'lgandan keyin tirilishni inkor qilguvchilardan so'rab baqqin. Ularni yaratish qiyinmi yo bizning yaratganlarimiz, ya'ni osmon, zamin va ularning orasidagi farishtalar va cho'ng mahluqotlarni yaratish qiyinmi? Biz haqiqatan ularni, ya'ni ularning asli bo'lgan odamni yipishqoq loydan yaratdik. Ey Muhammad, sen ularning Allohning qudratini ko'rib turib, o'lgandan keyin tirilishni inkor qilganligingdan balki ajablanarsan. Ular bo'lsa seni masxara qilishidi. Ularga Qur'on bilan vaz-nasihat qilinsa, vaz-nasihatni qabul qilmaydi. Ular biror mo'jizani ko'rsa, masxara qilishidi. Ular bu ro'shan sehrdir. Biz o'lib to'pig'a va quruq sumakka aylangandan keyin rastilla tirilamdoq. Bizning burunqi atalarimiz bu tirilamdo deydi. Aytqinki, ha, sizlar har holda tirilisizlar. Bir ovozni, ya'ni Sirafilning chalgan surini anglash bilanla mashargohga hozir bo'lib, o'zlariga nima qilinadiganligiga qarshi turdi. Sura Saffat 11-oyatdan 19-oyatgacha to'g'risida. O'lgandan keyin hayotlikning isboti to'g'risida. Alloh taolo mundaq deydi: Ey Muhammad, ana shu o'lgandan keyin tirilishni inkor qilguvchilardan so'rab baqqin. Ularni yaratish qiyinmi yoki osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi farishtalar, shaytonlar va buyuk mahluqotlarni yaratish qiyinmi? Ular haqiqatan bu mahluqotlarni yaratishning o'zlarini yaratishdan qiyin ekanligini e'tirof qilishdi. Agar ish shundoq bo'lsa, ular nemishqa o'lgandan keyin tirilishni inkor qiladi? Ular o'zlari inkor qilgan narsalardan cho'ng narsalarning yaratilganligini ko'rib turibdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Osmonlarni va zaminni yaratish albatta insonlarni yaratishdan ko'p qiyindir. Va lekin insonlarning ko'pchiligi buni uqmaydi. G'ofir surasi 57-oyat. Ondan Alloh taolo ularning ojiz narsadan yaratilganligini bayon qilib mundaq deydi: Biz haqiqatan ularni, ya'ni ularning asli bo'lgan odamni obdan aralashtirilgan yipishqoq loydan yaratdik. Ey Muhammad, ularning o'lgandan keyin tirilishni inkor qilganligidan sen balki ajablanarsan. Sen bo'lsang Alloh taolo xabar qilgan ajoyib bir ishqa, ya'ni o'liklarni chirib tugagandan keyin qayta tirildirishga ishonguvchisan va tasdiq qilguvchisan. Ular bo'lsa buni qattiq inkor qilganlikdan uningga ishonmaydi. U to'g'riliq ularga so'zlasang, ular bo'lsa seni masxara qilishidi. Qatada bu oyatning ma'nosi haqida Muhammad alayhissalom ularning qilmishlaridan ajablandi. Odam bolalarining azg'unlari bo'lsa uni masxara qilishdi dedi. Ular o'lgandan keyin tirilishni ochiq ko'rsatadigan biror mo'jizani ko'rsa, masxara qilishidi. Ular sen elib kelgan bu mo'jiza ro'shan sehrdir. Biz o'lib to'pig'a va quruq sumakka aylangandan keyin rastla tirilamdoq. Bizning burunqi atalarimiz mo tirilamdo deydi. Ya'ni ular qayta tirilishni yiroq sanab uni inkor qiladi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ha, sizlar to'pig'a va quruq sumakka aylangandan keyin qiyomat kuni buyuk qudrat ostida har holda tirilisizlar. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Hamma Allohga bo'ysungan holda keladi. Naml surasi 87-oyatning bir qismi. Shubsizki, mening ibodatimdan
çoğunçılık bilen baş tartqanlar har halda cehennemge kirdi. Gafir suresi 60. ayet. Bir avazni, yani Sırafilning çalgan sürni anglash bilanla meshargahga hazır bolup özleriga nima qilindiganligiga qarashib turdi. Yani g'olib va buyuk Allah tarafidan birli buyruq berilib, ularni qabrlaridan chiqishga chaqirilgan ovoz bilan tang nagahan ular Allah Taolaning dargohiga hazır bo'ladi. Qiyomat kunining dahshatli ahvollariga qarshi turdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular voy iset, bizga bu qiyomat kunidir deydi. Bu sizlar inkor qilgan haq bilan batil ayriladigan kundir. Allah faristlariga aytidi: zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini mashargahga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Ularni to'xtatib turinglar, chunki ular jimi so'zlari va ishlaridan savol so'roq qilindi. Ondan ularga nemishqa dunyodagi oltinlarga o'xshash bir-biringlarga yordam qilmaysizlar deyiladi. Balki ular bugun bo'ysunuvchilardir. Sur Saffat 20-oyatdan 26-oyatgacha to'g'risida. Qiyomat kunining dahshatlari to'g'risida. Allah Taala bu oyatda kafirlarning qiyomat kunida qilishadigan so'zlaridan xabar berdi. Ular o kunda o'zlariga malomat qilishdi. Dunyodagi chog'larida o'zlariga o'zlari zulm qilganliklarini e'tirof qilishdi. Ular qiyomatning dahshatli ahvolini o'z ko'zlari bilan ko'rgan chog'da qattiq pushaymon qilishdi. Afsuski, u pushaymon ularga qilch foyda bermaydi. Ular voy iset, bizga bu qiyomat kunidir deydi. Ondan farishtalar va mu'minlar bu sizlar inkor qilgan haq bilan batil ayriladigan kundir deydi. Bu so'z ularga taptana va malomat qilish yusidan aytiladi. Meshargah maydonida Allah Taala farishtalarni mu'minlardan kafirlarni ayirishga buyurib mundaq deydi. Allah farishtalariga aytidi: zulm qilguvchilarni, ularning mushriklikdagi, kufrdagi qayashlarini, ya'ni ularning do'stlarini va ularning Allohni qo'yib cho'qingan butlarini meshargahga to'planglar. Ondan ularni do'zaxning yo'liga boshlanglar. Ya'ni ularga o'xshashlarni, ularning Allah Taolaga shirik keltirgan narsalarini va cho'qingan butlarini ular bilan qo'shib, ularni to'plagan maydonga to'planglar. Ondan ularni jahannamning yo'liga boshlanglar. Nu'man bu oyat haqida Ömerning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qiyomat kuni zina qilguvchilar bilan, jazoni yeguvchilar bilan, aroq ichuvchilar bilan birga ilib kelindi. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: qiyomat kuni ularni dum yotqizib, so'ralgan ko'r, gacha, gaz holda yig'imiz. Ularning joyi jahannam bo'ladi. Jahannamni o't peslab qolsa, ularga o'tni texim yolqinjitimiz. Isra surasi 97-oyatning bir qismi. Ularni to'xtatib turinglar, chunki ular dunyodagi chog'larida qilgan barliq ishlari va so'zlaridan savol so'roq qilindi. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbas mundaq deydi: ya'ni ularni to'sib turinglar, chunki ular barliq qilmishlaridan hisobga tortiladi. Osman ibn Zaid mundaq deydi: shak shubsizki, inson eng burun o'z bilan o'ltirib qopgan eng yaqin kishilar to'g'risida savol so'roq qilindi. Ondan taptana va malomat qilish yusidan ularga mundaq deyiladi: nemishqa sizlar hammanglar yordamga erishimiz deb o'ylaganinglardek bir-biringlarga yordam qilmaysizlar? Balki ular bugun bo'ysunuvchilardir. Ya'ni Alloh Taolaning amriga bosh eguvchilardir. Ular bu kunda Alloh Taolaga qarshilik qila olmaydi. Uning amridan qochib qutula olmaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ular bir-biriga qarab munozirlashidi. Agashtiruvchilarga sizlar so'zinglarning rostligiga qasam ichib, bizni iymondan to'siyotinglar deydi. Agashtiruvchilarga aytidi: sizlar o'z ixtiyoringlar bilan mu'min bo'lmadinglar. Bizning sizlarni bizga agashishga zo'rlaydigan kuchimiz yo'q edi. Balki sizlar bizga o'xshash ozg'an qavm edinglar. Parvardigorimiz bizni jazolash so'zi bizga tegishli bo'ldi.
Biz haqiqatan shu so'z bo'yicha azobni cho'qim tetuvchilarmiz. Sizlarni biz azdurdik, chunki biz haqiqatan ozg'an edik. Ular ya'ni agishtiruvchilar bilan agishuvchilar bu kunda ya'ni qiyomat kunida azobda o'rtoqdir. Biz haqiqatan gunohkorlarga mushundaq qilamiz. Ya'ni agishtiruvchilar bilan agishuvchilarning hammasiga azob qilamiz. Ular haqiqatan mushundaq ediki, ularga bir Allohdan boshqa iloh yo'q danglar deyilsa, kalima tavhiddan takabburlik qilib bosh tortadi. Ular ilohlarimiz haqiqatan bir majnun shoir uchun, ya'ni uning so'zi uchun tashliftamdoq deydi. Hargiz undaq emas. Ya'ni ish ularning bo'xton qilganidek emas. Ya'ni Muhammad alayhisalom haq dinni elib keldi va payg'ambarlarni tasdiq qildi. Sur Saffat 27-oyatdan 37-oyatgacha to'g'risida. Mushriklarning qiyomat kuni bir-biri bilan husumat qilishadiganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda qiyomat maydonida kofirlarning o'zaro malomat qilishadiganligini bayon qiladi. Ularning do'zaxning eng cho'nqur yerlarida bir-biriga jidal bir-biri bilan jidalashadiganligi haqida mundaq deyilgan. Aciz agashkuchilar hakavur agashturguchilariga shubsizki biz sizlarga agashgan edik. Bizdan do'zax azobidan bir qismini ilib tashlay olamsizlar deydi. Hakavur agashturguchilari shubsizki biz haqiqatan do'zaxda durmiz. Allah haqiqatan bandalarning orasida hukm chiqardi deydi. G'ofir surasi 47-48-oyat. Agar zolimlarni Parvardigoring dargohida to'xtatib qo'yilgan chaqda ba'zi bilan jidalashayotganda ko'rsang eding, albatta qo'rqinchli holni ko'retding. Bo'zaq qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga agar sizlar bo'lmasanglar biz cho'qim iymon etdik deydi. Cho'ngchilik qilganlar bo'zaq qilinganlarga sizlarga hidoyat kelgandan keyin biz sizlarni undan to'sdiqmi? Hargiz to'smadik. Sizlar o'zinglar gunoh qilguvchi bo'ldinglar deydi. Bo'zaq qilinganlar cho'ngchilik qilganlarga hargiz undaq emas. Sizlarning bizga kech-kunduz qilgan hilim ikramlar bizni iymondan to'sdi. O'z vaqtida sizlar bizni Allohni inkor qilishga va uning sherik keltirishga buyurdinglar deydi. Azobni ko'rgan chaqda ular har ikki guruh iymon etmaganliklariga ichida pushaymon qildi. Kofirlarning bu yo'llariga taqoqlarni solamiz. Ular faqat qilmishlarining jazosini beriladi. Saba surasi 31-33-oyat. Bu yerda agashturguchilarga sizlar so'zinglarning rostligiga qasam ichib bizni iymondan to'siytinglar deydi. Da bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Abbos haqqa agashmasligimiz uchun bizga kuch bilan bisim ishlatinglar. Chunki biz ojiz edik, sizlar kuchli edinglar dedi. Qatada mundaq deydi. İnsanlar jinlarga sizlar bizga yaxshilik tarafdan kelatdinglar, andan bizni yaxshilikdan to'siytinglar va bizni undan yiroqlashtiradinglar deydi. Sudi mundaq deydi. Sizlar bizga haq tarafdan kelatdinglar da batilni chiroyli ko'rsatib bizni haqdan to'saytinglar dedi. Ibn Zayd biz bilan yaxshilikning orasini to'saytinglar. Bizni islomni qabul qilishdan, iymon etishdan va biz qilishga buyurilgan yaxshi ishlarni qilishdan qaytaratdinglar dedi. Yazid Reshik mundaq dedi. Ular sizlar bizni Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir degan so'zni qilishdan to'saytinglar deydi-da agashkuchilarga aytdi. Sizlar o'z ixtiyoringlar bilan mu'min bo'lmadinglar. Ya'ni jinlar va insonlarning boshliqlari agashkuchilarga ish hargiz sizlar o'ylagandek emas, balki
Sizlar bizga o'xshash ozg'an qavm edinglar. Ya'ni o'z ichinglarda ozg'unlik va haqqa tajovuz qilish ishlari bor edi. Shun sizlar bizning batil so'zlarimizni qabul qilib, payg'ambarlar sizlarga elib kelgan haqni tashladinglar. Payg'ambarlar bo'lsa o'zlari elib kelgan narsaning to'g'ri ekanligini isbotlab sizlarga paket ko'rsatdi. Biroq sizlar ularga qarshilik qildinglar deydi. Çoğunçılık qilganlar acizlarga yana Parvardigorimizning, ya'ni Alloh taolaning qiyomat kuni haqiqatan azobni tetuvchi, baxtsiz ekanligimizdan iborat so'zi bizga tegishli bo'ldi. Biz haqiqatan shu so'z bo'yicha azobni cho'qim tetuvchimiz. Sizlarni biz azdirdik, ya'ni sizlarni gumrohlikqa biz chaqirdik. Chunki biz haqiqatan azg'an edik. Ya'ni sizlarni biz o'zimiz mangayotgan azg'unlikqa chaqirsak, sizlar bizning da'vatimizni qabul qildinglar deydi. Ular ya'ni agashtiruvchilar bilan agashuvchilar bu kunda, ya'ni qiyomat kunida azobda, ya'ni do'zaxda har bir odam amaliga yarasha o'rtaqdir. Biz haqiqatan gunohkorlarga shunday qilamiz. Ya'ni agashtiruvchilar bilan agashuvchilarning hammasiga azob qilamiz. Ular dunyodagi chaqlarida haqiqatan shunday ediki, ular bir Allah'tan başka ilah yok deb dağlar değilse kelime tevhidni müminler degandek deyishtin tekebburlik qilib bosh tortadi. İbn Abu Hatim Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men kishilar bir Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'q deb kelime tevhidni aytqucha ularga qarshi jihad qilishga buyurildim. Kimki bir Alloh taoladan boshqa iloh yo'q deb kelime tevhidni aytsa, mendin haqiqatan milni va jinni saqlab qoladi. Faqat kelime tevhidni qonuni bo'yicha tarqatilib qolsa saqlab qololmaydi va uning misoli, uning hisobi Alloh taolodir. Alloh taolo Qur'on Karimda oyat nozil qilgan oyatida cho'ngchilik qilgan qavmni tilg'ilib mundaq dedi. Ular dunyodagi chaqlarida haqiqatan shundoq ediki, ularga bir Allohdan boshqa hech iloh yo'q danglar deyilsa, kalim tavhidni mu'minlar degandek deyishdan takabburlik qilib bosh tortadi. Ular ilohlarimizni haqiqatan birer Mejnun shoir uchun, ya'ni ilohlarimizga va ota-bobolarimizning ilohlariga ibodat qilish, mushu Mejnun shoir va ular ilohlarimizni haqiqatan bir Mejnun shoir uchun, ya'ni ilohlarimizga va ota-bobolarimizning ilohlariga ibodat qilishni mushu Mejnun shoir Muhammadning so'zi uchun tashlabtamdoq deydi. Alloh taolo ularning bu so'zlarini inkor qilib va ularga radiya berib mundaq deydi. Hergiz undaq emas. Ya'ni ish ularning bo'xton qilganidek emas. U ya'ni Muhammad alayhissalom Alloh taolaning barliq shariatiga onunğa xabar qilgan va uning yetkazilishi talab qilingan haq dinni elib keldi va payg'ambarlarni tasdiq qildi. Ya'ni Alloh taolo to'g'riliq payg'ambarlar xabar qilgan madihiga loyiq sifatlarni va to'g'ri ro'shan yo'llarni tasdiqladi. Alloh taoloning shariatini ve emir fermanını insanlarga xuddi u peygamberler yetkizgendek yetkizdi. Sana müşrikler tarafidan aytilgan sözler fakat ilgirki peygamberlerge kavimleri tarafidan aytilgan sözlerdir. Sura Fussilat 43. ayetinin bir kısmı. Bismillahirrahmanirrahim. Ey günahkarlar, sizler çoğum qattiq azobni tetag'uvchisizlar. Sizler faqat qilmishinglarga yarasha jazolansizlar. Faqat Allohning sodiq bandalarla jazoga tortilmaydi. Ular ma'lum rizqdan, ya'ni turli mevlardan bahramand bo'ladi. Ular hurmatlandi. Ular naz-ne'matlik bog'larda, taxtlar ustida bir-biriga qarashib o'ltirdi. Ularga eqib turgan oppoq ichkichilarga lazzat bag'ishlaydigan sharoblardan to'ldirilgan jamlar aylantirib turiladi.
Onunda məs qıldıgan нәрсе yo'q. Ular onu içiş bilan məs bolmaydı. Ularning yenida erleridan g'ayriga ko'z salmaydigan shahla ko'zlik jüptiler boludu. Ular aqliqda go'ya qo'l tegmay saqlangan to'gi qushning tuxumlariga o'xshaydi. Sura Saffat 38. ayetdan 49. ayetgacha to'g'risida. Müşriklərinin cəzağa tartıldıqanlığı və ixlasmən kişilərinin mükafotga erişidiganlığı to'g'risida. Allah Taala insanlarga xitob qilib mundaq deydi: "Sizlar cho'qim qattiq azobni tetug'ichisizlar. Sizlar faqat qilmishinglarga yarasha jazolanasizlar." Ondan Allah Taala umumiy xitobdan o'zining ixlasmən bandalarini ayirib chiqarib oldi. Allah Taala bu vaqtda mundaq degan: "Zaman bilan qasamki, iymon etgan, yaxshi amallarni qilgan, bir-biriga haqni tavsiya qilishgan, bir-biriga sabrni tavsiya qilishgan kishilardan boshqa hamma odam cho'qim ziyon ichidadir." Əsr suresi 1. ayetdən 3. ayetgacha. Biz insonni shak shubisiz eng chiroyli shaklda yaratdik. Ondan uni chiroyli yaratganlik ne'matimizga shukr qilmay, asiylik qilganlikdan do'zaxga qaytardik. Faqat iymon etgan, yaxshi amallarni qilganlar buningdan mustasno. Tin suresi 4. ayetdan 6. ayetgacha. Sizlarning ichinglardan do'zaxga barmaydigan bir kishimi qolmaydi. Bu Parvardigarning o'zgarmas hukmidir. Ondan eng taqvodorlarni jahannamdan qutqizamiz. Zolimlarni jahannamda tizilib o'ltirgan holda qo'yamiz. Maryam surasi 71-72 oyatlar. Har inson qilmishlari tufaylidan do'zaxda mahbusdir. Faqat ashabi yamin, ya'ni saodatmand mu'minlar buningdan mustasno. Muddassir surasi 38-39 oyatlar. Faqat Allah'ның sabiq bendilerle jazaga tartılmaydı. Yani ular qattiq azobni tetiydiganlar emas, hesab so'rildiganlar mı emas, balki ularning yomonliklari bo'lsa afu qilindi. Allah ularga bir yaxshilik uchun 10 hassidan 700 hassigacha yoki xohlagan miqdorda uningdanmi ortiq savob berdi. Ular ma'lum rizqdan, ya'ni jannatdan va uningdagi turli mevalardan bahramand bo'ladi. Ular hurmatlandi. Yani xizmetçi g'ilmonlar ularning xizmatini qiladi. Ularga intayin mo'l rizq va naz-ne'matlar beriladi. Ular naz-ne'matlik bog'larda, taxtlar ustida bir-biriga qarashib o'ltirdi. Yani ular hargiz ba'sining orqasida o'ltirib qolmaydi. Ularga eqib turgan oq ichkichilarga lazzat bag'ishlaydigan sharoblardan to'ldirilgan jamlar aylantirib turiladi. Uningda mas qiladigan narsa yo'q. Ular onu içiş bilen məs bolmaydı. Allah Taala bu vaqtda yana bir oyatda mundaq deydi: "Qirmay hamisha bir xil turadigan g'ilmonlar eqib turgan sharobdan to'ldirilgan piyola, chaynak jamlarni ularga aylanib sunib turdi. Ular o sharobni ichish bilan ularning beshi og'rimaydi, məs bolmaydi." Voqea surasi 17. oyatdan 19. oyatgacha. Allah Taala jannatning sharoblarini, dunyoning sharoblarini ichganda kelib chiqadigan bosh og'ritish, qo'rsoq og'ritish, aqlni tamoman yo'qotish qatorliq ziyonlaridan xalos qildi. Ularga eqib turgan sharoblardan, ya'ni to'xtab qolmaydigan, tugab qolmaydigan, hamisha eqib turadigan o'stanglarning sharoblaridan to'ldirilgan jamlar aylantirib turiladi. Malik Zayd ibn Aslamning mundaq deganligini rivoyat qiladi. U eqib turadigan rengi apaq, süzük, chiroyliq va ko'rkam sharobdir. Dunyodagi qizil, qora, seriq yoki kulrang yoki boshqa ranglardagi sog'lom tabiatli kishi qarsa saskinadigan, ko'rinishi zo'q qo'zg'amaydigan sharoblardan emas dedi. O sharoblar ichkichilarga lazzat bag'ishlaydigan sharoblardir. Ya'ni o sharoblarning ta'mi, rangi o'xshashli yaxshidir. Ta'mining yaxshi bo'lishidan purqiningmi xushpuroq bo'lganligini ko'rib olgan bo'ladi. Dunyoning sharoblar bo'lsa, bu sifatlarning hammasining del aksicha badbo'y, ta'msiz bo'ladi. Uningda dunyoning sharoblariga o'xshash mas qiladigan narsa yo'q. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Qatada va Ibn Zayd qatorliqlar bu oyatni uningda qo'rsoqni og'ritadigan narsa yo'q deb tafsir qilgan. Ular uni ichish bilan mas bo'lmaydi. Mujohid bu oyatning ma'nosi ular aqlni yo'qotib qo'ymaydi deganlik bo'ladi dedi.
İbn Abbas, Muhammed İbn Ka'b, Hasan, Ata, İbn Muslim, Xurasani, Sudi ve başkalarımı muşunun oxşaş dedi. Zekhak İbn Abbas'ın mundaq deganligini rivayet qiladi. Araqda mast qilish, boshni og'ritish, qustirish va o'ringa siydirish qatorliq 4 illat bordir. Allah cennetning sharoblarini tilga ilib, Saffat surasi, ya'ni bu surada ko'rsatgandek, u sharoblarning bundaq illatlardan pok ekanligini ko'rsatdi. Ularning yinida iffetlik erlaridan g'ayriga ko'z solmaydigan shahla ko'zlik, ya'ni ko'zlari cho'ng va chiroyli juftlar bo'ladi. Alloh taolo ularni iffetlik, ko'zlari cho'ng va chiroyli deb sifatladi. Ular shunga g'olib va buyuk Alloh taolo mundaq deydi. Ularning yinida iffetlik erlaridan g'ayriga ko'z solmaydigan shahla ko'zlik juftlar bo'ladi. Ular bedenleri to'lgan, rengi, ruhi güzel, aqliqda go'yo qo'l tegmay saqlangan to'gi qushning tuxumlariga o'xshaydi. Sudi mundaq deydi. Ular aqliqda xuddi tuxumning eqiga o'xshaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Ya'ni ahli jannat bir-biriga qarshi parang selishidi. Ulardan biri aytidi: "Mening bir do'stim bo'lib, u menga sen o'lgandan keyin tirilishga haqiqiy ishonamsan? Biz o'lib to'piga va quruq so'yakka aylangan chaqda biz cho'qim qilmishlarimizdan hisob beramdiq" deydi. U birodarlariga: "Sizlar uni, ya'ni do'stimni ko'ramsizlar" deydi. U qarabla uni, ya'ni kafir do'stini do'zaxning o'ttirisida ko'rdi. U ya'ni mu'min aytadi: "Alloh bilan qasamki, meni ozdirib, halok qilg'ili tas qilib ekansan. Agar Parvardigorimning meni iymonimda mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sen bilan birga do'zaxga hozir qilinganlardan bo'lardim. Tunji o'lganimizdan boshqa o'lmamdiq, azobga, do'zaxga hozir qilinganlardan azobga duchor bo'lmamdiq." Bu ya'ni ahli jannat erishgan ne'mat haqiqatan zo'r baxtdir. İşləyicilər mushundaq zo'r baxtga erishish uchun ishlasin. Sur Saffat 50-ci ayətdən 61-ci ayətgacha to'g'risida. Jannat ahlining jam bo'lishi, ulardan birining jahannamda azoblanayotgan dunyodagi do'sti bilan so'zlashish va Alloh taolaning o'zini jannat ahlidan qilganligiga shukr qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda jannat ahlidan xabar berdi. Ular jannatdagi ziyofatlarida, o'ltirishlarida, hamrohlari va do'stlari bilan yemak-ichmaklarda jam bo'lib, esil o'rindiqlarda bir-biriga qarshib o'ltirib parang selishidi. Ular bir-birining dunyodagi chog'laridagi ahvollari, qandaq mushaqqatlarni beshida o'tkazganligi va nimalarni ko'rganligi qatorliq ahvollaridan so'rashidi. Kutkuchilar bo'lsa ularning oldida yurib ularga ko'z ko'rib bakmagan, quloq anglamagan, insonning diliga kechib bakmagan yemak-ichmak, kiyim-kechak va boshqa esil nozik ne'matlarni keltirib turdi. Ulardan biri aytdi: "Mening bir do'stim bo'lib, ya'ni bu ahli iymon odamning dunyodagi chig'ida bir mushrik do'sti bor edi. U menga sen o'lgandan keyin tirilishga, qiyomat, hisob ilinadiganlikda mukofot va jazoning borligiga haqiqiy ishonamsan" deydi. Ya'ni mushrik bu so'zni do'stining iymoniga hayron bo'lish, haqni inkor qilish, o'lgandan keyin tirilishni yiroq sanash, Alloh taologa kofir bo'lish va sarkashlik qilish yuzidan aytadi. Biz o'lib to'piga va quruq so'ngakka aylangan chaqda biz cho'qim qilmishlarimizdan hisob beramdiq va qilmishlarimizga yarasha mukofot va jazoga erishamdiq deydi. Mümin jannatdagi hamrohlariga va do'stlariga: "Sizlar uni, ya'ni do'stimni ko'ramsizlar" deydi. U qarabla uni, ya'ni kafir do'stini do'zaxning o'ttirisida lavuldab kuyayotgan o't yolqin ichida ko'rdi. U ya'ni mu'min kafirga xitob qilib turib aytdi: "Alloh bilan qasamki, agar men sana itoat qilgan bo'lsam, sen meni ozdirib, halok qilg'ili tas qilib ekansan. Agar Parvardigorimning meni iymonida mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sana o'xshash do'zaxning o'ttirisida sen bilan birga
azap ichida hozir qilinganlardan bo'latdim. Lekin Alloh taolo menga rahmat qilib, meni iymonga hidoyat qildi, tavhidga yetakladi. Alloh bizni yetaklamgan bo'lsa, to'g'ri yo'l topmagan bo'lardik. A'rof surasi 43-oyatning bir qismi. Tunji o'lganimizdan boshqa o'lmamdiq, azobga duchor bo'lmamdiq. Bu müminning so'zi bo'lib, Alloh taolo uningga jannatda, ya'ni izzat ikrom yurtida mangu turishni ato qilganlikdan jannatda o'lim va azobning yo'qligiga xushal bo'lib, o'z-o'ziga shundoq deydi. Bu ya'ni ahli jannat erishgan ne'mat haqiqatan zo'r baxtdir. Hasan Basri mundoq deydi: Jannat ahli o'limning har qanday noz ne'matni o'zib qo'ydiganligini biladi. Shu ular tunji o'lganimizdan boshqa o'lmamdiq, azobga duchor bo'lmamdiq deydi. Ularga yo'q deb javob beriladi. Ular bu ya'ni ahli jannat erishgan ne'mat haqiqatan zo'r baxtdir deydi. İşləyicilər mushundaq zo'r baxtga erishish uchun ishlasin. İbn Jarir bu Alloh taolaning so'zi bo'lib, uning ma'nosi ishlayuvchilar dunyoda oxiratdagi mushundaq nozi ne'matga, zo'r baxtga erishish uchun ishlasin degandan iborat deb bayon qildi. İsroil avlodining bo'lgan ikki odamning qissasi to'g'risida. Ulamolar İsroil avlodidan ishlarida shirik ikki odamning qissasini bayon qildi. Bu qissaning mazmuni bu oyat karimning umumiy ma'nosining doirasiga kirdi. Abu Ja'far ibn Jarir Furat ibn Su'laba Bahraniydan Alloh taolaning mening bir do'stim bo'lib degan oyati haqida rivoyat qilib mundoq deydi. Shak shubsizki ishlarida shirik ikki odam bor edi. O ikkisi 8000 tillaga erishdi. İkkisidan birining hunari bor, yana birining hunari yo'q edi. Hunari bor odam hunari yo'q odamga sening hunaring yo'q, shuning uchun pulni bo'lish bo'lib, sendan ayrilib ketishni qaror qildim deydi. Ondan ular pulni bo'lishib ayrilib ketdi. Heliq hunari bor odam o'lib ketgan podshohning qasrini 1000 tillaga sotib oladi. Ondan u do'stini chaqirib, qasrni uning ko'rsatib turib, bu qasrni 1000 tillaga sotib oldim, u qanday ekan deydi. Do'sti uningga chiroyli, nihoyat chiroyli ekan deydi. Ondan u sirtga chiqqandan keyin, "Ey Alloh, bu do'stim haqiqatan bu qasrni 1000 tillaga sotib olibdi. Men sendan jannatning qasrlaridan birini berishingni so'rayman" deydi-da, 1000 tillani sadiqa qiladi. Bir mezgil o'tgandan keyin hiliq o'ynarman 1000 tilla chiqim qilib xotin oladi va tamoq tayyorlab do'stini mehmondorchilikqa chaqirdi. U uyga kelgandan keyin, "Men bu xotinni 1000 tilla xajlab oldim" deydi. Do'sti, "Pah, nima degan yaxshi" deb qaytib chiqqandan keyin, "Ey Alloh, do'stim haqiqatan 1000 tilla sarf qilib xotin olibdi. Men sendan shahla ko'zli hurlardan bo'lgan xotin berishingni so'rayman" deydi-da, 1000 tilla sadiqa qiladi. Yana bir mezgil o'tgandan keyin hiliq o'ynarman 2000 tillaga 2 bog' sotib oladi. Ondan u do'stini chaqirib, uningga bog'larini ko'rsatib turib, "Men bu 2 bog'ni 2000 tillaga sotib oldim" deydi. Do'sti, "Pah, nima degan yaxshi" deydi. U bog'da inib chiqqandan keyin, "Ey Parvardigorim, do'stim 2000 tillaga 2 bog' sotib olibdi. Men sendan jannatning bog'laridan 2ni ato qilishingni so'rayman" deydi. Da 2000 tilla sadiqa qiladi. Ondan janoz farishta kelib, har ikkilasining jinnini oladi. Sadiqa beruvchini, qarovchini mabtun qiladigan isl bir qasrga elib kiradi. Qasrga kirishla chiroylilikdan atrofdagi narsalar yo'rib ketgudek bir sohib jamol ayol uni qarshi oladi. Ondan uni ichida nim borligini faqat Alloh taolo biladigan 2 boqqa ilib kirdi. Shu chaqda u bu narsalar bir odamning palon narsalariga o'xshab turdigo deydi. Farishta, "Ko'rganlaring rostdir. Bu qasr, bu 2 bog' va bu xotin sana berildi" deydi. U mening bir do'stim bor edi. U menga "Sen haqiqiy ishonamsan" deydi. Uningga "Sening o do'sting do'zaxda" deyiladi. U birodarlariga "Sizlar uni yana do'stimni ko'ramsizlar" deydi. U qarabla uni, ya'ni kafir do'stini do'zaxning o'ttirisida ko'radi. Mümin shu chaqda Alloh bilan qasamki, agar men senga itoat qilgan bo'lsam, sen meni ozdirib halok qilg'ili tas qilib ekansan.
Agar Parvardigorimning meni iymonimda mustahkam qilishdan iborat marhamati bo'lmagan bo'lsa, albatta men sen o'xshash do'zaxning o'ttirisida sen bilan birga azob ichida hozir qilinganlardan bo'lardim deydi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu ya'ni jannatning ne'matlari yaxshi ziyofatmi yoki zaqqum darximi? Zaqqumni biz zolimlar, ya'ni gumrohlar uchun oxiratda azob qildik. Shubhisizki u jahannamning qa'rida o'sadigan daraxtdir. Uning mevasi go'yo shaytonlarning boshlariga o'xshaydi. Ular shubhisiz shu mevalardan yeydi. Uning bilan qo'rsoqlarini to'yg'izadi. Ondan ular uning ustiga yering bilan qaynoq suvning aralashtirmasini ichidi. Ondan ularning qaytadigan joyi cho'qim do'zax bo'ladi. Ular haqiqatan ota-bovlarini gumroh qilib bildi. Ular ota-bovlarining izlaridan yugurdi. Sura Saffat 62-oyatdan 70-oyatgacha to'g'risida. Zaqqum darxi va uningdan yeydiganlarning bayoni to'g'risida. Alloh taolo jannatdagi tilga ilingan bu naz-ne'matlar, ya'ni jannatdagi yemak-ichmaklar, ayollar va boshqa lazzatli shirin narsalar yaxshimi yoki jahannamdagi zaqqum darximi deydi. Ya'ni ular zaqqum darxidan yeydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan: "Ondan sizlar qayta tirilishni inkor qiluvchi gumrohlar cho'qim zaqqum darxidan yeysizlar." Voqea surasi 51-52-oyatlar. Zaqqumni biz zolimlar, ya'ni gumrohlar uchun oxiratda azob qildik. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Zaqqum darxi zikr qilinganda gumrohlikdagi kishilar Muhammad sizlarga do'zaxda daraxt bor deb xabar qiladi. Amaliyotda o't daraxtni kuydirib tashlaydigan tursa deyishib fitna qilishdi. Ondan Alloh taolo bu oyatni nozil qildi. Shubhisizki u jahannamning qa'rida o'sadigan daraxtdir. Ya'ni o'tdan yaratilgan, o'tdan o'sadigan daraxtdir. Mujohid mundaq deydi: Zaqqumni biz zolimlar, ya'ni gumrohlar uchun oxiratda azob qildik degan oyat nozil bo'lganda, la'nati Abu Jahl zaqqum faqat xurma bilan qaymoqdan iborat, men uni yutib kelalayman dedi. Mening qarashimcha, ya'ni Ibn Kasir bu oyatning ma'nosi: "Ey Muhammad, biz faqat kishilarni sinash, kimning haqqa ishonib, kimning uni inkor qilganligini ayirish uchun zaqqum darxining xabarini san yetkizdik" deganlikdir. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Biz sana Miraj kechasi osmon zimindagi ajoyiblardan ko'rsatgan ko'rinishni, Qur'ondagi la'nat qilingan daraxtni, ya'ni Qur'onda zikr qilingan zaqqum darxini faqat kishilar uchun sinab qildik. Biz ularni, ya'ni mushriklarni qo'rqitamiz. Bizning qo'rqitishimiz ularning yo'lsizligini texim kuchaytirdi. Isro surasi 60-oyatning bir qismi. Shubhisizki u jahannamning qa'rida o'sadigan daraxtdir. Ya'ni u daraxt aslida o'tning ichidan o'sib chiqadi. Uning mevasi go'yo shaytonlarning beshiga o'xshaydi. U daraxtning mevasi yirginishlik ko'rsatish va uni tilga ilishdan saskandirish uchun Alloh taolo uni shaytonlarning boshlariga o'xshatdi. Gerçi shaytonlarning siyoqi xitob qilinuvchilarga tanishlik bo'lmasa-mu, lekin kishilarning eniga shaytonlarning ko'rinishi intayin qabih degan hukm sig'ib ketgan. Ular shubhisiz shu mevalardan yeydi. Uning bilan qo'rsoqlarini to'yg'izadi. Alloh taolo ularning bu daraxtning mevalaridan yeydiganligini bayon qildi. Do'zaxda uningdan yirginishlik, kishini uningdan seskandiradigan hech bir daraxt yo'q. Uning ustiga u daraxtning mevalarining ta'mi lag'za, purq sisiq, tabiati nachardir. Lekin ular uningdan yeyishga cho'qim majburlandi. Chunki do'zaxda ular uningdan boshqa yegidak hech narsa topolmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ular do'zax uchun zarradan, ya'ni bedbo'y ochiq tikandan boshqa yemaklik bo'lmaydi. Zarari kishini semirtmaydi. Ochlikni pasaytmaydi. Rahmon surasi 44-oyat. Ondan G'ashiya surasi 6-oyatdan 7-oyatgacha. Ondan ular uning ustiga yerang bilan qaynoq suvning aralashtirilmasini ichdi. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, ya'ni ular zaqqumning ustiga qaynoq suv ichdi.
degan. U yana bir rivoyatda qaynoq suvning aralashtirilmasini ichdi degan. Boshqalar ular o'zlarining avratlaridan va ko'zlaridan eqib chiqqan yiring aralashtirilgan qaynoq suvni ichdi deb tafsir qildi. Ibn Abbos Abu Hatim Said ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Agar ahli do'zax ichirqab ketsa, zaqqum daraxtini talab qilib akeldirib uningdan yeydi. Ondan ularning yuzlarining terilari zaqqumning ta'siridan so'yilishga boshlaydi. Agar do'zaxda ularni toniydigan birarsi ularning endi o'tib qolsa, u albatta ularning yuziga qarab, ularning zaqqumdan yeganligini bilib oladi. Ondan ular usab ketadi va suv talab qiladi, nola qilishadi. Ularga madan eritmasiga o'xshash eng yuqori haroratlik suv beriladi. Ular suvni og'izlariga yaqin opirishiga suvning qiziqligidan ularning yuzlarining terilari tushib ketadi. Go'shtlarini ko'dirib kovib qilib o'tadi. Uni ichgandan keyin uning qo'rsoqlaridagi uchay bog'larini eritib tashlaydi. Ular uchaylari eqiyotgan, terilar tushayotgan holda mangadi. Ondan ular temir to'qmoq bilan uriladi da har bir a'zo o'g'illaridan ajrab tushadi. Shuning bilan ular qattiq nol faryod chekadi. Ondan ularning qaytadigan joyi cho'qim do'zax bo'ladi. Ya'ni bu hukmdan keyin ularning boradigan joyi paraslab kuyayotgan o't, lavuldab yonayotgan do'zax bo'ladi. Birda zaqqum va qaynoq suv bilan azoblansa, yana birda o't bilan ko'ldirilib azoblandi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: ular do'zax bilan qaynoq suv orasida berib kelib turdi. Ya'ni gohida o't bilan, gohida qaynoq suv bilan azoblandi. Surah Rahmon 44-oyat. Ular haqiqatan ota-bovlarini gumroh bildi. Ya'ni bizning ularni faqat mundaq jazolashimiz shuning uchundirki, ularning ota-bovlari gumrohlik ichida edi. Ular ota-bovlarini shu gumrohlik yo'lida topgan bo'lg'achqa, hech qanday dalil pokisizlar ota-bovlarining gumroh yo'liga ergashdi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: ular ota-bovlarining izlaridan yugurdi, ya'ni galvonlarcha yugurdi. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan ilgari burunqilar, ya'ni o'tganki ummatlarning to'lisi haqiqatan ozdi. Biz ularga haqiqatan ogohlantiruvchilarni, ya'ni payg'ambarlarni avatdik. Ogohlantiruvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Lekin Allohning sodiq bandalari azobdan qutuldi. Sur Saffat 71, 72, 73, 74-oyat to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda ilgari o'tgan ummatlarning ahvolidan xabar berdi. Ularning to'lisi ozg'on va Alloh taologa butlarni shirik keltirib iloh qilib olgan edi. Alloh taolo ularga Alloh taoloning azobidan ogohlantirilgan payg'ambarlarni avatganligini, payg'ambarlarning ularning ichidan Alloh taologa kofir bo'lgan va Alloh taolodan boshqa narsaga cho'qingan kishilarni Alloh taoloning azobi va qahridan ogohlantirganligini bayon qildi. Ular o'zlariga kelgan payg'ambarlarga qarshilik qilishda va ularni inkor qilishda bekma haddidan oshdi. Shu Alloh taolo payg'ambarlarni inkor qiluvchilarni halok qilib, ularni jazoladi. Mu'minlarni qutqizdi, ularga yordam berdi va ularni g'alabaga erishtirdi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: ogohlantiruvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qarag'in. Lekin Allohning sodiq bandalari azobdan qutuldi. Bismillahirrohmanirrohim. Nuh haqiqatan bizga iltijo qildi. Biz uning iltijosini nima degan yaxshi qabul qiluvchidirmiz. Biz uni va uning tavallarini cho'ng g'amdan, ya'ni suvda g'arq bo'lib ketishdan qutqizdik. Uning naslini boqiy qoldirdik. Keyingilar, ya'ni keyingi avlodlar ichida uningga yaxshi nom qoldirdik. Haloyiqlar Nuhga salom yo'llaydi. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundaq mukofotlaymiz. U haqiqatan bizning mu'min bandalarimizdan edi. Ondan biz boshqalarni, ya'ni Nuh qavmining kofirlarini suvda g'arq qildik. Saffat surasi 75-oyatdan 82-oyatgacha to'g'risida. Nuh alayhissalom va uning qavmi to'g'risida. Alloh taolo
ilgirki ümmetlerinin to'lisining nijotlik yo'lidan ezib ketganligini tilga olgandan keyin uni tafsiliy bayon qilishga boshlab, Nuh alayhissalomni va qavmining uni inkor qilganligini bayon qildi. Nuh alayhissalom shuncha uzun vaqt da'vat qilgan bo'lsa-mu, ulardan faqat ozgina kishilar iymon etdi. Nuh alayhissalom ularning ichida 50 yil kam 1000 yil turdi. Vaqt uzargan sari ularning uni inkor qilishi texim kuchaydi. U ularni islomga da'vat qilgan sari ularning unga bo'lgan nafrati texim oshdi. U Parvardigorga haqiqatan men bo'za qilindim, yordam qilgan deb duo qildi. Qamar surasi 10-oyat. Nuh alayhissalomning g'azbi oshqanligi uchun Alloh taolo ularga g'azablandi. Shunga Alloh taolo mundaq deydi: Nuh haqiqatan bizga iltijo qildi. Biz uning iltijosini nima degan yaxshi qabul qiluvchidirmiz. Biz uni va uning tabialarini cho'ng g'amdin, ya'ni kofirlarning Nuh alayhissalomni inkor qilishidan, uningga va uning tabialariga arziyat yetkazishidan qutqizdik. Uning naslini boqiy qoldirdik. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Yer yuzida Nuh alayhissalomning farzandlaridan boshqa hech kim qolmay suvga cho'ktirib o'tilgan. Said ibn Abu Aruba Qatadaning uning naslini boqiy qoldirdik degan oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. İnsanlarning hammasi Nuh alayhissalomning naslidandir. İmam Tirmizi, İbn Jarir va Ibn Abu Hatim qatorliqlar Samura radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ular Sam, Ham va Yafaslardan iboratdir. İmam Ahmad Samura radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Sam arablarning otasidir, Ham habashlarning otasidir, Yafas rumliqlarning otasidir. Bu hadisni İmam Tirmizi mu rivoyat qilgan. Bu yerdagi rumluq degan so'zdan qadimki rumluqlar, ya'ni Laytning o'g'li Romanning naslidan kelib chiqqan Yunonliklar ko'zda tutiladi. Layti Yunan Yafas Nuh alayhissalomning o'g'lidir. Keyingilar, ya'ni keyingi avlodlar ishida uningga yaxshi nom, ya'ni yaxshilik bilan tilga ilinib turadigan, hamma payg'ambarlarga yaxshi nomda ulgu qilinadigan amalliq va go'zal madiyalar yig'ib turadigan qilib qoldirdik. Haloyiqlar Nuhga salom yo'llaydi. Alloh taolo uningga go'zal eslimlarni, chiroyli madiyalarni qoldirganligi uchun barliq ummatlar uning salom yo'llaydi. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni shundoq mukofotlaymiz. Ya'ni bandalar ichidan kim Alloh taologa bo'ysunib ibodat qilsa, uni mana shundoq mukofotlaymiz. Uning yaxshi nomini keyingilar ichida uning darajasi va martabasiga yarasha tilga ilinib turadigan qilamiz. U haqiqatan bizning Alloh taoloni tasdiq qiluvchi, uni bor va birda biluvchi va ishonuvchi mo'min bandalarimizdan edi. Adan biz boshqalarni, ya'ni Nuh qavmining kofirlarini suvda g'arq qildik. Ya'ni ularni halok qildik. Ulardan birimi tirikjon qolmadi. Ulardan na aslamalar, na o'zlari, na izlari qolmadi. Ulardan mushu qabih sifatdan boshqa hech nima qolmadi. Bismillahirrohmanirrohim. İbrahim mu haqiqatan Nuhning diniga tabialaridan edi. O'z vaqtida İbrahim Parvardigorga sog'lom, ya'ni mushriklikdan, shakdan pok dil bilan kelgan edi. O'z vaqtida u otasi Azarga va qavmiga ularni ayblab aytdi. Sizlar nimaga ibodat qilyapsizlar? Sizlar Allohni qo'yib, yolg'on ilohlarga cho'qinamsizlar. Olamlarning Parvardigori bo'lgan Allohga nimishqa gumon qilasizlar? Sura Saffat 83-oyatdan 87-oyatgacha to'g'risida. İbrahim alayhissalom bilan uning qavmining qissasi to'g'risida. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim haqiqatan Nuhning diniga tabialaridan edi.
Yani onun diniga ergişkenlerden idi. Mujahid İbrahim ve onun mağan yolu da ve onun tutkan sünneti de idi dedi. Öz vaqtida İbrahim Perverdigarga sağlam, yani müşriklikten, şektin pak dil bilen kelgen idi. İbn Abbas radıyallahu anhuma İbrahim bir Allah'tan başka hiç ilah ve hak yoktur degan tevhid aqidasi bilen kelgen idi. Dedi. İbn Abu Hatim Evfi'nin mundaq deganligini rivoyat qiladi. Men Muhammed ibn Sirin'den sağlam dil degan nima deb so'radim. U Alloh taolaning haq ekanligini, qiyomatning cheksiz bo'lganligini va Alloh taolaning qabrlaridagi o'liklarni tirildiradiganligini bilishdan iborat anga ega dil deb javob berdi. Hasan sağlam dil bo'lsa, shirkdan sağlam bo'lgan dildir dedi. Öz vaqtida otasi Azarga va qavmiga ularning butlarga, shirklarga cho'qinganligini ayblab aytdi. Sizlar nimaga ibodat qilyapsizlar? Sizlar Allohni qo'yib yolg'on ilohlarga cho'qinamsizlar. Olimlarning parvardigori bo'lgan Allohga nimishqa gumon qilasizlar? Bu oyat haqida qatada sizlar haqiqatan Alloh taologa boshqa narsalarni qo'shib cho'qindinglar. Agar Alloh taologa uchrashib qolsanglar, uning sizlarni nima qildiganligini o'ylab boqdinglarmi? dedi. Bismillahirrohmanirrohim. O yulduzga qaradi. Ondan men haqiqatan kasal bo'lib qolaman dedi. Ular onundan yüz örüp ayrılıştı. Yine onu tashlab ketishdi. İbrahim asta ularning butlarining yiniga berib, masxir qilish yusidan bu tamoqdan yemamsizlar. Ondan ularga yuzlanib, o'ng qo'l bilan ularni pachaqlashga kirishdi. Ular ya'ni qavmi İbrahimning yiniga oldirib kelib, biz ularga cho'qinib olsak, sen uni chiqib tashlasamsan dedi. İbrahim alayhissalom aytdi. O'zinglar uyib yasagan butlarga cho'qinamsizlar, halbuki sizlarni va yasagan narsalarni Alloh yaratgandir. Ular İbrahim uchun bir bino silanglar, uni o'tin bilan to'ldirib o't yiqinglar. O't yonganda uni o'tga tashlanglar dedi. Ular İbrahimni o'tga tashlash bilan uningga suiqasd qilmoqchi bo'ldi. Biz İbrahimni o'tdan salomat qutqizish bilan ularni mag'lub qildik. Sura Saffat 88-oyatdan 98-oyatgacha to'g'risida. İbrahim alayhissalom qavmi bayram qilishga borgan chog'ida faqat shaharda qilib qilish uchun ularga shu so'zni qilgan edi. Ularga bayram qilishga chiqadigan vaqti yaqinlashgan bo'lg'achqa İbrahim shaharda yolg'iz qilib, ularning butlarini pachaqlab tashlamoqchi bo'lib, ularga men haqiqatan kasal bo'lib qolaman degan so'zni qildi. Bu haq söz edi. Chunki İbrahim alayhissalom ruhiy jihatdagi kasallikni ko'zda tutgan edi. Ular o'zlari e'tiqod qilayotgan narsaning taqozosi bo'yicha uni kasal bo'lib qoldi deb o'yladi. Ular onundan yüz örüp ayrılıştı. Yine onu tashlab ketishdi. Qatada arablarning fikr yurgizgan kishiga o yulduzlarga qarab to deydigan odati bor dedi. Qatadaning demoqchi bo'lgani İbrahim fikr qilgan qiyofatda ularning diqqatini burab osmonga qarab turib, men haqiqatan kasal bo'lib qolaman dedi degandan iboratdir. İbn Jarir Abu Hurayra radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom faqat 3 qitim yolg'on so'z qilgan bo'lib, ikkisini Alloh taolo to'g'riliq. Uning birinchisi men haqiqatan kasal bo'lib qolman degan so'zdir. Ikkinchisi balki ularning buni cho'nga shunda qildi degan so'zdir. Uchinchisi ayol Sara to'g'riliq bo'lib, u mening hamshiramdir degan so'zidir. Bu hadisni İmam Buxoriy, Muslim, Abu Davud, Tirmizi va Nasai qatorliqlar qayta tashkirib rivoyat qilgan. Lekin bu kishilar tarbiyadan ayblanadigan haqiqiy yolg'on so'z emas.
İbrahim onunğa yalğan sözlərini qilishdan pakdır və yiraqdır. Bu faqat şəriətinin və dini məqsəd üçün fasahatli sözlərini qo'llanishdagi mahoratni ko'rsatish. Ba'zilar men haqiqatan İbn Abu Hatim Hasan Basri'nin bu vaqt mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahimning qavmi bayramga chiqib ketdi. Ular İbrahimni ilib chiqmoqchi bo'ldi. İbrahim o'ng'isiga yetib olib, "Men haqiqatan kasal bo'lib qolman" dedi va osmonga qarab qo'ydi. Ular chiqib ketgandan keyin u ularning butlarini parchaqlab tashladi. Ular onunda yüzü örüp ayrılışdı. Yani onu tashlab ketishdi. Ular chiqib ketgandan keyin İbrahim fursatni chon tutib, butlar bor yerga yo'shirin holda nihoyat tez bordi va masxara qilishdan "Bu tamoqni yemamsizlar, nemishqa gap qilmaysizlar" dedi. Chunki butparastlar o'zlariga barakat tilib, yemekliklarini va qurbonliqlarini butlarga oldiga qo'yib qo'ygan edi. İbrahim alayhissalom butlarning oldidagi yemekliklarini ko'rgandan keyin shu so'zlarni qildi. Andin ularga yuzlanib o'ng qo'li bilan urib parchoqlashga kirishdi. İbrahim ularni o'ng qo'l bilan urib parchoqlab tashladi. Chunki o'ng qo'l qattiq va kuchlidir. U bu butlarning chiqib Ondan ularga yuzlab ikki qo'l bilan urib parchoqlashga kirishdi. İbrahim ularni o'ng qo'l bilan urib parchoqlab tashladi. Chunki o'ng qo'l nihoyatda kuchlidir. U bu butlarni chaqib par qilib etdi. Ularning qaytib kelib butlarni kimning chaqqanligini so'rash uchun faqat cho'ng butni chaqmay qoldirdi. Buning tafsiri Anbiya surasida bayon qilingan. Ular, ya'ni qavmi İbrahimning yiniga aldirab kelib, bu qissa bu yerda qisqacha bayon qilingan. Anbiya surasi da bo'lsa tafsili bayon qilingan dedi. Ular bayramdan qaytib kelgan chaqda uni kimning qilganligini darhol bilolmadi. Ular surishtirish orqali bu ishni İbrahimning qilganligini bilib oldi. Ular İbrahimni ayblash uchun kelgan chaqda İbrahim ularga ta'na qilib va ularni ayblab bunday dedi. Ularga o'zinglar o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar, ya'ni Alloh taolani qo'yib o'zinglar qo'llaringlar bilan o'yib yasagan butlarga cho'qinamsizlar. Halbuki sizlarni va yasagan narsalarni Alloh yaratgandir. Shu chaqda ular pakitda yanglib qilib, kun ishlatib javob Shu chaqda ularga pakit yanglib qilib kuch ishlatishga yuzlanib bunday dedi. İbrahim uchun bir bino silanglar, uni o'tin bilan to'ldirib o't yoqinglar. O't yonganda uni o'tga tashlanglar. Ularning İbrahim alayhissalom qilgan ishlari Anbiya surasida tafsili bayon qilingan edi. Alloh taolo İbrahimni o'tdan qutqizdi va uni kofirlarning ustidan g'alaba qildirdi. Dalil pakitlarini ularning samimiyatlari uchun ularning sapsatlaridan ustun qildi va uningga yordam berdi. Şu Allah Taala mundaq deydi. Ular İbrahimni o'tga tashlash bilan uningga suiqasd qilmoqchi bo'ldi. Biz İbrahimni o'tdan sog'-salomat qutqizish bilan ularni mag'lub qildik. Bismillahirrohmanirrohim. İbrahim aytdi: "Men haqiqatan Parvardigorim meni buyurgan joyga hijrat qilman. O meni yetaklaydi. Parvardigorim menga bir yaxshi farzand ato qilgan. Biz İbrahimga nihoyat muloyim bir o'g'il bilan xushxabar berdik. O İbrahimning ish kuchlariga yordam qilgudek bo'lgan chaqda İbrahim: "Ey o'g'lim, men seni bo'g'izlab qurbonlik qilishga amr qilinib tushyaptiman. Payg'ambarlarning tushi haqiqatdir va ularning ishlari Allohning amri bo'yicha bo'ladi.
O'ylab baqqana, sening qandaq fikring bor dedi. U aytdi: "Ey ota, nimaga buyurilgan bo'lsang, shuni ijro qilgin. Xudo xolisa, uningga meni sabr qiluvchi topsin." İkisi Allah'ın emriga bo'ysundi. İbrahim uni yeni o'g'lini bo'g'izlash uchun yeni yotqizdi. Biz uningga: "Ey İbrahim, heliqi tushni ishga oshurding, yeni tushunda buyurilganni bajar keltirding" deb nida qildik. Biz haqiqatan yaxshi ish qilguvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Bu haqiqatan ro'shan sinoqdir. Biz uning o'rniga cho'ng bir qurbonlikni, ya'ni jannatdan chiqqan qo'chqorni berdik. Keyingilar ichida uningga yaxshi nom qoldirdik. İbrahimga salom bo'lsin. Biz yaxshi ish qilguvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. U haqiqatan bizning mo'min bandalarimizdandir. Uningga biz payg'ambar bo'ldigan va yaxshilardan bo'ldigan Ishoq bilan xush xabar berdik. İbrahimga va Ishoqqa dinning va dunyoning barkatlarini ato qildik. Ularning naslidan yaxshi ish qilguvchilarmi, gunoh va kufr bilan o'ziga oshkora zulm qilguvchilarmi chiqadi. Sur Saffat 99-oyatdan 113-oyatgacha to'g'risida. İbrahimning hijrat qilganligi, uning Ismoilni qurbonlik qilish bilan sinalganligi va Alloh taolaning uningga ne'mat ato qilganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda qavmiga qarshi Alloh taolaning yordamiga erishgan qavmning katta mo'jizalarini ko'rib tursimi, iymon etmaganligi uchun ularning iymon etishidan umidini uzgan İbrahim alayhissalomning ularning orsidan hijrat qilib ketish oldida undaq deganligidan xabar berdi. Men haqiqatan Parvardigorim meni buyurgan joyga hijrat qilaman. O meni yetaklaydi. Parvardigorim menga bir yaxshi farzand ato qilgan. Ya'ni u ayrilib ketayotgan qavmi va tuqqanlarining o'rniga Alloh taoladan itoatchan farzand ato qilishini tiladi. Biz İbrahimga nihoyat muloyim bir o'g'il bilan xush xabar berdik. Bu o'g'il İsmoil alayhissalom bo'lib, u İbrahim alayhissalomga İbrahim alayhissalomga xush xabar berilgan tunji o'g'ildir. İsmoilning Ishoqdan cho'ng ekanligida musulmonlar va ahli kitoblar birdek qarashga ega. Ahli kitobning kitobida İbrahim alayhissalom 86 yoshga kirganda o'g'li İsmoil alayhissalom tug'ilgandir. O 99 yoshga kirganda ikkinchi o'g'li Ishoq tug'ilgan deb ko'rsatilgan. Ahli kitobning kitobida buyuk va yuksak Alloh taolo İbrahimni yolg'iz o'g'lini qurbonlik qilishga buyurgan deyilgan. Bu kitoblarning yana bir nusxasida tunji o'g'lini qurbonlik qilishga buyurgan deyilgan. Bu kitoblarning yana bir nusxasida tunji o'g'lini deyilgan. Biroq ular bu yerga yolg'onchilik qilib Ishoq degan so'zni o'ydirib kirgizgan. Bu hargizmi to'g'ri emas. Chunki u o'zlarining kitobida bayon qilingan mazmunga qarama-qarshi so'zdir. Ular Ishoq degan so'zdan faqat u o'zlarining cho'ng bovisi bo'lganligi uchunla kirgizgan. İsmoil bo'lsa arablarning cho'ng bovisidir. Shu ular arablarga hasad qilib Ishoq degan so'zni qo'shib qo'ygan va uningdan boshqa o'g'ling yo'q degan hukmni ifodalaydigan yolg'iz o'g'lingni degan so'zni o'zgartirib etgan. İbrahim o'g'li İsmoil bilan İsmoilning onasi Hajarni ilib Makkaga borgan. Shu ularning aytgan so'zlari burmalangan va o'zgartirilgan batil so'zdir. Chunki yolg'iz o'g'ling degan so'z uningdan boshqa o'g'il bo'lmagan odamga deyiladi. Ya'ni kelib boshqa farzandlari bo'lmagan odamga uning tunji o'g'li intayin aziz va qadrli bo'ldi. İbrahimning shu qadrli yolg'iz o'g'li İsmoilni qurbonlik qilishga buyurilganligi uning uchun eng cho'ng sinoqdir. O İbrahimning ish kuchlariga yorug'dek bo'lgan chaqda, ya'ni İsmoil alayhissalom otasi bilan uyan buyonga bilib berib kelanligidek bo'ldi. İbrahim alayhissalom har vaqt Paran shahriga berib, ya'ni Paran ibron tilidagi Makka yoki Makkaning tog'larini ko'rsatdi.
U yerdagi o'g'lini va o'g'lining onasi Hajarni yo'qlab turadi va ularning ishlarini kuzatib turadi. Aytilishicha, Ibrohim u yerga duldulg'a minib intayin tez sur'atda yetib bordi ekan. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Ata Xurasani, Zayd ibn Aslam va boshqalardan o İbrahimning ish kuchlariga yarog'dek bo'lgan chaqda degan oyatning ma'nosi haqida o o'sib yetilib, otasi İbrahimning ish kuchlarini o'zi qilolgandek cho'ng bo'lganda deganlikdir deb rivoyat qildi. O İbrahimning ish kuchlariga yarog'dek bo'lgan chaqda İbrahim: "Ey o'g'lim, men seni bo'g'izlab qurbonlik qilishga amr qilinib tushyaptiman. Payg'ambarlarning tushi haqiqatdir va ularning ishlarini Allohning amri bo'yicha bo'ladi. O'ylab boqqina, sening qanday fikring bor?" dedi. Ubayd ibn Umayr bu haqda payg'ambarlarning tushlari vahiydan iboratdir degan bu oyatni o'qigan. "Ey o'g'lim, men seni bo'g'izlab qurbonlik qilishga amr qilinib tushyaptiman. O'ylab boqqina. Sening qanday fikring bor?" dedi. İbrahim faqat qulay bo'lsin uchun va o'g'lining savrchanligini, kuchini va uning kichkidilla Alloh taolo va otasiga bo'lgan itoatchanlik irodasini sinash uchun haqiqiy ahvolni o'g'liga bevosita uqtirdi. U aytdi: "Ey ota, nima buyurilgan bo'lsang, shuni ijro qilgin. Ya'ni Alloh taolo sana meni qurbonlik qilishga buyurgan bo'lsa, bu ishni o'rindig'in. Xudo xolasa uningga meni sabr qilg'ich topsin. Ya'ni men sabr qilaman va uning madliga g'olib va buyuk Alloh taoloning huzurida savobni umid qilaman." İsmail alayhissalom va'dasini amalga oshirdi. Shu Alloh taoloning bu vaqtda bunday deydi: "Ey Muhammad, kitobda, ya'ni Qur'onda İsmailning qissasini bayon qilgan. U haqiqatan va'dasida rasul ham rasul ham payg'ambar edi. Uning oilasidagilarni namoz o'qishga, zakot berishga buyurdi. Parvardigorining dargohida uning roziligiga erishgan edi." Meryem suresi 54-55. İkisi Allah'ın emrine boysundu. O ikisi Allah Taala'nın yad etib kelime şahadet okudu. İbrahim oğlunu kurbanlık kılış için, İsmail bolsa ölümge tayyor buluş için şahadet okudu. İbrahim onu, yani oğlunu boğzlaş için yeni yatqızdı. Mujahid, Ikrama, Qatada, Sudi, İbn İshaq ve başkalar bu ayetin manası hakkında ikkisi, yani İbrahim Allah Taala'nın emrine orundaşqa, İsmail Allah Taala'ga ve atasıga itaat qilishqa boysundu ve baş egdi deganlikdir deydi. İbrahim onu yeni yatqızdı degan ayetning ma'nosi, yani İbrahim oğlunu bo'g'izlaganda uning yuzini ko'rolmaslik va uni bo'g'izlash o'ziga oson bo'lsin uchun, ya'ni o'g'liga tortishib qilib Alloh taolaning amrini o'rnatolmay qolmaslik uchun uni gadini tarafidan bo'g'izlashga tirishib dum yotqizdi deganlikdir. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Zakhaq va Qatada qatorliqlar bu oyatni İbrahim alayhissalom o'g'lini yuzini yerga qilib dum yotqizdi deb tafsir qilgan. İmam Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. İbrahim alayhissalom haj faoliyatlarini ado qilishga buyurilgandan keyin Safa bilan Marvani sa'iy qilayotganda shayton uning uchrashib İbrahim bilan baslashgan. İbrahim alayhissalom uning oldiga o'tib ketgan. Ondan Jibril alayhissalom İbrahimni ilib Minadagi Jamra Aqabaga ilib borgan. U yerda shayton İbrahimga ko'ringan. Shuning bilan İbrahim 7 tal taşni shayton qarib atgan. Natija shayton uni u yerdan ketib qolgan. Ondan shayton uningga Jamratul Wustaning yonida yana ko'ringan. İbrahim uningga yana 7 tal taş atgan. Ondan İbrahim alayhissalom İsmail bo'g'izlash uchun dum yotqizgan. İsmail alayhissalomning ustida bir oq ko'ylak bor edi. O: "Ey ota, mening buningdan boshqa meni kepalligida kiyimim yo'q. Onu saldırıp etken, onun bilen meni kepelligen degan.
Andan İbrahim köynekini soldurib atqan çağda arqa tarafıdan "Ey İbrahim, hilaq düşün işq aşırdın" deb nida qılangan. İbrahim aleyhisselam burilib arqa qarab nahayat chiroyli minguzlik bir oq qo'chqorni ko'rgan. İbn Abbas sözünü davom qilib, bizmi shunga ashu turdagi qo'chqorlarni qurbonlik qilish uchun izlanamiz degan. Hisham haj faoliyatlari to'g'risida bayonida bu hadisni to'liq bayon qilgan. Biz uningga "Ey İbrahim, heliq tushni ishq ashirding, ya'ni o'g'lingni bo'g'izlash uchun yotqizishing bilan heliqi tushundagi maqsad haqiqatan hosil bo'ldi" deb nida qildik. Bu oyatning ma'nosi haqida Sudi va boshqalar İbrahim pichoqni o'g'lining bo'yniga surkigan, biroq pichoq hech narsani kesmagan, balki pichoq bilan Ismoilning bo'ynini arasini nepiz bir mis to'sib olgan. Shu chaqda İbrahim alayhissalom heliq tushni ishq ashirding deb nida qilgan deydi. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Ya'ni bizga itoat qilgan kishilardan yomon ko'radigan ishlar bilan ig'irchiliklarni mana mushundoq ko'tarib o'tamiz. Ularga ishlarida osonlik va chiqish yo'l beramiz. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: kimki Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh uning chiqish yo'l beradi. Alloh uning o'ylamgan yerdan rizq beradi. Kimki Alloh tavakkul qilsa, Alloh uningga kifoya qiladi. Allah haqiqatan maqsadiga yetalaydi. Allah haqiqatan har bir narsa uchun muayyan miqdor, muayyan vaqt belgiladi. Talaq surasi 2-3 oyatlar. Aqida olimlaridan bir turkum kishilar bu oyat bilan bu qissani birer ishning reallikqa aylanishdan ilgari taqdir bo'yicha amaldan qoldirganligining to'g'ri ekanligiga delil isbot qilib ko'rsatdi. Bu oyatning oshkor ma'nosi buni isbotlaydi. Chunki Alloh taolo İbrahim alayhissalomning o'g'lini bo'g'izlashni belgiladi. Ondan uni amaldan qoldirib, uning qo'chqorini fidya berish orqali o'g'lini qutqizdi. O'g'lini qaytardi. Alloh taolo u hukmni belgilashidagi maqsad shuki, do'sti İbrahimning o'g'lini bo'g'izlashda ko'rsatgan savarchanligi va uni o'rindash uchun bel bog'laganligiga savob berish uchun shu Alloh taolo mundaq deydi: bu haqiqatan ro'shan sinoqdir. Ya'ni eng suyumlik odami bo'lgan o'g'lini bo'g'izlashga buyurish ro'shan va ochiq sinoqdir. İbrahim Alloh taoloning amriga bo'ysungan, uning itoat qilgan holda Alloh taoloning Allah Taala'nın emrini orundashqa tizdan tutush qildi dedi. Şu Allah Taala mundaq deydi: İbrahim vafodor kishi edi. Necm surasi 37-oyat. Biz uning o'rniga cho'ng bir qurbonlikni berdik. İbn Abbas radhiyallohu anhuma bu haqda mundaq deydi: Alloh Taala uningga 40 yil o'tlagan bir qo'chqorni berdi. İmam Ahmad Şeymaning qizi Safiyaning mundaq deganligini rivoyat qildi. Bani Sulaym qabilasining bir ayol menga mundaq xabar qildi. Payg'ambar alayhissalom Osman ibn Talha radhiyallohu anhuga odam avatib uni chaqirtgan. Yana bir rivoyatda u ayol Osmandan Peygamber aleyhisselam bana şak şüphesiz ki ben Kabe kirgen çağda eylaki qo'chqorning 2 munguzini ko'rgan edim. Yan bir rivayette ayol o Osman'dan Peygamber aleyhisselam seni nemişki chaqiribdi deb so'ragan. Osman Peygamber aleyhisselam bana şak şüphesiz ki ben Kabe kirgen çağda eylaki qo'chqorning 2 munguzini ko'rgan edim. O 2 munguzini yeyib qo'yishga buyurishni unutib qolibdiman. Munguzdan yeyib qo'yishga buyurilishini unutib qolibdiman. O munguzlarni yeyib qo'ygan. Kabe'de namoz o'qiyotgan kishilarga daxl qiladigan biror narsa bo'lishi to'g'ri emas dedi. Javob bergan Sufyan heliq qo'chqorning 2 tal munguzi Kabe'de esiqli holda davomli qilaverdi.
keyin Kabe'ga o't ketib, o 2000 o'chib ketdi. 2000 mı billa kuyib ketdi degan. Mana bular İbrahim alayhissalomning qurbonlik qilgan o'g'liga İshaq bo'lmasdan, balki İsmoil alayhissalom ekanligiga ochiq dalildir. Shak shubsizki Quraysh qabilasi İbrahim alayhissalomga fidya qilib berilgan yiliqi qo'chqarning 2000 guzini taki Alloh taolaning payg'ambari Muhammad alayhissalomni payg'ambar qilib avatganga qadar avloddan avlodgacha miros qilib saqlab kelgan edi. Bismillahirrohmanirrohim. Qurbonliqning İsmoil alayhissalom ekanligini keskin dalil faktlar bilan isbotlaydigan asarlar to'g'risida Said ibn Jubayr, Amir Sha'bi, Yusuf ibn Mahran, Mujahid, Ata va bir qancha kishilar Ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurbonlik qilmoqchi bo'lg'uchi İsmoil alayhissalomdir. İbn Jarir İbn Abbasning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Qurbonliqning o'rnida fidya berilgan kishi İsmoil alayhissalomdir. Yahudilar o kishi Ishaqdir deb jo'ylab yolg'on so'zlaydi. Ibn Umar radhiyallohu anhuma qurbonlik qilinmoqchi bo'lganini İsmoildir deydi. İbn Abu Naji Mujahidning o İsmoil alayhissalomdir deganligini rivoyat qilgan. Yusuf ibn Mahranmo shundoq degan. Sha'bimo o İsmoil alayhissalomdir. Men Kabe'ning ichida yiliq qo'chqarning 2000 guzini rastli ko'rdim degan. Muhammad ibn Ishaq, Hasan ibn Dinlarning, Amri ibn Ubayd, Hasan Basrining İbrahimning ikki o'g'lidan qurbonlik qilishga buyurilgani İsmoil alayhissalomdir deganligini rivoyat qiladi. İbn İshaq Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundaq deganligini rivoyat qildi. Yahudilar o kishi Ishaqdir deb jo'ylab yolg'on so'zlaydi. Ibn Umar radhiyallohu anhu qurbonlik qilinmoqchi bo'lgan İsmoildir deydi. İbn Abu Naji Mujahidning o İsmoil alayhissalomdir deganligini rivoyat qilgan. Yusuf ibn Mahranmo shundoq degan. Sha'bimo o İsmoil alayhissalomdir. Men Kabe'ning ichida yiliq qo'chqarning 2000 guzini rastli ko'rdim degan. Bu Muhammad ibn Ishaq Hasan ibn Dinarning, Amri ibn Ubayd, Hasan Basrining İbrahimning ikki o'g'lidan qurbonlik qilishga buyurilgani İsmoil alayhissalomdir deganligini rivoyat qilgan. Ibn Ishaq Muhammad ibn Ka'b Qurayzining mundaq deganligini rivoyat qiladi. Alloh taolo haqiqatan İbrahimni ikki o'g'lidan birini bo'g'izlashga buyurgan. Onun bo'g'izlanishga buyurilgan o'g'li İsmoildir. Biz uni haqiqatan Alloh taolaning kitobining mazmunidan bilib olaymiz. Alloh taolo İbrahimning ikki o'g'lidan birini qurbonlik qilishga buyurilganligi haqidagi qissani tugatgandan keyin mundaq dedi. Onunga biz payg'ambar bo'lgan va yaxshilardan bo'lgan İshaq bilan xush xabar berdik. Allah Teala yani mundaq deydi. Onun ayoli yani Sara bir tarafda turib Lut qavmining halok bo'lganligini xushallanib kuldi. Biz onunğa yani Saraga İshaq atliq bolasi bo'lganligi bilan İshaqdan keyin keldigan Yaqub atliq nevrasi bo'lganligi bilan xush xabar berdik. Hud surasi 71-oyat. Allah Teala bu oyatda İbrahimning o'g'lini va o'g'lini tilga oldi. İbrahimni İshaqni qurbonlik qilishga buyurmadi. İbrahimga İshaq to'g'riliq va'da qilingan vaqt tehi kelmagan edi. Qurbonlik qilishga buyurilgani faqat İsmoildir. İbn İshaq men Muhammad ibn Ka'b Qurayzining o so'zini ko'p qaytim deganligini angladim degan.
İbn İshaq Muhammed ibn Ka'b Qurayzining buni ayni vaqtda Shamda xalifat bo'lib turayotganda Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhuga so'zlab berganligini rivoyat qiladi. Shu chaqda Muhammad ibn Ka'b Qurayzi Umar bilan Shamda edi. Umar uningga shak shubsizki bu ish men ko'p e'tiborga olmagan ishken. Haqiqatan men uni sen aytgandek o'ylayman degan. Ondan Umar o'zi bilan Shamda turadigan bir odam avatib, uni chaqirtib keldi. U aslida Yahudi bo'lib, keyin islomni qabul qilgan va yaxshi musulmon bo'lgan kishi edi. Umar u odamni Yahudilarning o'lmanlaridan deb qaraydi. Shu Umar ibn Abdul Aziz radhiyallohu anhu u odamdan u ahvol to'g'risida so'radi. Muhammad ibn Ka'b mundaq deydi. Men shu chaqda Umar ibn Abdulazizning yinda edim. Umar u odamdan Ibrohimning ikki o'g'lining qaysi qurbonlik qilishga buyurilgan deb so'radi. O albatta Ismoil, mo'minlarning xalifasi. Allohning nomi bilan qasamki, Allah Taala uni qurbonlik qilishga buyurgan chaqda o'z sabr qilganlikdan Allah Taala uning ortiqchiligini bayon qilganligi uchun hasad qilishdi. Uni qasdan inkor qildi. İshaq o'zining bovisi bo'lganligi uchun ular qurbonlik İshaqdir deb jarsilishdi. Qurbonlik ikkisidan qaysining ekanligini Allah Taala obdan biladi. Ularning har biri pok yaxshi, Allah Taolaga itoatchan edi deb javob berdi. İmam Ahmad ibn Hanbalning Allah Taala uningga rozi bo'l, rahmat qilsin, o'g'li Abdullah mundaq deydi. Men atamdan qurbonlik qilishga buyurilgani Ismoilmi yoki Ishaqmi deb so'radim. Atam Ismoil deb javob berdi. İbn Abu Hatim Abdullahning men atamdan qurbonlikning Ismoil alayhissalom ekanlik to'g'ridir deganligini angladim deganligini rivoyat qilgan. Ali ibn Umar, Abu Hurayra, Abu Tufayl, Said ibn Musayyib, Said ibn Jubayr, Hasan, Mujahid, Sha'bi, Muhammad ibn Ka'b Qurayzi, Abu Ja'far, Muhammad ibn Ali va Abu Salih radhiyallohu anhumlarning qurbonlik qilinishga buyurilgani İsmaildir deganligini rivoyat qilgan. İmam Bag'aviy tafsir kitobida qurbonlik qilishga buyurilgan kishining Ismoil ekanligini, Abdullah ibn Umar, Said ibn Musayyib, Sudi, Hasan Basri, Mujahid, Rabi ibn Anas, Muhammad ibn Ka'b Qurayzi va Kelbi qatorliqlarning birdek qarashda ekanligini bayon qildi. İbn Abbosning shu qarashda ekanligini rivoyat qilgan. İmam Bag'aviy yuqoridagiga birlikka kelgan qarashni Abu Amir ibn Aladan rivoyat qilgan. İbn Jarir Sunabahiyning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz Muaviya ibn Abu Sufyanning yonida edik. Odamlar qurbonlik Ismoilmi yoki Ishaqmi deyishdi. Muaviya, sizlar haqiqatan undan xabardor kishi yo'liqdinglar. Biz payg'ambar alayhissalomning yonida edik. Bir adam payg'ambar alayhissalomning qishiga kelib, ey Allohning payg'ambari, ikki qurbonlikning o'g'li, Alloh sana g'animat qilib bergan narsani menga bergan dedi. Payg'ambar alayhissalom kulib ketdi dedi. Shu chaqda kishilar Muaviyadan, ey mu'minlarning xalifasi, ikki qurbonlik degan nima deb so'radi. Muaviya mundaq deb javob berdi. Abdul Mutallib Zamzam quduqini yanglab ko'lashga buyurilgan chaqda agar Alloh Taolo uningga quduqni qizishni osonlashtirib bersa, buning shukranasi uchun o'g'illaridan birini qurbonlik qilishga va'da qilgan edi. Shuning bilan ish bitganda qurbonlik qilingan bolasi uchun tashlangan chek payg'ambar alayhissalomning otasi Abdulloh chiqib qoldi. Abdullohning ona taraf tuqqanlari Abdul Mutallibni uni qurbonlik qilishdan to'sib, bu o'g'lining o'rniga 100 to'g fidya bergan dedi. Abdul Mutallib uning o'rniga 100 to'gini fidya berib qurbonlik qildi. U birinchi qurbonlikdir. Ikkinchisi bo'lsa Ismoildir. Uningga biz payg'ambar bo'lgan va yaxshilardan bo'lgan Ishaq bilan xush xabar berdik. Ismoildan iborat
Qurbonliqning xush xabari bayon qilingandan keyin uningga ulabla uning qarindishi Isoqning xush xabari bayon qilindi. Bu vaqtda Hud surasi bilan Hijr surasida tafsili so'zlandi. İbrahimga va Isoqqa dinning va dunyoning barakatlarini ato qildik. Ularning naslidan yaxshi ish qilguvchilarmi gunoh va kufr bilan o'ziga oshkora zulm qiluvchilarmi chiqdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq degan. Aytildi, ya'ni Alloh aytdi: "Ey Nuh, sana sen bilan kemida birga bo'lganlarning bir qism avlodiga biz tarafdan nozil bo'lgan omonlik va barakat bilan kemidan tushgin. Ularning yana bir qism avlodlarini hayoti dunyodan bahramand qilamiz. Ondan ular bizning qattiq azobimizga duchor bo'ladi." Hud surasi 48-oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Musa bilan Harunga payg'ambarlik bilan ihson qildik. Ularni va ularning qavmini, ya'ni Bani Isroilni cho'ng g'amdan, ya'ni Fir'avnning ularni qul qilishidan xalos topqizdik. Biz ularga yordam berdik. Shuning uchun ular g'alaba qildi. Ularga ro'shan bir kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Ularni to'g'ri yo'lga boshladik. Keyingilar ichida ularga yaxshi nom qoldirdik. Musaga va Harunga bizdan salom bo'lsin. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Ular haqiqatan bizning mo'min bandalarimizdir. Bandalarimizdandir. Sura Saffat 114-oyatdan 122-oyatgacha to'g'risida. Musa va Harunning bayoni to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Musa bilan Harunga ato qilgan payg'ambarlik va u ikkisini ularga iymon etganlar bilan billa Fir'avn va uning qavmining zulmidan qutqizgan ne'matini bayon qildi. Fir'avn va uning qavmi ularga azobliq jazolarni, arziyatlarni berdi. Ularning o'g'illarini o'ltirib, ayollarini xizmatkor qilib ishlatishga elib qolatdi. Ularni eng past ishlarga solatdi. Mushundoq bir qiyin sharoitda Alloh taolo dushmanlariga qarshi ularga yordam berdi. Ularning ko'ngillarini dushmanlarining qo'rqinishidan xotirjam qildi. Ular dushmanlarini yengdi. Ularning yer zaminlariga umr bo'yi to'plagan mol dunyolariga ega bo'ldi. Ondan Alloh taolo Musa alayhissalomga Tavratdan iborat ro'shan, ochiq va nurliq bo'lgan kitobni nozil qildi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: "Biz sana Musa bilan Harunga Furqonni, ya'ni nurni berdik." Anbiya surasi 48-oyat. Ularga ro'shan bir kitobni, ya'ni Tavratni berdik. Ularni so'zlarida va amallarida to'g'ri yo'lga boshladik. Keyingilar ichida ularga yaxshi nom qoldirdik. Ya'ni ulardan keyin ularga go'zal aslimlarni, chiroyli madihilarni qoldirdik. Musaga va Harunga bizdan salom bo'lsin. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Ular haqiqatan bizning mo'min bandalarimizdandir. Bismillahirrohmanirrohim. İlyasmı haqiqatan payg'ambarlardandir. O'z vaqtida u qavmiga aytdi: "Allohdan qo'rqmamsizlar. Sizlar yaratquchining eng afzalini Allohni tark etib, Ba'li nomli butga cho'qinamsizlar. Alloh sizlarning parvardigoringlardir va burunqi ota-bobonglarning parvardigoridir." Ular uni inkor qildi. Shak shubhisizki, ular azobga hozir qilindi. Faqat Allohning ixlosmand bandalari buningdan mustasno. Keyingilar ichida uningga, ya'ni İlyasga yaxshi nom qoldirdik. İlyasga bizdan salom bo'lsin. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundoq mukofotlaymiz. Haqiqatan u bizning mo'min bandalarimizdandir. Sura Qasas 123, Sura Saffat 123-oyatdan 132-oyatgacha to'g'risida. İlyas alayhissalomning bayoni to'g'risida. Qatada va Muhammad ibn Ishaq bu oyatdagi İlyas degan ismdan İdris alayhissalom ko'zda tutildi deydi. İbn Abu Hatim Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning İlyas degan so'z İdris alayhissalomni ko'rsatdi deganligini rivoyat qilgan. Zakhakmi bu vaqtda shundoq degan. Vahib ibn Munabbih İlyas Yasin Finhasning, Finhas Ayzarning, Ayzar Harunning, Harun İmranning o'g'lidir degan. Alloh taolo İlyasni Hizqil alayhissalomdan keyin Bani Isroilga payg'ambar qilib avatgan. Shu vaqtda ular Ba'li deb atilgan bir butqa cho'qinatdi.
İlyas ularni Alloh taolo tarafga da'vat qilib, Alloh taolodan boshqa narsaga ibodat qilishdan to'sgan. İlyasqa ularning podshohi iymon etgan bo'lib, keyin u iymondan yenib olgan edi. Ular gumrohligida davom qilaverdi. Ulardan bir odam İlyasqa iymon etmadi. Shuning bilan İlyas Alloh taologa iltijo qilib, ularga beddua qildi. Natijada Alloh taolo ularga 3 yilgacha yomg'ir yog'dirib bermadi. Ondan ular bu balaning o'zlaridan ko'tarilib ketish uchun İlyasdan Rabbiga duo qilishni o'tindi. Va agar ularga yomg'ir yog'dirilsa, o'zlarining uning iymon etadiganligiga va'da qilishdi. İlyas Alloh taolo duo qilib, ularga yomg'ir tiladi. Shuning bilan ularga mo'l yomg'ir yog'di. Lekin ular kufrda texim haddidan oshdi. Shuning bilan İlyas Alloh taolodan o'zini o'z dargohi tarafga kelib ketishni tilab duo qildi. İlyasning qo'lida Yasai ibn Uqtub alayhissalom tarbiyalanib cho'ng bo'lgan edi. İlyas Alloh taolo tarafidan muayyan bir joyga berishga, uning yeniga nima kelishidan qat'iy nazar kelgan u narsaga minishga, uningdan qilch qo'rqmaslikka buyurildi. U va'da qilingan joyga borganda uning yeniga o'tdan bo'lgan bir ot kelgan. Shuning bilan otga mingan. Alloh taolo uni nur bilan o'rg'an va uningga qushlarning paylarini kiygizgan. O farishtalar bilan osmon va zaminning oraliqida inson farishtasi bo'lib uchib yurgan. Bu rivoyatni Vahib ibn Munabbih ahli kitoblardan mushundaq rivoyat qilgan. Biroq uning to'g'ri xatoligini Alloh taolo obdan biladi. O'z vaqtida qavmiga aytdi: Allohdan qo'rqmamsizlar. Ya'ni Alloh taolodan boshqa narsaga ibodat qilayotganliginglar uchun g'olib va buyuk Alloh taoloning sizlarni jazolashidan qo'rqmamsizlar. Sizlar yaratquchilarning eng afzali Alloh taoloni tark etib, Ba'li nomli butga cho'qinamsizlar. Abdurrahman ibn Zayd bu oyat haqida mundaq deydi: Ba'li bir butning ismi bo'lib, uningga Damashqning g'arbiga joylashgan Ba'li Bekka degan shaharning aholisi cho'qinadi. Alloh sizlarning parvardigoringlardir va burunqi ota-bobonglarning parvardigoridir. Ya'ni ibodat qilishga hech shirki bo'lmagan yolg'iz Alloh taoloning o'zila haqliqdir. Ular uni inkor qildi. Shak shubhisizki, ular qiyomat kuni azobga hozir qilindi. Faqat Allohning ixlosmand bandalari, ya'ni Alloh taoloni bor va bir deb biladiganlar bundan mustasno. Keyingilar ishida uningga, ya'ni İlyasqa yaxshi nom, ya'ni go'zal madhiya qoldirdik. İlyasqa bizdan salom bo'lsin. Biz haqiqatan yaxshi ish qiluvchilarni mushundaq mukofotlaymiz. Haqiqatan u bizning mo'min bandalarimizdandir. Bismillahirrohmanirrohim. Lut haqiqatan payg'ambarlardandir. O'z vaqtida Lutni va uning tavallarining hammasini qutqizdik. Faqat Mo'may, ya'ni Lutning ayolini qoldirib halok qildik. Ondan qolganlarni, ya'ni uning qavmidan bo'lgan kuffarlarni halok qildik. Ey ahli Makka, sizlar ularning yerlarini adigan oqshomda o'tib tursizlar. Sizlar tushunmamsizlar. Sura Saffat 133-oyatdan 138-oyatgacha to'g'risida. Lut qavmining halok qilinganligi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda bandisi va payg'ambari Lut alayhissalomga aloqador tuvandagi ahvollardan xabar berdi. Alloh taolo uni qavmiga payg'ambar qilib avatidi, biroq ularda uni inkor qildi. Shuning bilan Alloh taolo ularning ishidan uni va uning ayolidan boshqa tavallarini halok bo'lishdan qutqizdi. Uning ayoli halok bo'lgan qavm bilan birga halok qilindi. Alloh taolo haqiqatan ularni turli azoblar bilan halok qildi. Uning yashab o'tgan o'rni manzarasi nihoyat ko'rimsiz. Suyning ta'mi achchiq, purqi, badbo'y bo'lgan sesiq ko'lga aylantirib o'tdi. Ham u joyni safar qiluvchilar kecha-kunduz o'tib turadigan yo'l ustida qildi. Shu Alloh taolo mundaq deydi: Ey ahli Makka, sizlar ularning yerlaridan adigan oqshomda o'tib tursizlar. Sizlar tushunmamsizlar. Ya'ni Alloh taolaning ularni qanday halok qilganligidan ibrat olamsizlar. Kafirlarning shunday oqibatga qolganligini bilamsizlar. Bismillahirrohmanirrohim. Yunus haqiqatan payg'ambarlardandir. O'z vaqtida u qavmidan qochib kishilar bilan to'shqan bir kemaga chiqib oldi. Kemadagilar chek chiqqan odamni dengizga tashlab kemaning yukini yeniklatish,
üçün çek taşlaşdı. Yunus çekte mağlup bolğanlardan bolup dengizge taşlandı. Onu çoğun bir beliq yutub etdi. O kavmini taşlap Parvardigarning iznisiz chiqqanligi uchun ayblanishga tegishli edi. Agar u tasbih aytquchilardan bo'lmasa edi, beliqning qarnida albatta qiyomatgacha qolardi. Uni biz dengiz sahildagi bir qurg'oq yerga beliqning qarnidan otdiq. Ayni vaqtda u kasal edi. Uning ustiga soya tashlab turish uchun bir tub kavlini o'stirib berdik. Uni biz 100 ming, balki bundan ko'p bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Ular va'da qilingan azobni ko'rgan chaqda iymon etdi. Muayyan muddatgacha, ya'ni ajli yetgan qadar ularni hayotdan bahramand qildik. Sura Saffat 139-oyatdan 148-oyatgacha to'g'risida. Yunus alayhissalomning qissasi to'g'risida. Yunus alayhissalomning qissasi haqida Anbiya surasida to'xtalgan edik. İmam Buxoriy va Muslim payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Har qanday bir bandaning o'zini Yunus ibn Mata'dan yaxshi deyishi durust emas. O'z vaqtida u qavmdan qochib, oziq-to'lik bilan toshqan bir kemaga chiqib oldi. Kemadagilar jang chiqqan odamni dengizga tashlab, kemaning yukini yengiltish uchun chek tashlashdi. Yunus chekda mag'lub bo'lganlardan bo'lib, dengizga tashlandi. Asli vaqalik mundaq edi. To'lqinlar kemani har tarafdan urishga boshladi. Kemadagilar g'arq bo'lib ketishdan oldin turadi. Ular chek chiqqan odamni dengizga tashlab, kemaning yukini yengiltishni maqsadida chek tashlashdi. Ular qoyil bo'lmay 3 qatim chek tashlashgan bo'lsa-mu, 3-chi qatim chek Alloh taolaning payg'ambari Yunus alayhissalom chiqib qoldi. Ular o'zlarining ichida Yunusning dengizga tashlanishini xohlamaydi. Yunus o'z-o'zini tashlash uchun kiyimlarini soldi. Halbuki ular uning o'zini dengizga tashlashini xohlamaydi. Alloh taolo Yeşil dengizdan bir beliqqa dengizlarni yerib berib, ya'ni bu yer tilga ilingan Yeşil dengizdan hozir o'ttir dengiz ko'zda tutilgan bo'lish ehtimoliga yaqindir. Chunki Yunus alayhissalom yashagan o'rindan elib aytganda shunday qarashib bo'ladi. Yunus alayhissalomni uning etlarini zid qilmasdan, suyaklarini sundirmasdan yutilishga buyurdi. O beliq naq maydonga yetib keldi. Yunus alayhissalom o'zini dengizga tashladi. Beliq onu yutib oldi da uni elib ketib qoldi. Beliq uni elib butun dengizlarni aylanib chiqdi. Yunus beliqning qarniga kirib ketgandan keyin o'zini o'ldim deb o'yladi. Keyin beshini 2 putini va u yerda bu yerlarni diltib yiqib, o'zining tirik ekanligini bildi. Shun bilan u o'rnidan turib beliqning qo'rsqida namoz o'qidi va ey Parvardigorim, insonlardan hech kimning oyog'i tegmagan bir joyni san namoz o'qish uchun masjid qilib oldim deb duo qildi. Ulamolar uning beliqning qarnida qancha vaqt turganligi haqida ixtilof qilishib qoldi. Qatada 3 kun turgan dedi. Ja'far Sodiq radhiyallohu anhu 7 kun turgan dedi. Abu Malik 40 kun turgan dedi. Mujohid Shabidan rivoyat qilib, beliq uni chashka vaqtda yutilib, kechqurun yondirib chiqarib etgan dedi. Lekin uning turgan vaqtining qancha ekanligini Alloh taolo o'zi obdan biladi. Agar u tasbih aytquchilardan bo'lmasa edi, beliqning qarni albatta qiyomatgacha qoladi. Zekhak ibn Qays, Abu Aliya, Vahib ibn Munabbih, Qatada va bir qancha kishi bu oyatning ma'nosini, agar u ilgari kengashlik chaqda yaxshi amal qilmagan bo'lsa, beliqning qarnida qiyomatgacha qoladi deganlikdir deb tafsir qilgan. Ibn Jarir bu qarashga qo'shilgan. Ibn Abbosdan rivoyat qilgan bir hadisda mundaq deyilgan: Xotirjamlikda Alloh taolani to'nig'in, beshig'in kun tushganda Alloh taolo seni to'niydi. Said ibn Jubayr va boshqalar agar u tasbih aytquchilardan bo'lmasa edi degan oyatdan Alloh taolaning o qorong'ulikda, ya'ni beliqning qarnida, Parvardigorim, sendan melek hech ma'bud bar haq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan pokdirsan, men haqiqatan o'z nafsimga zulm qiluvchilardan bo'ldim deb nido qildi. Uning duosini ijobat qildik. Uni beliq yutqandagi chog'dagi g'amdan xalos qildik. Shuningdek, mu'minlar
Irg'chiliklardan xalos topqizimiz. Anbiya surasi 87-88 oyatlar degan oyatni ko'z tutiladi degan. İbn Abu Hatim Anas ibn Malik radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Shak shubsizki payg'ambar Yunus alayhissalomning diliga beliqning qarni da turib duo qilish kechgan chaqda mundoq degan. Ey Allah, senden başqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Sen jimi kamchiliklardan pokdirsan. Men haqiqatan o'z nafsim zulm qilganlardan bo'ldim. Shuning bilan bu ovoz arishga yetib, arishni o'rib olgan. Farishtalar ey Parvardigorimiz, bu yiroq yot bir joydan kelgan tonishliq yangrash ovoziga degan. Alloh taolo uni tanimamsizlar degan. Farishtalar ey Parvardigorimiz, o kim bo'ldi deb so'ragan. Alloh taolo u bandam Yunus deb javob bergan. Farishtalar uning yaxshi amali hammasi sening dargohingga ko'tarilib turadigan duo ijobat bo'lib turadigan hiliqi bandan Yunusmi degan. Ular yana ey Parvardigorimiz, uning xotirjamlikda qilgan yaxshi amallarining yuzidan marhamat qilib uni beshiga kelgan balodan qutqazmamsan degan. Alloh taolo shunda qutqizaman degan. Ondan beliqqa amr qilgan. Beliq uni bir qurg'oq yerga purkigan. Uni biz dengiz sahilidagi bir qurg'oq yerga, ya'ni o'simlikmi yo'q, binami yo'q bir yerga beliqning qarnidan atdiq. Ayni vaqtda o kasal, ya'ni tini ojiz bo'lib qolgan edi. Uning ustiga soya tashlab turish uchun bir tub kavni o'stirib berdik. İbn Mas'ud ve İbn Abbas radhiyallohu anhumalar, Mujahid, Ikrama, Said ibn Jubayr, Vahib ibn Munabbih, Hilal ibn Yasaq, Abdullah ibn Tavus, Sudi, Qatada, Zakhak, Ata Khurasani ve başka bir qancha kishi o bir tüp qapoq kav edi degan. Ba'zilar qapoq kavning nurg'un foydalarini bayon qilgan. O tez o'sadi ekan, yaproqlari cho'ng bo'lganligi uchun tez soya tashlaydi ekan va yaproqlari yumron ekan. Uningga chivin yaqinlashmaydi ekan. Uning paliki tushgan kava yaxshi oziqlik bo'ldi ekan. Uning ichini ham postini xam va pishiq holatda yegili bo'lmaydi. Xam va pishiq holatda yegili bo'ldi ekan. Payg'ambar alayhissalomning haqiqatan qapoq kavni yaxshi ko'rdiganligi, uni qachig'idan ilg'ab yeganligini rivoyat qilingan. Uni biz 100 ming yoki bundan ko'p bir qavmga payg'ambar qilib avatdik. Yunus qavmiga ilgari payg'ambar qilib avatilgandek, o beliqning qarnidan chiqqandan keyin yana ularning yeniga qaytib berishga buyurildi. Ular uning payg'ambarligini tasdiq qildi va uningga iymon etdi. İbn Abu Hatim Makhuldan Alloh taolaning balki buningdanmi ko'p degan oyati haqida rivoyat qilib, ular 110 ming kishi edi degan. Ular iymon etdi. Ya'ni Yunus alayhissalom payg'ambar qilib avatilgan ashun qavmning hammasi iymon etdi. Muayyan muddatgacha, ya'ni ajli yetgan qadar ularni hayotdan bahramand qildik. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: halok bo'lgan shaharlar aholilari ichida Yunus qavmidan boshqa azobning alomatini ko'rib aytgan iymonning ularning ustidan ko'tarib o'tdik. Ularni ma'lum vaqtgacha, ya'ni ajli yetgan qadar dunyodagi shaylardan bahramand qildik. Yunus surasi 98-oyat to'g'risida. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, ular ya'ni ahli Makkadan so'rab baqinki, qizlar Parvardigoringga, o'g'illar ularga mansubmi yoki biz farishtalarni tish yaratgan bo'lib, ular bizning yaratganligimizni ko'rib turganmi? Shuning uchun shundoq demdi. Bilinglarki, ular haqiqatan yolg'onni to'qib, Allohning balasi bor deydi. Ular albatta yolg'onchilardir. Alloh o'g'illarni tanlamay qizlarni tanlaganmi? Sizlarga nima bo'ldi? Qandoqcha mundoq hukm chiqarsizlar? Fikr qilmamsizlar yoki Allohning balasi borligiga aniq pokitinglar bormi? Agar so'zinglarda rasul bo'lsanglar, kitobinglar, ya'ni Tavrotni olib kelinglar. Menga ko'rsatinglar. Ular Alloh bilan jinlarning orasida qutbachilik bor deb jo'yladi. Jinlar shak shubsiz biladi-ki,
ular, ya'ni shu so'zni qiluvchilar do'zaxqa cho'qib hozir qilinib, shu yerda azob chekadi. Allah Allohning balasi bor deb sifatlaganliklaridan pokdir. Lekin Allohning ixlosmand bandalari buningdan mustasno. Ya'ni Allohni ularning sifatlaganlaridan pok e'tiqod qiladi. Sura Saffat 149-oyatdan 160-oyatgacha to'g'risida. Allah Taala'nın balası bor devchilarga va farishtalarni Allah Taala'nın qizlari davolganlarga berilgan raddiya to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda qizlarni Allah Taala'nın balasi davolgan ana shu mushriklarga raddiya berdi. Allah Taala ularning bu bo'xton so'zlaridan pokdir. Halbuki mushriklar o'g'il farzand ko'rishni yaxshi ko'rdi. Ularning birasiga xotinining qiz tuqqanligi xush xabari yetkazilsa, chiroyi o'zgarib, g'azabnak bo'lib ketadi. Nahl surasi 58-oyat. Ya'ni u xush xabar uni yomon holga tushirib qo'ydi. U faqat bolalarining o'g'il bo'lishini xohlaydi. G'olib va buyuk Alloh Taolo ular o'zlariga xohlamaydigan taqsimotni, ya'ni qizlarni qandoqmi Alloh Taologa nisbat berdi deydi. Şoň Allah Taala mundaq deydi: "Ey Muhammad, tanbih uslubida ular, ya'ni ahli Mekke'den sorab bakkanki, qizlar Parvardigoriga o'g'illar ularga masbmi?" Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey mushriklar jamasi, sizlarcha yaxshi hisoblangan o'g'il bola sizlarga xos bo'lib, sizlarcha yomon hisoblangan qiz bola Allohga xosmi? Undaqda bu adolatsiz taqsimotdir." Najm surasi 21-22-oyatlar. Yoki biz farishtalarni tishi yaratgan bo'lib, ular bizning yaratganligimizni ko'rib turganmi? Shuning uchun shundoq demdi. Ya'ni ular farishtalarning yaratilganligini ko'rmay turib, ularning tishi ekanligiga qandoqmi hukm qiladi. Alloh Taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Allah farishtalarni yaratganda ular ustida bormidi? Ya'ni ular farishtalarning qiz ekanligini qayerdan biladi? Ularning guvohligi ularning nomi-amaliga yoziladi. Qiyomat kuni ular so'roqqa tortiladi." Zuhruf surasi 19-oyat. Bilinglarki, ular haqiqatan yolg'onni to'qib Allohning balasi bor, ya'ni Allohdan balı tug'ilgan deydi. Ular albatta yolg'onchilardir. Alloh Taolo ularning farishtalar to'g'riliq eng uchiga chiqqan kufrlik va yolg'on so'zdan undaq 3 so'zni qilganligini bayon qildi. Birinchisi, ular farishtalarni Alloh Taoloning qizlari deb jo'ylab, Alloh Taoloning balasi bor dedi. Alloh Taolo ularning bo'xton so'zlaridan pokdir. Ikkinchisi, ular bu balani qiz deb jo'yladi. Uchinchisi, ular Alloh Taoloni qo'yib farishtalarga cho'qindi. Alloh Taolo ularning cho'qinganlaridan yuksakdir va pokdir. Bu 3 so'zning har biri ularning jahannam o'tida mangu qilishiga yetarlikdir. Ondan Alloh Taolo ularning qilmishlarini inkor qilib mundaq deydi: Allah o'g'illarni tanlamay qizlarni tanlaganmi? Yana nima uchun Alloh Taolo o'g'illarni qo'yib qizlarni tanlaydi? G'olib va buyuk Alloh Taolo bu vaqtda mundaq deydi: "Ajaba Alloh sizlarga o'g'illarni xos qilib, farishtalarni o'zining qizi qilib olganmi? Haqiqatan sizlar cho'g' so'zni qilyapsizlar." Isro surasi 40-oyat. Sizlarga nima bo'ldi? Qandoqcha mundaq hukm chiqarsizlar? Ya'ni da'vatgan so'zlaringlar ustida fikr qilg'udak aqlinglar yo'qmi? Fikr qilmamsizlar yoki Allohning balasi borligiga aniq faktlar bormi? Ya'ni da'vatgan so'zinglarning dalili bormi? Agar so'zinglarda rasul bo'lsanglar, kitobinglar, ya'ni Tavratni ilib kelib man ko'rsanglar. Ya'ni uningga paket ilib kelinglar. Bu paket da'vatgan so'zinglarning osmondan Alloh Taolo tarafidan nazil qilingan kitobdan ilinganligini isbotlasin. Chunki da'vatgan bu so'zinglar
aqlli kishilar deydigan so'z emas. Aksicha aql egalari uni hargizmo to'g'ri deb qaramaydi. Ular Allah bilan jinlarning orasida qudbachilik bor deb o'yladi. Bu haqda Mujahid mundoq deydi: Mushriklar, farishtalar Alloh taolaning qizlari dedi. Shuning bilan Abu Bakr radhiyallohu anhu undaqda farishtalarning onalari kim deb so'radi. Mushriklar ularning onalari jinlarning kattalarining qizlari deb javob berdi. Qatada va Ibn Zaydmo mushning o'xshash degan. Jinlar, ya'ni shu so'z nisbat berilgan jinlar shak shubsiz biladiki, ular ya'ni shu so'zni qilganlar yolg'on so'z qilganligi, bo'xton to'qiganligi va ilmsiz turib batil so'zni qilganligi uchun qiyomat kuni azobga cho'qim hozir qilinib, shu yerda azob chekadi. Allah ularning Allohning bolasi bor deb sifatlaganlaridan paktur. Ya'ni Allah yuksakdir, ulug'dir. Balыс bo'lishdan va Alloh taolani inkor qiluvchi zolimlarning sifatlaganlaridan yuksak darajada paktur. Lekin Allohning ixlosmand bandalari buningdan mustasno. Ya'ni ular har bir payg'ambarga nozil qilingan haqqa ergashuvchilardir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey kafirlar, şübhisizki sizlar Allah dozaqqa kirishni bitayotgan kishidan boshqa hech ahdini ozdurolmaysizlar. Sizlar cho'qinayotgan butlarni ozdurolmaydi. Farishtalar aytadi: Bizning har birimizning muayyan o'rni bor. Biz haqiqatan ibodatda sab tortib turuvchilarmiz. Biz haqiqatan Allohga tasbih aytuvchilarmiz. Ular, ya'ni Quraysh kuffarlari hamisha agar bizda burunqilarnikidek, ya'ni o'tganki ummatlarning kitoblaridek bir kitob bo'lsa edi, albatta Allohning ixlosmand bandalari bo'ladi deydi. Ular uni, ya'ni Qur'onni inkor qilishdi. Ular uzoqqa qolmay kufrning oqibatini biladi. Sur Saffat 163-oyatdan 170-oyatgacha to'g'risida. Mushriklarning so'zlariga faqat ulardanmi ozg'in bo'lgan kishilarning ishonganligi to'g'risida. Alloh taolo mushriklarga xitob qilib mundoq deydi: Ey kafirlar, shubhisizki sizlar Alloh do'zaxga kirishni bitayotgan kishidan boshqa hech ahdini ozdurolmaysizlar. Sizlar cho'qinayotgan butlarni ozdurolmaydi. Ya'ni sizlarning so'zinglarga, gumroh yo'linglarga va butlarga batillarcha cho'qinishinglarni faqat do'zaxga loyiq yaratilgan sizlardanmi ozg'in bo'lgan kishilar ergashidi. Ular dillari bo'lgani bilanmi u orqali haqni tushunmaydi. Ular ko'zlari bo'lgan bilanmi u orqali Allohning qudratining dalillarini ko'rmaydi. Ular quloqlari bo'lgan bilanmi u orqali Allohning oyatlarini ibrat elib tingishmaydi. Ular go'yo hayvonga o'xshaydi. Hayvondanmi betar gumrohdir. Ana shular g'ofildir. A'rof surasi 179-oyatning bir qismi. Mana bu xildagi insonlar shirklikdagi dinga, kufrlikqa va gumrohlikqa ergashadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: Sizlarning so'zinglar haqiqatan xilma-xildir. Alloh taolaning ilmi azalisida hidoyatdan burib odam Qur'onga va Muhammad alayhissalomga iymon keltirishdan burib. Zariyat surasi 8-9-oyat. Ya'ni faqat haqdan burib buzuq odamlar ozidi. Farishtalarning o'rni va ularning sabsab bo'lib tasbih aytganligi to'g'risida. Alloh taolo farishtalarni mushriklarning ularga nisbat berib, ularni Alloh taolaning qizlari deyishdan iborat yolg'on va kufr so'zlaridan poklaydi. Farishtalar mundoq deydi: Bizning har birimizning muayyan o'rni bor. Ya'ni har bir farishta uchun osmonlarda va ibodat o'rinlarida tayinlangan maxsus o'rin bor. U bu o'rindan sirtqa chiqib ketmaydi va o'tib ketmaydi. Zakhok o'zining tafsir kitobida
Məsruqning Ayşe radhiyallohu anhadan payg'ambar alayhissalomning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qilganligini bayon qildi. Dünya osmoni bo'sh o'rin qoldirmasdan sajda qilg'uchi yoki qiyomda turg'uchi farishta bilan to'lgan. Ana shu Alloh taolaning bizning har birimizning muayyan o'rni bor degan oyatining ma'nosidir. Ibn Mas'ud radhiyallohu anhu mundaq deganligini rivoyat qilgan. Shak shubsizki, osmonlarda albatta bir osmon bor bo'lib, uningda bir g'irichmi o'rin bo'sh qolmasdan farishtalarning sajdaga qo'ygan peshonasi yoki qiyomda turgan ikki qadam bilan to'lgan. Ondan Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhu bizning har birimizning muayyan o'rni bor degan oyatni o'qigan. Said ibn Jubayrmi bu vaqtda shundoq degan. Biz haqiqatan ibodatda saf tortib turuvchilarmiz. Ya'ni taat ibodatda saf bo'lib turimiz. Alloh taolo bu surning birinchi oyatida bu vaqtda mundaq degan. Allohning amrini kutib saf bo'lib turgan farishtalar bilan qasamki, Abu Nazra mundaq deydi. Umar radhiyallohu anhu namozga takbir o'qilsa odamlarga oldini qilib turib, saflaringlarni tuz qilinglar, barobar turinglar. Alloh taolo sizlardan farishtalarning hadiyasini talab qiladi deydi. Ondan biz haqiqatan ibodatda saf tortib turuvchilarmiz degan oyatni o'qiydi va faloni arqondiroq turgan, faloni oldiroq chiqqan deb safni tuzaydi. Ondan oldiga o'tib takbir aytib namozga turadi. Buni Ibn Abu Hatim va Ibn Jarir rivoyat qilgan. Imom Muslim Huzayfa radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qilgan. Biz ya'ni Muhammad alayhissalomning ummati boshqa ummatlardan mundaq 3 ishda ortiq qilindik. Birinchi, saflarimiz farishtalarning saflariga o'xshash tuz qilindi. Ikkinchi, zaminning hamira biz uchun masjid qilindi. Uchinchi, tayammum qiluvchilar uchun zaminning hamma to'pisi pok qilindi. Biz haqiqatan Alloh tasbih aytuvchilarmiz. Ya'ni biz saf bo'lib turib Parvardigorimizga tasbih aytamiz, hamd sana aytamiz. Uni ulug'laymiz. Barliq kamchiliklardan pok deb e'tiqod qilamiz. Biz uning qullarimiz, uningga muhtojmiz. Uning oldida bosh egib turuvchilarmiz. Quraysh ahlining o'zlarida burunqilarninkidek bir ogohlantiruvchi bo'lsa edi deb orzu qilishganliklari to'g'risida. Ular hamisha agar bizda burunqilarninkidek bir kitob bo'lsa edi, albatta Allohning ixlosmand bandalari bo'ladi deydi. Ya'ni Muhammad, sen ularga payg'ambar bo'lib kelishdan ilgari ular haqiqatan o'zlarida Alloh taolaning amr farmonlarini va ilgirki ummatlarga nima ishlar bo'lganligini yetkazadigan va Alloh taolaning kitobini elib keladigan bir ogohlantiruvchining bo'lishini orzu qilishadi. Buyuk Alloh bu vaqtda mundaq deydi. Ular o'zlariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelsa, har qanday ummatga qaraganda eng hidoyat topquchi bo'lganliklari bilan qasam ichishdi. Ularga ogohlantiruvchi kelgan chaqda hidoyatdan texim yiroq bo'lishdi. Fatir surasi 42-oyat. Mening Qur'on nazil qilishim sizlarning faqat bizdan ilgirki ikki toifaga, ya'ni yahudiylar va nasoralarga kitob nazil qilingan, ularning o'qigan kitoblaridan bizning zodli xabarimiz yo'q demaslikinglar uchundir. Yoki sizlarning agar bizga kitob nazil qilingan bo'lsa, biz albatta ulardan ortiq hidoyat topgan bo'ladiq demaslikinglar uchundir. Sizlarga Parvardigoringlar tarafidan haqiqatan paket, hidoyat va rahmat nazil bo'ldi. Allohning oyatlarini inkor qilgan va ulardan yuz o'rgan kishidanmi zolim odam bormi? Bizning oyatlarimizdan yuz o'rganlarni ularning yuz o'rganliklari uchun qattiq azob bilan jazolaymiz. An'am surasi 156-157-oyatlar. Ular uni, ya'ni Qur'onni inkor qilishdi. Ular uzoqqa qolmay kufrning oqibatini biladi. Bu oyat Quraysh kofirlariga ularning g'olib va buyuk Parvardigordan tanganligi, uning payg'ambari Muhammad alayhissalomni inkor qilganligi uchun qilingan qattiq qo'rqitish va tahdiddan iboratdir. Bismillahirrohmanirrohim. Bizning payg'ambar bandalarimiz haqidagi so'zlarimiz oldin ola aytilgan, ular cho'qim nusrat topquchilardir. Bizning qo'shonimiz cho'qim g'alaba qiluvchilardir. Ular yana Makka kuffarlaridan vaqtliq yuz o'rib turgan.
Ularga azab nazil bo'lgan chaqda ko'rgan. Ularmi uzun qalmay kufrning oqibatini ko'rdi. Ular azabimizning baldir nazil bo'lishini talab qilamdi. Azab ularning ho'ylisiga tushgan chaqda ogohlantiruvchilarning atigini nima degan yomon. Ulardan vaqtliq yuz o'rib turgan. Ularga azab nazil bo'lgan chaqda ko'rgan. Ularmi uzun qalmay kufrning oqibatini ko'rdi. Sura Saffat 171-oyatdan 179-oyatgacha to'g'risida. Yardım berishga, va'da qilish va Quraysh kafirlaridan yuz o'rishga buyurish to'g'risida. Bizning payg'ambarimiz bandalarimiz haqidagi dunyo va oxiratda yaxshi oqibat payg'ambarlarga va ularga ergashganlarga bo'ladi degan so'zlarimiz ilgirki kitob Lavhul Mahfuzda oldin ola aytilgan. Alloh taolo bu vaqtda mundoq degan. Allah Lavhul Mahfuzga men va mening payg'ambarim cho'qim g'alaba qilamiz deb yozdi. Allah haqiqatan kuchlidir, g'olibdir. Mücadele Suresi 21-oyat. Şek şübhasizki biz peygamberimizge, müminlerge hayatı dünyada ve perişte, peygamber ve müminlerden bendilerinin emelleriyle guvah bulunduğun guvahçılar hazır bulunduğun günde yardım birimiz. Gafir Suresi 51-oyat. Bizden peygamber bendilerimiz hakkındaki sözlerimiz aldın ala aytilgan. Ular çoxum dünya ve ahirette nusret tapquchilardir. Yuqorida payg'ambarlarning o'zlarini inkor qilgan va o'zlariga qarshilik qilgan qavm ustidan nusrat qozonganligi, Alloh taolaning kofirlarni qanday halok qilib, mu'min bandalarini qanday qutqizganligi haqida tafsiliy bayon qilindi. Bizning qo'shonimiz cho'qim g'alaba qilguvchilardir. Ya'ni yaxshi oqibat ularga mansub bo'ladi. Ular ya'ni Makka kuffarlaridan vaqtliq yuz o'rib turgan. Ya'ni ularning sang yetkizgan arziyatlariga sabr qilib, muayyan vaqtgacha kutib turgan. Biz cho'qim kelgusida yaxshi oqibat, nusrat va zafarni sang beramiz. Ularni ko'rgin. Ya'ni ular sana muxolifatchilik qilganligi, seni inkor qilganligi uchun ularga qanday azob oqibatlarning tushadiganligiga qarab turgan, kuzatib turgan. Ularmi uzun qalmay kufrning oqibatini ko'rdi. Ya'ni Alloh taolo ularga tahdid qilish va ularni qo'rqitish yuzidan ularmi uzun qalmay kufrning oqibatini ko'rdi deydi. Ular azobimizning baldur nazil bo'lishini talab qilamdi. Ya'ni ular faqat seni inkor qilganligi, sana kafir bo'lganligi uchun azobning tez nazil bo'lishini talab qiladi. Alloh taolo haqiqatan o qilmishlari uchun ularga g'azab qiladi. Ularga tegishlik bo'lgan azobning tushirilishini tiziltidi. Mushundaq turuqliq ular kufrlik qilganligi va haddidan oshganligi uchun azob oqibatning texim baldur nazil bo'lishini talab qiladi. Azob ularning ho'ylisiga tushgan chaqda ogohlantiruvchilarning atigini nim degan yomon. Ya'ni azob ularning turalg'i joyiga tushgan chaqda ularning halok bo'ldigan bu kuni nima degan yomon. Imom Buxoriy va Muslim Anas radhiyallohu anhuning bu vaqtda mundoq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom Xaybarga adiganda yetib bordi. Yahudilar palta va kakillarni ilib chiqib, qo'shinni ko'rib Muhammad kepto, Allohning nomi bilan qasamki, Muhammad qo'shin boshlab kepto degunicha orqaga yondi. Payg'ambar alayhissalom Alloh buyukdir, Xaybar xarobilik aylandi. Biz cho'qim biror qavmning turalg'i joyiga tushgan chaqda ogohlantiruvchilarning etigini nima degan yomon dedi. Ulardan vaqtliq yuz o'rib turgan. Ularga azob nazil bo'lgan chaqda ko'rgin. Ularma uzun qalmay kufrning oqibatini ko'rdi. Bu oyatlar yuqorida o'tgan 174 va 175-oyatlar tilga ilingan bayonlarni ta'kidlaydi. Bismillahirrohmanirrohim. Qudrat egisi bo'lgan Parvardigoring ularning sifatlaganlaridan pokdir. Payg'ambarlarga salom bo'lsin. Jami hamd sana olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Sura Saffat 180, 181, 182-oyat to'g'risida. Büyük ve yüksek Allah bu ayetlerde özünün barlıq, kemçilliklerden xali işkellikini, özünü ulug'laydiganligini ve haqni inkar qiluvchi, haddidan oshquchi zalimlarning chablag'an bo'xtonlaridan o'zining pok ekanligini bayon qiladi. Allah ularning bo'xton so'zlaridan yuksak darajada ustundir, pokdir
ve uluğdur. Şoň büyük ve yüksek Allah mundaq deydi. Kudret egisi bolgan, yani yanılmaz kudret egisi bolgan Perverdigarın ularning sübetli degenleriydin, yani şu yalganny toğuçy hädin aşqçylarynyň yalgan sözleriydin paktur. Peygamberlere salam bolsun. Yani ularning öz Perverdigary haqqında kılgan sözleri sağlam, toğra ve hakiki bolganlyk üçün dünya ve ahiretde ularga Allah Taalanyň salamlary bolsun. Cümle hamdü sana alemlerinin Perverdigary Allah hastur. Yani dünya ve ahirette her kandak ahval astıda cümle hamdü sana Allah Taala hastur. Tesbih etiş Allah Taala barlıq noksanlardan pak degen ma'nini ifadeleydiganligi üçün bu orunda ve Kur'andaki nurgun orunlarda tesbih bilen hamdü sana bir yerde bayan kılındı. Şoň Allah Taala mundaq deydi. Kudret egisi bolgan Perverdigaryň ularning sübetlegenleriydin paktur. Peygamberlerge salam bolsun. Cümle hamdü sana alemlerinin Perverdigary Allah hastur. Said ibn Abu Aruba Qatada'dan Peygamber aleyhisselamның mundaq degenligini rivayet qıldı. Eger maňa salam yollasaňlar, başga peygamberlergem salam yollanglar. Men şu peygamberler içideki bir peygambermen. Bu hadisni İbn Jarir ve İbn Abu Hatim şundaq rivayet qılgan. İmam Abu Muhammed Bagavi tefsir kitabında Ali radıyallahu anhu'nun mundaq degenligini rivayet qıldı. Kimki kıyamet günü toluq ejirge erişini arzu qılsa, onun yığılış ağırlaşqanda deydigan ahirki sözü kudret egisi bolgan Perverdigarın ularning sübetlegenleriydin paktor. Peygamberlere salam bolsun. Cümle hamdü sana alemlerinin Perverdigar Allah hastur degende ibaret bolsun. Yığılışның kefareti hakkında nurgun hadisler rivayet kılıngan. Mesela ey Allah, men seni barlıq kemçiliklerden pak dep bilemen. Sana hamdü sana eytimen. Senden başka hiç ma'bud berhaq yoktur. Günahlarım üçün senden mağfiret talep kılımen ve sana tövbe kılımen. Allah Taala'ga maňlarça şükür bolsun. Şunun bilen Saffat suresinin tefsirisi tügde. Pak ve yüksek Allah her işinin hakkiyetini obdan bilgiçidir. Bismillahirrahmanirrahim. Sad suresi Mekke'de nazil bolgan 88 ayet. Nayet şefqatlik ve mehriban Allah'ın ismi bilen başlayman. Sad şanlı Kur'an bilen qasam ki bu Kur'an hakikaten möcizdir. Belki kafirlar imandan baş tartmakta ve Resulullah'a muhalefetçilik kılmakta. Ulardan ilgiri küfür tüpeylidin nurgun ümmetlerini halak kıldık. Ular azapını körgende feryat kıldı. Halbuki bu kaçıdığan vakit emes. Sürü-Sad 1, 2, 3 ayet doğrusuda. Özüp okulgan ilipbe harfleri hakkında Bakara suresinin 5'de tefsili bayan kılıngan. Bu yerde kayıt toxtalmaymiz. Şanlı Kur'an bilen qasamki, yani bendiler üçün vez nasihatni, onlarning dünya ve ahiretlik menfaatini öz içige algan Kur'an bilen qasamki. İbn Abbas radiyallahu anhuma, Said ibn Cübeyr, İsmail ibn Abu Halid, ibn Abu Uyeyne, Abu Hüseyin, Abu Salih ve Sudi qatarlıklar bu ayetni şan şereflik ve yuqur mertebelik deb tefsir kıldı. Yani bu Kur'an şallık bolgan vez nasihatni, özini agahlandırışni öz içige algan kitaptır. Yuqurdaki qasamning cevabı Allah Taala'nın ular, yani cemaatlerden peygamberlerini inkar kılmagan birimi yok. Şunun üçün ularga mening azabım tegishlik boldi degen ayetide ifadelendi. Qatada bu ayetning cevabı belki kafirlar imandan baş tartmakta ve Resulullah'a muhalefetçilik kılmakta degen ayette ifadelendi dedi. İbn Jarir bu qarashqa qoşuldu. Belki kafirlar imandan baş tartmakta ve Resulullah'a muhalefetçilik kılmakta. Yani şüphesiz ki bu Kur'an'da vez nasihat aldığan kişi üçün ibret aldığan kişi üçün ibret var. Lekin kafirlar onundan paydalanmadı. Çünkü onlar imandan baş tartmakta. Yani çoğunçılık ve kızıqqanlık kılmakta. Resulullah'a muhalefetçilik kılmakta. Yani peygamberge karşılık boyun tavlık ve bölgünçülük kılmakta. Allah Taala peygamberlerge karşılık kılganlığı
va osmondan nozil bo'lgan kitoblarni inkor qilganligi sababi bilan halok qilingan ilgirki ummatlarning halokati orqali ularni qo'rqitib mundoq deydi. Ulardan ilgari kufr tufaylidan nurg'un ummatlarni halok qildik. Ular azobni ko'rganda faryod qildi. Ya'ni ularga azob kelganda ular noli faryod qildi va Alloh taologa yilindi. Ularning bu nala faryodlari ular uchun foyda bermadi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ular bizning azobimizning kelganligini his qilgan chaqda hushtumtut qochdi. Farishtalar ularga masxir qilib aytdi. Qochmanglar va yashab turmushinglarga, turalg'u joyinglarga qaytinglar. Sizlardan muhim ishlarda maslahat so'ralishi mumkin. Anbiya surasi 12-13-oyat. Abu Davud Tayalisi Tamimning mundoq deganligini rivoyat qildi. Men Ibn Abbas radhiyallohu anhumadan Alloh taolaning ular azobni ko'rganda faryod qildi, halbuki bu qochadigan vaqt emas degan oyatining ma'nosi haqida so'radim. U bu nol faryod qildigan azobdan qochib qutulg'ili bo'lgan vaqt emas deganlik bo'ladi deb javob berdi. Muhammad ibn Ka'b Alloh taolaning ular azobni ko'rganda faryod qildi, halbuki bu qochadigan vaqt emas degan so'zi haqida mundoq deydi. Ular dunyoga qaytish imkoniyati yo'q vaqtda tavhid bilan faryod qiladi va darhol bir-biriga tavba qilishdan nasihat qilishidi. Qatada mundoq deydi. Ular azobni ko'rgan vaqtda tavba qilishga oldirishidi. Ular azobni ko'rganda faryod qildi. Halbuki bu qochadigan vaqt emas. Mujohid bu qochadigan vaqt emas, nol faryod foyda beradigan vaqt emas dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Ularga o'zlarining ichidan bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelganligiga ular hayron qilishdi. Kafirlar aytdi: "Bu bir yolg'onchi sehrgardir. U nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish." Ularning, ya'ni Qurayshning kattalari so'rinlaridan qo'zg'olib chiqib aytdi: "Sizlar meninglar, ma'budlaringlarga ibodat qilishda ching turinglar. Bu haqiqatan bizdan iroda qilinadigan bir ishni, ya'ni Muhammad sizlarni dininglardan tandirib, sizlarga o'zining ustunlik qozonishini iroda qildi. Buni biz boshqa bir dindan, ya'ni Nasara dindikilardan anglamadik. Bu faqat o'ydirmadir. Qur'on bizga nazil bo'lmay, uningga nazil bo'ldimi? Balki ular mening zikrim, ya'ni Qur'ondan shaktidir. Balki ular texe mening azobimni tetig'ini yo'q. Yoki ularda g'olib, nihoyatda karimlik Parvardigoringning rahmatining xazinalari bormi? Yoki ular osmonlarning, zaminning, ularning orasidagi narsalarning podshohligiga egami? Agar ular ega bo'lsa, ular o'zlarini osmonga elib chiqadigan shotlarga chiqsin. Ular Rasulullohga qarshi jamoalardan uyushgan, mag'lub qilinadigan qo'shindir. Sura Sad 4-oyatdan 11-oyatgacha to'g'risida. Mushriklarning payg'ambarlik, tavhid va Qur'ondan hayron qilishi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda mushriklarning payg'ambar alayhissalomning xush xabar berguchi va ogohlantiruvchi qilib avatilganligiga hayron qolganligidan xabar berib mundoq deydi. Ularga o'zlarining ichidan bir ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar kelganligiga ular hayron qilishdi. Ya'ni ular bu payg'ambarning o'zlariga o'xshash inson ekanligidan hayron qilishdi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi: insonlarning biriga, ya'ni Muhammad alayhissalomga, insonlar, ya'ni kafirlarni Allohning azobidan ogohlantirgan, mu'minlarga Parvardigoringning dargohida qilgan yaxshi amallari uchun yuqori o'ringa erishadiganligi bilan xush xabar bergin deb vahiy qilganligimizdan ular ajablanamdi. Kafirlar bu haqiqatan oshkor sehrgardir dedi. Yunus surasi 2-oyat. Kafirlar aytdi: "Bu bir yolg'onchi sehrgardir. U nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Ya'ni u ma'bud birdir. Uningdan boshqa ma'bud barhaq yo'qdir" demdi. Mushriklar buni inkor qildi. Ular Alloh taologa qilgan
şirklerini tashlashga buyurilganligidan ajablendi. Chunki ular butlarga ibodat qilishda ota-bobolarining izidan mangan, shirklik dillariga o'rnab ketgan edi. Payg'ambar alayhissalom ularni ana shu shirkni dillaridan chiqarib tashlashga va Alloh taolani birda bilishga chaqirgan. Ular buni nihoyatda cho'ng ish sanab hayron qilishdi. Ular o nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish dedi. Ularning ya'ni Qurayshning kattalari so'rinlaridan qo'zg'olib chiqib etdi. Ya'ni ularning cho'nglari, yetakchilari va boshliqlari mundaq deyishdi. Sizlar meninglar, ya'ni dininglarni davomlashtiringlar. Ma'budlaringlarga ibodat qilishda ching turinglar. Ya'ni Muhammad sizlarni chaqirgan tavhidni qabul qilmanglar. Bu haqiqatan bizdan iroda qilingan bir ish. Bu oyatning ma'nosi haqida Ibn Jarir mundaq deydi. Haqiqatan Muhammad bizni bu tavhidga chaqirish orqali ustonlardan shon sharaf va ustunlik qozonishni o'ziga sizlardan bo'lgan bir turkum agashkuchilarning bo'lishini xohlaydi. Biz uning bu chaqiriqiga ovoz qo'shmaymiz. Bu oyatlarning nozil bo'lish sababi to'g'risida Abu Ja'far ibn Jarir ibn Abbas radhiyallohu anhumaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Abu Talib og'rib qolgan vaqtida Qurayshlik bir necha kishi uning oldiga kirib keldi. Ularning ichida Abu Jahlmi bor edi. Ular qarindishning o'g'li haqiqatan ilohlarimizni tillaydi, uni qiladi, buni qiladi, undoq deydi, bundoq deydi. Uningga odam avatli to'sqan bo'lsang ekan dedi. Shun bilan Abu Talib payg'ambar alayhissalomga odam avatib uni chaqirtib keldi. U uy kirganda ular bilan Abu Talibning oraliqida bir kishi o'ltiruvdak o'rin bor edi. La'nati Abu Jahl payg'ambar alayhissalomning Abu Talibning yonida o'ltirib qilishidan, shun bilan uning Abu Talibning mehribonlik ko'rsatishidan ansirab, nihoyat chaqqonlik bilan o bo'sh o'rinda o'ltirib oldi. Payg'ambar alayhissalom tag'isining yonida o'ltiruvdak o'rin topolmadi-da, bo'sog'itla o'ltirdi. Abu Talib uningga "Ey qarindishimning o'g'li, qavming ustundan shikoyat qilyotdi. Ularning deycha sen ularning ilohlariga til tekkizib bir narsalarni deydi ekansan" dedi. Shuning bilan shikoyat qilib kelganlarmi uning ustidan bir muncha gaplarni qildi. Payg'ambar alayhissalom tag'isiga "Ey tag'a, shubsizki men ularning faqat bir so'zni deyishini, buning bilan butkul arablarning ularga agishishini va ajamlarning ularga jizya to'lashini iroda qildim" dedi. Ular uning so'zidan cho'chib ketdi. Ular bir so'z, bizning jinimizni iroda qil jinimizni atang uchun fido bo'lsin. 10 so'z bo'lsin bo'ladi. U qaysi so'z dedi. Abu Talibmo "Ey qarindishimning o'g'li, u qaysi so'z" dedi. Payg'ambar alayhissalom Alloh taoladan boshqa hech iloh yo'qdir degan so'zdir dedi. Ular huduqqan va kiyimlarini qiqishgan holatda o'rinlaridan turib ketib, o nurg'un ilohlarni bir iloh qilmoqchimi? Bu haqiqatan g'alati ish deydi. Shuning bilan bu oyatdan boshlab toki balkim texa ular mening azobimni tetig'ini yo'q degan oyatgacha nazil bo'ldi. Bu hadisni Imom Ahmad va Nasa'iy qatorliqlar rivoyat qildi. Buni biz boshqa bir dindan, ya'ni Nasara dindikilardan anglamadik. Ya'ni Muhammad bizni chaqirayotgan narsa tavhidni biz oxirgi din, xristian dindikilardan anglamadik. Avfi ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Mushriklar agar bu Qur'on haq bo'lgan bo'lsa, albatta Nasaralar bizga bu Qur'on haqida xabar qilgan bo'ladi dedi. Bu faqat o'ydirmadir. Bu oyatning ma'nosi ne Mujahid va Qatada bu faqat yolg'ondir deganlik bo'ladi dedi. Qur'on bizga nazil bo'lmay, uningga nazil bo'ldimi? Ya'ni ular Qur'on Karimning ularning ichidan faqat Muhammad alayhissalomga nazil bo'lishini nihoyat yiroq sanadi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Ular bu Qur'on nimishqa ikki shahar, ya'ni Makka bilan Toif odamlaridan bir katta odamga nazil qilinmadi deydi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'sini haq berib ish qilsin deb, ularning ba'sining darajasini ba'sidan ustun qildik. Zuhruf surasi 31-32 oyatlar.
Shuning uchun ular o'zlarining ichidan payg'ambar alayhissalomga Qur'onning nazil bo'lishini yiroq sanab, o'zlarining naqadar nodon va aqlning kam ekanligini ko'rsatib beradigan bu so'zni qildi. Balki ular texe mening azobimni tetig'ini yo'q. Ya'ni ular mushundoq bema'ni so'zni deyishidi. Chunki ular bu so'zni qilgan vaqtgacha Alloh taolaning azob oqibatini tetig'ini yo'q. Ular degan so'zlarining va inkor qilgan narsalarning oqibatini kelgusida jahannam o'tiga qattiq ittirilgan chog'da cho'qim biladi. Alloh taolo keyingi oyatlarda o'z zotidan bayon qilib mundoq deydi: Alloh taolo o'z mulkini tasarruf qilg'uchidir, xohlaganini qilg'uchidir. Kimga nimani berishni xohlasa, shuni beradi. Xohlagan kishini aziz qiladi, xohlagan kishini xor qiladi, xohlagan kishini hidoyat qiladi, xohlagan kishini ozdiradi. Bandalaridan xohlagan kishiga o'z amri bilan vahiy qiladi. Xohlagan kishining qalblarini pechatlab o'tadi. Ondan uni Alloh taoladan boshqa hech kim hidoyat qila olmaydi. Shak shubsizki, bandalar hech bir ishga iqtidorchilik qila olmaydi. Ular podshohlikni tasarruf qilishda zarrachilik huquqi bo'lmaydi. Hatto ular qilchilik bu narsaga ega bo'la olmaydi. Alloh taolo shun ularni ayblab mundoq deydi: yoki ularda g'olib nihoyatda karamlik Parvardigorning rahmatining xazinalari bormi? Ya'ni Alloh taolo tangdasiz g'olib va karamlik, xohlagan kishiga xohlagan narsani berguchi zotdir. Alloh taolo bu vaqt mundoq deydi: yoki ularning podshohlikdan nasibasi bormi? Hech qanday nasibasi yo'q. Agar bo'ldigan bo'lsa, ziyod bexillikdan ular kishilarga qilchilik narsa bermaydi. Yoki ular Alloh o'z fazlidan kishilarga bergan narsaga, ya'ni Muhammad alayhissalomga berilgan payg'ambarlikka hasad qilishamdi. Biz haqiqatan Ibrohim avlodiga kitob, hikmat berdik va ularga buyuk podshohlik berdik. Ular, ya'ni Yahudilarning ichida uningga, ya'ni Muhammad alayhissalomga iymon etganlarmi bor? Uningdan yuz o'rganlarmi bor? Ularga ularning kufriga jazo berishi jusidan jahannamdan yinib turgan o'ti yetarlikdir. Nisa surasi 53-oyatdan 55-oyatgacha. Agar Parvardigorimning rahmat xazinalari sizlarning qo'linglarda bo'lsa, chiqimdan, ya'ni tugab ketishdan qo'rqib, cho'qim bexillik qilatdinglar. Inson bexil keladi, degin. Isro surasi 100-oyat. Bu oyatlarning hammasida kafirlarning qilmishlari ayblandi. Chunki ular Muhammad alayhissalomning payg'ambarligini inkor qildi. Alloh taolo Salih alayhissalomning qavmining uningga aytgan so'zlaridan xabar berib mundoq deydi: Aramizdan uningga vahiy nazil qilindimi? Hargiz undoq emas. U yolg'onchidir, mutakabbirdir. Ular ata, ya'ni oxiratda kimning yolg'onchi, mutakabbir ekanligini biladi. Qamar surasi 25-26-oyatlar. Yoki ular osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning podshohligiga egami? Agar ular ega bo'lsa, ular o'zlarini osmonga olib chiqadigan sho'tlarga chiqsin. Ya'ni agar ular shu podshohlik bo'lsa, ular o'zlarini osmonga olib chiqadigan sho'tlarga chiqsin. Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujohid, Said ibn Jubayr, Qatada va boshqalar bu oyatning ma'nosi osmonga ulashadigan yo'llarni topsin deganlik bo'ladi dedi. Zekhak bu 7-osmonga chiqsin deganlik bo'ladi dedi. Ular Rasululloh qarshi jamoalardan uyushgan, mag'lub qilinadigan qo'shindir. Ya'ni ana shular haqqa agishishdan cho'ngchilik qilib, iymondan bosh tortgan va payg'ambarga qarshilik qilgan qo'shindir. Ular kelgusida xuddi ulardan ilgirki payg'ambarlarni inkor qilib halok qilingan jamoalarga o'xshash mag'lub qilindi va halok qilindi. Alloh taolo bu vaqtda bunday deydi: Toki ular biz Muhammad ustidan g'olib qavmimiz demdi. Mushriklar to'pi mag'lub qilindi, orqa qarab qochdi. Hargiz undaq emas. Ya'ni ularga beriladigan azob bo'la emas. Qiyomatda ularga azob qilinish va'da qilingan vaqtdir. Qiyomat texmi qiyindir, texmi jafoliqdir. Qamar surasi 44-oyatdan 46-oyatgacha. Bismillahirrohmanirrohim. Ulardan, ya'ni Quraysh mushriklaridan ilgari Nuh qavmi
Ad qavmi va qo'zuqlar egisi Fir'avn qavmi payg'ambarlarini inkor qildi. Samud qavmi, Lut qavmi va aykiliklar, ya'ni Shuayyib alayhissalom qavmimi payg'ambarlarini inkor qildi. Ana shular payg'ambarlarga qarshi uyushgan jamoalar edi. Ular, ya'ni jamoalardan payg'ambarlarni inkor qilmagan birimi yo'q. Shuning uchun ularga mening azobim tegishli bo'ldi. Bular, ya'ni Makka mushriklari faqat bir ovoz, ya'ni birinchi qaytimliq surnilar kutdi. U qaytlanmaydi. Ular masxir qilish yo'li bilan Parvardigorimiz, sen bizga azobdan va'da qilgan nisibimizni bizga balduroq qiyomat kunidan ilgari bergin deyishdi. Sura Sad 12, 13, 14, 15, 16 oyat to'g'risida. Allah qilingan burunqi qavmlardan ibrat elish to'g'risida. Allah Taala bu oyatlarda ilgirki ummatlarning payg'ambarlarga qarshilik qilishi va payg'ambarlarni inkor qilishi sababidan ularga tushgan musibat va azob oqibatlardan xabar qildi. Ularning qissasi bundan ilgari nurg'un o'rinlarda tafsiliy bayon qilindi. Ana shular payg'ambarlarga qarshi uyushgan jamoalar edi. Ya'ni sizlarga qaraganda ularning kuch-quvvati, mol-mulki va avlodlari ko'p edi. Bularga Parvardigorning azobi kelganda, o narsalari ulardan Alloh taolaning azobidan hech bir narsani to'sib qola olmadi. Ular, ya'ni jamoalardan payg'ambarlarni inkor qilmagan birim yo'q. Shuning uchun ularga mening azobim tegishli bo'ldi. Xitob qilinuvchilarning uningdan qattiq ibrat olish uchun burunqilarning halok qilinish sababining ularning payg'ambarlarni inkor qilganligi ekanligi ko'rsatib berildi. Bular, ya'ni Makka mushriklari faqat bir ovoz, ya'ni birinchi qaytimliq sunnalar kutdi. U qaytlanmaydi. Malik Zayd ibn Aslamning undaq deganligini rivoyat qildi. U ovoz ikkinchi qaytim qaytlanmaydi. Ya'ni ular qiyomatning tuyuqsiz kelishini kutdi. Qiyomatning alomatlari allburun kelib bo'ldi. Ya'ni qiyomat yaqinlashdi. Bu ovoz qiyomatga chilingan sur ovoz bo'lib, Alloh taolo İsrafil alayhissalomni surni so'zib chilishga buyurdi. Shuning bilan Alloh taolo saqlagan kishidan boshqa osmon va zamin ahlidan hech kim qolmay qattiq qo'rquv ichida qoladi. Ular masxir qilish yo'li bilan Parvardigorimiz, sen bizga azobdan va'da qilgan nisibimizni bizga balduroq qiyomat kunidan ilgari bergin deydi. Bu Alloh taolo tarafidan mushriklarning o'zlariga tegishli bo'lgan azobining baldur kelishini tilab qilgan duosini ayblashdan iboratdir. İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Zakhak, Hasan va bir qancha kishi ular azobning baldur kelishini so'radi dedi. Qatada yuqoridagilarning so'ziga o'z vaqtida ular agar bu, ya'ni Qur'on sening tarafingdan nozil bo'lgan haqiqat bo'lgan bo'lsa, osmondan ustimizga tosh yog'dirgan yoki bizni qattiq azob bilan jazolagan degan so'zni qilgan. Anfal surasi 32-oyat deb qo'shib qo'ydi. Ba'zi tafsirshunaslar mushriklar agar jannat haqiqatan bor bo'lsa, jannatdagi nesimalarimiz balduroq berilsin deb uningga bu dunyoda erishishni so'rashdi. Ularning bu so'zi keldigan azobni masxir qilish va uni inkor qilish uchun deyilgan. Ibn Jarir mundaq deydi: ular dunyodagi o'zlariga tegishli bo'lgan yaxshi yomonliklarining balduroq bo'lishini so'rashdi. Uning bu so'zi muvofiqdir. Zakhak va Ismoil ibn Abu Xolidlarmo uning yaqin kelgan so'zini bayon qildi. Ular bu so'zni masxir qilish va azobni yiroq sanash yuzidan degan edi. Alloh taolo payg'ambar alayhissalomni ularning kelgan aziyatlarga sabr qilishga buyurdi. Sabr qilsa oxirgi nusrat va utuqning uningga mansub bo'lganligidan xabar berdi. Bismillahirrohmanirrohim.
Ularning so'zlariga sabr qilgin. Dinda kuchlik bandimiz Davudni eslagin. U haqiqatan Allohga itoat qiluvchi edi. Biz haqiqatan tog'larni Davudga bo'ysundirib berdik. Ular Davud bilan etigini oqshimi tasbih aytadi. Qushlarni uningga bo'ysundirib berdik. Ularmı taraf-tarafdan toplanib Davud bilan billa tasbih aytadi. Tağlarning, qushlarning hammasi Allohga itoat qiluvchidir. Davudning saltanatini kuchaytirdik. Uningga hikmat va hamma odam tushunadigan ro'shan so'z iboralarini ato qildik. Sot 17, 18, 19, 20 oyat to'g'risida. Davud alayhissalom to'g'risida. Allah Taala bendisi ve peygamberi Davud aleyhisselam hakkında toxtaldı. O hakikaten bilimlik ve iş emelde kabiliyetli idi. Qatada Davud aleyhisselam'a ibadet kılışta, güç kuvvet, İslam'ın düşünüşte çoğunqur ilim verilgen dedi. Hadislerde kilişçe Davud aleyhisselam keçinin 3'ten birini ibadet bilen ötküzetti. Ömrünün yerimini roz tutuş bilen ötküzgen idi. İmam Buxari ve Müslim Peygamber aleyhisselamның bu vaqtda mundaq deganligini rivayet qildi. Allah Taalaga eng suyumlik bolgan namaz Davud aleyhisselamның namazıdır. Allah Taalaga eng suyumlik bolgan roza Davud aleyhisselamның rozasıdır. O keçinin 20-ci uxlaydı. Qalgan 20-nin 3'tün 2'sida namaz oquydu. 3'tün 1'ida yana uxlaydı. Bir kuni roza tutub, bir kun tutmaydı. Düşman yo'liqsa qaçmaydı. O hakikaten Allah Taalaga naiti yaxshi itoat qiluvchi edi. Yani o barliq ishlarida Allah Taalaga yuzlanadi. Biz hakikaten tog'larni Davudga bo'ysundirib berdik. Ular Davud bilan etigini oqshimi tasbih aytadi. Yani hakikaten Allah Taala tog'larni kun chiqqan va kun patgan vaqtda Davud alayhissalom bilan birga tasbih aytishga bo'ysundirib bergan edi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: "Ey tağlar, ey quşlar, Davud bilan birlikte tasbih aytinglar" dedik. Saba suresi 10. oyatning bir qismi. Yani quşlarmı Davud aleyhisselam bilan tasbih aytgandek tasbih aytadi. Agar qushlar havoda uchib ketib, uning zaburni yiqimli ovoz bilan qiroat qilib tasbih aytayotganligini anglasa, u yerdan uchib ketolmay havoda to'xtab, uning bilan birga tasbih aytadi. İbn Jarir Abdullah ibn Haris ibn Nevfel'nin mundaq deganligini rivayet qildi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma chashka namozini o'qimaydi. Men uni Ummu Hanining qishiga ilib kirib, siz menga deb berganingizni buningam deb bering dedim. O mundaq dedi: Payg'ambar alayhissalom Makka fath qilingan kuni uyimga kirib, meni bir chelak suv va bir parcha raq tayyorlashga buyurdi. O shu raq bilan aramizni to'sib yuyindi. Ondan yig'ilib qolgan suvni uyning atrofiga chashdi. Ondan 8 rakat namoz o'qidi. Shu vaqtda chashka vaqti edi. O namozning qiyomi, rukusi, sajdasi va tashahhudlarini uzun qisqalikda asosan bir-biriga o'xshash edi. İbn Abbas radhiyallohu anhuma uydan chiqib ketib, men Qur'onning o beshidan bu beshigacha o'qib, chashka vaqti namozini bilmagan edim, faqat amdil bildim. Ular Davud bilan atigini oqshimi tasbih aytadi degan oyatni o'qib, ishroq namozini qani deydim dedi. Shundan keyin o chashka namozini ishroq namozi deydigan bo'ldi. Qushlarni uningga bo'ysundirib berdik. Ularma taraf-tarafdan toplanib Davud bilan birga tasbih aytadi. Havoda to'xtab turib tasbih aytadi. Tog'larning, qushlarning hammasi Allah Taalaga itoat qiluvchidir. Ya'ni Allah Taala itoat qiluvchi Davud alayhissalomga akshi tasbih aytquchidir. Said ibn Jubayr, Qatada ve Malik qatorliqlar Zeyd ibn Aslam ve ibn Zeydning mundaq deganligini rivayet qildi. Tağlarının, quşlarının hammasi Allah'a itoat qiluvchidir. Yani Allah Taalaga bo'ysunuvchilardir. Davudning saltanatini kuchaytirdik. Yani biz uningga podshohlarning hayoti tushadigan, barliq narsalar to'liq qilingan mukammal bir podshohlikni ato qildik. İbn Abu Najih Mujahidning mundaq deganligini rivayet qildi. Davud alayhissalom dunyo ahli ichidagi eng kuchli podshoh edi. Onunğa hikmet ato qildik. Mujahid bu oyatning ma'nosi haqida mundaq dedi. Yani onunğa tushuncha va
aql idrak ato qildik. Qatada mundaq dedi. Allah Taalaning kitobi va u kitobga ergashuvchilarni ato qildik. Sudi hikmat, ya'ni payg'ambarlik ato qildik dedi. Va hamma odam tushunadigan ro'shan so'z iboralarini ato qildik. Qozi Shurayh va Sha'bi ro'shan so'z ibораlar degandan guvohchilar va qasamlar ko'zda tutiladi dedi. Qatada da'vogar ikki guvohchi lozim yoki ustidan da'vo qilinguchi bir qettim qasam qilishi lozim. Mana bu payg'ambarlarning, mu'minlarning va solih kishilarning haqqi bilan nohaqni o'ttirsin ayirgan ro'shan so'z iboralaridir. Unda qilish bu ummatning qiyomatgachilik bo'lgan hukmidir dedi. Abu Abdurrahman Sulaymimo mushning o'xshash dedi. Mujohid va sudiylar bu oyatdan hukmni to'g'ri qilish va uni tushunish ko'zda tutiladi dedi. Mujohid yana u so'z va hukmda haq nohaqni ayirishdir dedi. Bu so'z yuqoridagilarning so'zlarining hammasini o'z ichiga oladi. İbn Jarirmo bu qarashga qo'shildi. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, da'vo qiluvchilarning qissasi sana yetdimi? O'z vaqtida ular Davud ibodat qilayotgan masjidning temidan ortilib tushdi. Ayni vaqtda ular Davudning yoniga kirdi. Davud ulardan qo'rqdi. Ular Davudga qo'rqmagan, biz bir-birimizga chiqilgan ikki da'vogarmiz. Bizning oramizda adillik bilan hukm qilgan, nohaq hukm chiqarmagan, bizni to'g'ri yo'lga boshlagan dedi. Ularning biri shubhisizki, mening bu qarindishimning 99 sog'lig'i bor. Mening bir sog'lig'im bor. Qarindishim u bir sog'liqni menga bergan deydi. Aramizda bu to'g'riliq munozir bo'lib, u meni so'zda yengib qo'ydi dedi. Davud aytdi, u sening sog'lig'ingni o'zining sog'liqlariga qo'shilishni talab qilib, rostda seni bo'za qilibdi. Nurg'un sheriklar yanala do'stlar shubhisizki bir-biriga chiqildi. Faqat iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarla bir-biriga chiqilmaydi. Bular azdur. Davud bizning uni sinaganligimizni bildi. Parvardigordan mag'firat talab qildi. Sajdaga bordi. Allohga tavba qildi. Biz uning xatoligini afv qildik. U bizning dargohimizda albatta yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Sursat 21-oyatdan 21, 22, 23, 24, 25 oyat to'g'risida. Ikki da'vogarning qissasi to'g'risida. Tafsirşünaslar bu oyatlar haqida ko'pincha Bani Isroilga doir qissalardan ilingan bir qissani bayon qildi. Bu qissada agishga tegishlik birormi sog'lom hadis yo'q. İbn Abu Hatim bu vaqtda Yazid Raqqashi orqali Anas radhiyallohu anhudan bir hadis rivoyat qilgan. Gerçi Yazid yaxshi kishilardan bo'lsa-mu, lekin u hadisshunoslarning ko'z qarashida rivoyat qilgan hadis ojiz hisoblanadigan kishilardandir. Shunga bu qissani o'qib qo'yishga bo'ladi. Uning to'g'ri xatoligini Alloh taolaning o'zi bilguchidir. Shubhisizki Qur'on haqdir. Uning ichidagi narsalar ham haqdir. Davud ulardan qo'rqdi. Ya'ni uningda qo'rqish yuz bergan edi. Chunki u masjidda bo'lib, masjid uning qorosidagi eng yaxshi o'rinda edi. Shu kuni u o'zining qishig'iga hech kimning kirmasligini jekilgan edi. O ikki kishining masjidning temidan ortilib o'zining qishiga tushayotganligini ko'rdi. O ikki kishi o'zlarining da'vosini so'rab qo'yish uchun Davudni oraga ilib oldi. Aramizda bu to'g'riliq munozir bo'lib, u meni so'zda yengib qo'ydi. Ya'ni so'zda mendan ustun keldi. Davud bizning uni sinaganligimizni bildi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhumaning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Ya'ni biz uni sinadik. Parvardigordan mag'firat talab qildi. Sajdaga bordi. Ya'ni sajda qildi. Allohga tavba qildi. Biz uning xatoligini afv qildik. Ya'ni uningdan sodir bo'lgan xatolik haqiqatan yaxshi kishilarning yaxshiligi, Alloh taologa yaqin bandalarning yomonligi hisoblandi degan jumlaning ichiga kirdi. Sad surasining sajdasi to'g'risida. Sad surasining sajdasi vojib sajdalardan emas, balki u shukr ado qilish sajdasidir.
imom Ahmad ibn Abbas radhiyallohu anhumanın bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Sad surasiga sajda vojib sajdalardan emas. Men payg'ambar alayhissalomni o surda sajda qilayotganligini ko'rdim. Bu hadisni imom Buxoriy, Abu Davud, Tirmizi va Nasa'iy qatorliqlarmi rivoyat qildi. İmam Nasa'iy yani bu ayetning tafsirida Ibn Abbas radhiyallohu anhumanın mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom bu vaqtda Sad surasida sajda qildi va Davud alayhissalom o sajdani tavba qilish yuzidan qildi. Biz bo'lsak shukr qilish yuzidan qilamiz dedi. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirisida avvomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men Sad surasining sajdasini to'g'riliq Mujohiddan so'radim. Mujohid, men Ibn Abbasdan qaysi o'rinda sajda qilding deb so'raganimda, Ibn Abbas menga Alloh taolaning Ibrohimning avlodidan Davud, Sulaymon, Ayyub, Yusuf, Musa, Harunlarni hidoyat qildik. An'am surasi 84-oyatning bir qismi. Ana shular, ya'ni mazkur payg'ambarlar Alloh hidoyat qilgan kishilardir. Ularning yo'liga ergashgan. An'am surasi 90-oyatning bir qismi. degan oyatlarni o'qimadingmi? Payg'ambar alayhissalom Davud alayhissalomga iqtido qilishga buyurilgan. Davud alayhissalom Sad surasida tilga ilingan sajdani qildi. Payg'ambar alayhissalom uningga ergishib sajda qildi deb javob bergan edi. İmam Abu Davud, Abu Said Hudri radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom munbarda turib Sad surasini o'qidi. Sajda bor yer kelganda munbardan tushib sajda qildi. Boshqalar uning bilan birga sajda qildi. Yana bir kun u yana shu surani o'qidi. Sajda kelganda kishilar sajdaga tayyorlanadi. Payg'ambar alayhissalom u haqiqatan bir payg'ambarning tavba sajdasidir. Biroq men sizlarning sajda qilishga tayyorlanayotganlarni ko'rdim dedi va munbardan tushib sajda qildi. O bizning dargohimizda albatta yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Ya'ni Davud alayhissalom tavba qilgan va podshohligida to'liq adolat yurgizganligi uchun qiyomat kuni Alloh taolo uni o'ziga yaqin bandalardan qiladi va jannatda yuqori darajalarga ega qiladi. İmam Muslim payg'ambar alayhissalomning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qiladi. Adalet yürgüzgüçiler kıyamet günü nihayet şefkatlik Allah Teala'nın 10 yeniydin nurluk munberler üsteden orunu alıdı. Allah Teala'nın her ikisi tarafi ondur. Onlar ailesilerge ve kol astedeki kişilerge adalet yürgüzgen kişilerdir. Bismillahirrahmanirrahim. Ey Davud, seni biz haqiqatan yer yuzida xalifa qildik. Kishilarning orasida adillik bilan hukm chiqargan, nafs xohishiga ergashmagan. O seni Allohning yo'lidan ozdirdi. Allohning yo'lidan ozganlar hisob kuni, ya'ni qiyomat kunini unutganliklari uchun haqiqatan qattiq azobga duchor bo'ladi. Sura Sad 26-oyat to'g'risida. Padişah va huquqdorlarga tavsiya qilish to'g'risida. Bu Alloh taolaning padişah va huquqdorlarga ularning kishilar orasida Alloh taolaning dargohidan nozil qilingan haqiqat bilan hukm qilishi va uningdan adishib ketmasligi uchun qilgan vasiyatidir. Agar ular unda qilmasa, Alloh taolaning yo'lidan gumrohlikqa chiqib ketgan bo'ladi. Alloh taolo o'zining yo'lidan ozgan qiyomat kunini unutgan kishilarga qattiq azob oqibat bilan ogohlantirish berdi. İbn Abu Hatim İbrahim Abu Zara radhiyallohu anhuning mundaq deganligini rivoyat qildi. Men samaviy kitob o'qigan edim. Valid ibn Abdulmalik menga sen haqiqatan ilgirki kitob o'qigan odamsan. Qur'onni o'qiding va tushunding. Xalifa hisobga tortilamdi deb so'radi. Men ey müminlerin halifesi sözleymo dedim.
O sözler dedi. Men müminlerin başlığı Allah Taala'nın aldıda sen hürmetlikmi yoki Davud aleyhisselammi? Şübhəsiz ki Allah Taala onunğa peygamberlik ve haliflikni bırakıp bergen. Andın kitabıda onu kelgüsi azaptan korkutup Davud seni biz hakikaten yeryüzüde halife kıldık kişilerin arasında adillik ile hüküm çıkargan nefs xahişe ergeşmegin ki o seni Allah'ın yolda azdırdı diyen dedim. Allah'ın yoldan azganlar hesap günü yana kıyamet gününü unutganlıkları üçün hakikaten qattiq azapqa duçar boludu. Sudi bu ayetni ular kıyamet günü üçün yaxşı əməllər qilishni tashlaganligi sababidan qattiq azobga duchor bo'ladi deb tafsir qildi. Sudiyning bu so'zi bu oyatning ochiq ma'nosiga uyg'undir. Bismillahirrahmanirrahim. Osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadik. O yani ularni bekor yaratilgan deb qarash kafirlarning gumonidir. Kafirlarga do'zaxdan vay. İman etgan va yaxshi amallar qilganlarni yer yuzida buzg'unchilik qilganlar bilan o'xshash qilamdiq yoki taqvodorlarni fajrlarga o'xshash qilamdiq. Bu ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun aql egallarining vaz nasihat elishlari uchun biz sana nozil qilgan muborak kitobdir. Sura Sad 27, 28, 29 ayet to'g'risida. Dunyoning yaratishning hikmati to'g'risida. Allah Taala insonlarni buhuda yaratmaganligi, ularni faqat o'ziga ibodat qilish va o'zini bor va bir deb bilish uchun yaratganligi. Ondan qiyomat kuni ularni yig'ib bo'ysunuvchiligiga savob beradiganligi, kafirni azob bilan jazolaydiganligi haqida xabar berib mundaq deydi. Osmonni, zaminni va ularning orasidagi shaylarni bekor yaratmadik. O yani ular bekor yaratilgan deb qarash kafirlarning gumonidir. Yani ular o'lgandan keyin tirilishni va oxiratni o'ylamaydi. Balki ular faqat bu dunyoga ishonadi. Kafirlarga do'zaxdan vay. Yani qiyomat kuni ularga tayyorlangan do'zaxdan vay. Allah Taala adolati va hikmati yusidan müminler bilan kafirlarning o'ttirisini barobar qilmaydiganligini bayon qilib mundaq deydi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarni yer yuzida buzg'unchilik qilganlar bilan o'xshash qilamdiq yoki taqvodorlarni fajrlarga o'xshash qilamdiq. Ya'ni biz hargiz unda qilmaymiz. Ular Allah Taolaning dargohida barobar emas. Ish shundoq ekan, bo'ysunuvchiga savob berilgan, fajrlar jazolanadigan yana bir dunyoning yo'l bo'lishi cho'qimdir. Bu aqliy hushni joyida to'g'ri ko'z qarashga ega kishilarga ahiret ve hesap gününün çokum barlıqıdan derak berdi. Biz haqiqatan haddidan oshquchi zalimning mal mulkining, farzandining, noz ne'matining ko'payayotganligini va shu holatda o'layotganligini ko'ramiz. Aksicha Allah Taolaga bo'ysunuvchining qattiq qayg'u, hasrat ichida o'layotganligini ko'ramiz. Bu ikkisiga adillik bilan, insof bilan muomala qilishda çoqum hikmet bilen iş qilguvchi, hamın bilguchi adil zarrachilikmi zulm qilmaydigan zatning hikmati barliqi cho'qimdir. Bu adillik dunyoda yuz bermasa hisob va barobarlik uchun yana bir dunyoning barliqi muayyan ishidir. Qur'on Karim to'g'ri nishonlarga va ochiq fikrlarga boshlaydiganligi uchun Allah Taala mundaq deydi. Bu ularning oyatlarini tafakkur qilishlari uchun aql egallarining vaz nasihat elishtirish uchun biz sana nozil qilgan muborak kitobdir. Bismillahirrahmanirrahim. Biz Davudga Sulaymonni ato qildik. Sulaymon nima degan yaxshi banda. U Allohga haqiqatan itoat qiluvchi edi. O'z vaqtida kechqurunlikqa uningga yaxshi yugurak otlar to'g'riladi. Sulaymon aytdi: "Men haqiqatan otlarni Parvardigorimni eslash uchun yaxshi ko'rdim. Ular
ko'zimdan g'oyib bo'lguncha ularni ko'zdan ko'chirish bilan bo'ldim. Sulaymon aytdi. Atlarni meni oldimga elib kelinglar. Atlar elib kelingandan keyin Sulaymon ularning pachoqlarini, bo'yinlarini silashga boshladi. Sura Sad 30, 31, 32, 33-oyat to'g'risida. Davud alayhissalomning o'g'li Sulaymon alayhissalom to'g'risida. Alloh taolo bu oyatlarda Davud alayhissalomga Sulaymon alayhissalomni berganligi va uni payg'ambar qilganligidan xabar qiladi. Alloh taolo bu vaqt bunday deydi: Sulaymon payg'ambarlikda, ilmda, podshohlikda otasi Davudga varislik qildi. Naml surasi 16-oyatning bir qismi. Ya'ni u payg'ambarlikda varislik qildi. U undaq bo'lmaganda Davud alayhissalomning 100 xotini bo'lib, Sulaymondan boshqa o'g'illari bor edi. Sulaymon nim degan yaxshi banda. U Allohga haqiqatan itoat qiluvchi edi. Bu Sulaymon alayhissalomga atalgan maqtash bo'lib, u Alloh taologa taat, ibodat va tavbani ko'p qiladi. O'z vaqtida kechqurunligi uningga yaxshi yuguruk otlar to'g'rilandi. Ya'ni Sulaymon alayhissalomning sultonlik davrida uning oldidan yaxshi va yuguruk otlar o'tkazildi. Mujohid bu vaqt mundaq dedi: Bundaq otlar o'rtilganda 3 putliq bo'lib, 4-putining tuyqi yerga sal tekkizib turdi. Ahli salaf ulamolaridan bir qancha kishi mushunga o'xshash dedi. Imom Abu Davud Aisha radhiyallohu anhumaning Xaybar g'azdidan keldi. İmam Abu Davud Aisha radhiyallohu anha mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom Tabuk yoki Xaybar g'azdidan keldi. Mening karotim pardalangan edi. Shamol chiqib pardaning bir tarafini ichib etdi. Shuning bilan qo'nchoqlarim ko'rinib qoldi. Payg'ambar alayhissalom Aisha bu nima dedi? Men qizlarim deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom qo'nchoqlarning orasidan yipdan to'qilgan 2 qanotli bir otni ko'rdi-da, bu nima dedi? Men u ot deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom otning ustidagi nima dedi? Men 2 qanoti deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom otning ustidagi nima dedi? Men 2 qanoti dedim deb javob berdim. Payg'ambar alayhissalom otning qanoti bo'lamdi dedi. Men Sulaymon alayhissalomning otlarining qanotlari borligini anglamdingmi dedim. Payg'ambar alayhissalom kulib ketdi. Men uning kulganidan hatto eg'iz tishlarini ko'rdim dedi. Sulaymon aytdi: Men haqiqatan otlarni Parvardigorimni aslash uchun yaxshi ko'rdim. Ular ko'zimdan g'oyib bo'lguncha ularni ko'zdan ko'chirish bilan bo'ldim. Salaf va tafsirshunos ulamolardan bir qancha kishi Sulaymon otlarni ko'zdan ko'chirish bilan bo'lib ketib, asr namozining vaqti tugab ketdi. Kesib aytish bo'ladiki, u buni qasddan qilmadi, balki unutganligidan bo'ldi. Bu xuddi payg'ambar alayhissalomning Xandak kuni Xandak ko'lash bilan bo'lib qilib, asr namozini kun o'ltirgandan keyin o'qigani bilan o'xshashdir. Xandak haqidagi bu voqea Imom Buxoriy va Muslimning bir necha rivoyat orqali isbotlangan. Shu rivoyatlardan birida Jabir radhiyallohu anhuning undaq deganligini rivoyat qilindi. Umar radhiyallohu anhu Xandak kuni kun o'ltirgandan keyin payg'ambar alayhissalomning qishig'iga kelib, Quraysh kofirlarini tillab turib: "Ey Allohning payg'ambari, men texe asr namozini o'qimasdan kun o'ltirib ketgili tasliq qildi" dedi. Payg'ambar alayhissalom: "Allohning nomi bilan qasam qilamanki, men texe namoz o'qimadim" dedi. Biz Butxon degan yerga yig'ildik. Payg'ambar alayhissalom tahorat oldi. Biz tahorat oldik. Kun o'ltirib ketgan vaqtda asr namozini o'qidik. Undan sham namozini o'qidik. Sulaymon aytdi: "Otlarni meni oldimga elib kelinglar." Otlar elib kelingandan keyin Sulaymon ularning pachoqlarini, bo'yinlarini silashga boshladi. Hasan Basri bu oyat haqida mundaq deydi: Sulaymon alayhissalom otlarga
Süleyman aleyhisselam atlarga qarab turib, Allah'ның namı bilan qasamki, sizlar meni Parvardigarımның ibadetidan yana bir qatim to'sib qo'ymanglar, dedi va ularni bo'g'izlashga buyruq qildi. Shuning bilan atlar bo'g'izlandi. Qatadami shunga o'xshash Süleyman aleyhisselam atlar qarab turib, Allah'ның namı bilan qasamki, sizlar meni Parvardigarımның ibadetidan yana bir qatim to'sib qo'ymanglar, dedi. Ularni bo'g'izlashga buyruq qildi. Shuning bilan atlar bo'g'izlandi. Qatadimi shunga o'xshash, dedi. Sudi ularning bo'yinlari va paylari qilishlar bilan chepib tashlandi, dedi. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radhiyallohu anhu ma'ning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Süleyman atlarni yaxshi ko'rganlikdan ularning yaylarini va pachoqlarini silashga boshladi. Ibn Jarirmi bu qarash qo'shildi va mundaq dedi. Süleyman alayhissalom hayvonning pachoqlarini kesib qiynamaydi va mollarini birarnimi sababsiz o'ltirmaydi. U atlarni ko'zdan kechirish bilan bo'lib ketib, namozini qazo qilib o'tganligi uchunla gunohsiz atlarni o'ltirish aqliga muvofiq emas. İbn Jarirning bu qarashni qo'llashi to'g'ri deb ketkil bo'lmaydi. Chunki Süleyman alayhissalomning shariatida shunday ahvol ostida atlarni bo'g'izlash durust bo'lishi mumkin. Bo'libmi u atlarga nazar silish bilan mashg'ul bo'lib qilish. Namozdan vaqti chiqib ketgachga Alloh taolaning roziligi uchun g'azablangan bo'lsa, shunday qilish durust bo'lishi mumkin. U Allohning roziligi uchun atlardan ayrilgan bo'lg'achqa Alloh taolo uningga analarining o'rniga ulardan yaxshi narsa bo'lgan shamolni bo'ysundirib berdi. Bu shamolning adiganlik musofasi 1 oylik, kechlik musofasi 1 oylik bo'lib, Süleymanning amri bilan Süleyman naga yo'l olsa, shu yerga qulay holda yurib ketdi. Mana bu otdan tez ham yaxshidir. İmam Ahmad va Abu Qatada Abu Dahma'ning mundaq deganligini rivoyat qildi. Biz bir sahrolik odamning oldiga keldik. O bizga Payg'ambar alayhissalom qo'limni tutib turib, Alloh taolo o'ziga o'rgatgan bilimlardan menga o'rgatishga boshladi va shaksizki sen Alloh taologa taqvodorlik qilib biror ishni Alloh uchun tashlasang, Alloh sana uningdan yaxshisini berdi degan edi, dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Biz haqiqatan Süleymanni sinadik. Uning taxti ustiga bir jasadni tashladik. Ondan u buning sinoq ekanligini bilib tavba qildi. Süleyman aytdi: "Parvardigorim, menga mag'firat qilgin. Menga mendan boshqa hech odamga muyassar bo'lmaydigan podshohlikni ato qilgin. Sen haqiqatan ko'p ato qilg'uchisan." Biz Süleyman'a shamolni bo'ysundirib berdik. Shamol Süleymanning buyrug'i bo'yicha u xohlagan tarafga larzan mang'atdi. Hamda uningga katta binolarni salalaydigan qurg'uchi va dengizlarga cho'kib unchi marjonlarni ilib chiqa oladigan g'avvos shaytonlarni bo'ysundirib berdik. Ya'ni nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Biz Süleyman'a aytdikki, bu bizning sana bergan keng atoyimiz. Onundan sen xalqan kishiga bergin yoki bermagin, bu haqda sendan hisob ilinmaydi. U bizning dargohimizda haqiqatan yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Sura Sad 34-oyatdan 40-oyatgacha to'g'risida. Alloh taolaning Süleyman alayhissalomni sinaganligi, ondan uningga alohida marhamat qilganligi to'g'risida. Biz haqiqatan Süleymanni sinadik. Uning taxt ustiga bir jasadni tashladik. Alloh taolo uning taxt ustiga tashlagan bu jasadning haqiqiy ahvoli to'g'risida to'xtalmadi. Biz Alloh taolaning uni sinab taxt ustiga jasad tashlaganligiga iymon etamiz. Uning asli mohiyatini bo'lsa bilmaymiz. Bu haqda so'zlaganlarning hammasi Isroil avlodidan qilingan rivoyatlardir. Uning rost yolg'onligini biz bilmaymiz. Ondan u bu sinoq ekanligini bilib tavba qildi. Ya'ni bu sinoqdan keyin u Alloh taologa tavba qildi. Duo qilib mag'firat tiladi.
va uningdan keyin o'ziga uningdan boshqa hech kimga muyassar bo'lmaydigan podshohlikni ato qilishni tiladi. Sulaymon aytdi: "Parvardigorim, menga mag'firat qilgin. Menga mendan keyin mendan boshqa hech odamga muyassar bo'lmaydigan podshohlikni ato qilgin. Sen haqiqatan ko'p ato qilg'uchisan." Ba'zi tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida Sulaymon mendan boshqa hech odamga muyassar bo'lmaydigan degan so'z orqali Alloh taoladan o'zidan keyin o'ziga o'xshash insonlar ichidan hech odamga muyassar bo'lmaydigan podshohlikni so'radi dedi. Bu vaqtda payg'ambar alayhissalomdan nurg'unlagan sahih hadislar rivoyat qilindi. İmam Buxoriy bu oyatning tafsirida Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundoq deganligini rivoyat qiladi. Haqiqatan oqshom jinlardan ifrit mening namozimni buzitish uchun menga etildi. Alloh taolo mening uni yangishimga imkoniyat yaratib berdi. Men uni masjidning to'riklaridan biriga bog'lab qo'yishni niyat qildim. Shunda qilgan bo'lsam, tong otganda sizlar hammanglar uni ko'rgan bo'lardinglar. Shu asnoda qarindishim Sulaymon alayhissalomning Parvardigorim, menga mag'firat qilgin. Menga mendan keyin mendan boshqa hech odamga muyassar bo'lmaydigan podshohlikni ato qilgin degan so'zni eslab bu niyatimda yondim. Ravi mundoq dedi: Ifrit rasvolarcha qo'g'landi. Bu hadisni Imom Muslim va Nasa'iy shundoq rivoyat qildi. Imom Muslim Abu Darda radhiyallohu anhuning mundoq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom namozga turdi. Biz uning Allohga sig'inib, sendan panoh tilayman da'vatqanligini, ondan 3 qatim Allohning la'nati bilan sana la'nat o'qiyman da'vatqanligini angladik. U xuddi bir narsa ilayotgandek qo'lini sunayotdi. O namoz o'qib bo'lganda biz ey Allohning payg'ambari, biz namozda sening burun bir biz anglab boqmagan so'zlarni da'vatqanligini angladik va qo'llaringni sunayotganligini ko'rdik dedik. Payg'ambar alayhissalom Allohning dushmani iblis yuzimni ko'ydirish uchun bir parcha o't yolqinni olib keldi. Men 3 qatim Allohga sig'inib panoh tilayman dedim. Ondan Allohning to'liq la'nati bilan sana la'nat o'qiyman deb 3 qatim takrorladim. U yana chekinmadi. Ondan uni tutib bog'lashni iroda qildim. Alloh bilan qasamki, qarindishim Sulaymon alayhissalomning duosi esimga kelmagan bo'lsa, u bog'langan holda tong otgan bo'lib, Madinalik bolalarning uyinchiqiga aylangan bo'ladi dedi. Biz Sulaymonga shamolni bo'ysundirib berdik. Shamol Sulaymonning buyrug'i bo'yicha u xohlagan tarafga larzan mang'atdi. Hasan Basri Sulaymon alayhissalom Alloh taolaning roziligi uchun otlarni bo'g'izladi. Alloh taolo uning o'rniga uningda yaxshi va tez yuradigan atganlik musofasi 1 oylik, kechqurunlik musofasi 1 oylik yo'lni basa oladigan shamolni bo'ysundirib berdi dedi. U xohlagan tarafga, ya'ni shaharlardan u xohlagan yerlarga bora oladi. Hamda uningga katta binolarni sala oladigan qurg'uchi va dengizlarga cho'kib unchi marjonlarni ilib chiqa oladigan g'avvos shaytonlarni bo'ysundirib berdik. Ya'ni katta saroylarni, mistin aynakdan ajoyib haykallarni, ko'ldak cho'ng ligellarni, cho'nglikdan midirlamaydigan qazonlarni yasay oladigan shaytonlarni, uningdan boshqa insonlarning qo'lidan kelmaydigan mushaqqatli ishlarni qila oladigan shaytonlarni, dengiz ostidan unchi marvoyit va dengizdan boshqa yer tepilmaydigan isil narsalarni chiqara oladigan yana bir turkum g'avvos shaytonlarni bo'ysundirib berdik. Yani nurg'un shaytonlarga ishkal silingandir. Ya'ni ulardan nurg'unlarga ishkal silingan bo'lib, ular haddidan oshgan, asiylik qilgan, ishlarga unamagan yoki qilish belgilab berilgan ishlarda bo'yin tovliq va buzg'unchilik qilganlardir. Biz Sulaymonga aytdikki, bu bizning san bergan keng atoyimiz. Uningdan sen xohlagan kishiga bergan yoki bermagin. Bu haqda sendan hisob elinmaydi. Ya'ni bu sening bizdan so'raganing bo'yicha sana ato qilingan to'liq podshohlik va mukammal sultonlikdir. Sen xohlagan kishiga bergin, xohlagan kishiga bermagin, buningdan hisob tortilmaysan. Ya'ni qanday ishni qilishni xohlasang qilgin, qanday hukm qilishni xohlasang shunday hukm qilgin. U sana durust va to'g'ri bo'ladi.
İmam Buxoriy va Muslimning rivoyat qilishicha, payg'ambar alayhissalomga buyurilgan narsani qilish Alloh taolaning buyrug'iga binoan kishilar orasida adil taqsim qilguvchi bo'lishdek, odatdagi banda sifatlik payg'ambar bo'lish bilan xohlagan beradigan, xohlagan bermaydigan, buning uchun hisobga tortilmaydigan va gunohmi yozilmaydigan podshoh sifatli payg'ambar bo'lishni tanlash ixtiyorligi berilganda, payg'ambar alayhissalom Jibril alayhissalomning maslahati bilan avvalgisini tanlagan edi. Jibril uningga kamtar bo'l degan edi. Shuning bilan payg'ambar alayhissalom avvalgisini tanladi. Chunki u Alloh taolaning dargohida qadri eng yuqori, qiyomatda eng yuksak martabaga egadir. Gerçi ikkinchisi podshoh sifatli payg'ambarlik bo'lsa-mu, u ham dunyo va oxiratda katta darajaga egadir. Shuning uchun Alloh taolo Sulaymon alayhissalomga dunyoda payg'ambarlik va podshohlikni berganligini bayon qilganda, uning qiyomat kunimi Alloh taolaning dargohida cho'ng nasibiga ega ekanligini aytdi. U bizning dargohimizda haqiqatan yaqinlikqa va yaxshi oqibatga ega bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Bandimiz Ayyubni eslagin. U o'z vaqtida Parvardigoriga iltijo qilib, shayton menga haqiqatan jafo, mushaqqat va azob yetkazdi deb nido qildi. Uningga putung bilan yerni tepgan dedik. U puti bilan yerni tepuvdi, suzuk bir buloq etilib chiqdi. Biz uningga bu yuyinsin bo'ladigan, ichsin bo'ladigan sovuq suvdir dedik. Biz uning kasal vaqtida hodisaga uchrab yo'q bo'lgan ahli avlodini yangidan berdik. Ular bilan birga bir barobar ortiq berdik. Bu bizning nozil qilgan rahmatimizdir. Aql egallar uchun vaznasihatdir. Uningga qo'ling bilan bir bog'lam cho'pni ilib, uning bilan ayolingni urg'in, qasamingni buzmag'in dedik. Biz Ayyubni haqiqatan savarchang bayqidik. U nima degan obdan banda? Haqiqatan u Allohga tavba bilan yuzlanguchidir. Sura Sad 41-oyatdan 44-oyatgacha to'g'risida. Ayyub alayhissalom to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandisi va payg'ambari Ayyub alayhissalomni uni sinash yuzidan teniga, miliga va farzandiga bergan balolarni bayon qiladi. Hatto uning tenida yuragidan boshqa yangining o'rinchilikmi saq o'rin qolmagan edi. Uning bo'lgan muhabbatini, Alloh taolo va Alloh taolaning payg'ambariga bo'lgan iymonini saqlab qolgan ayoldan boshqa dunyoda uning kesli va boshqa hajotlariga yordam tegadigan hech narsa qolmagan edi. Uning ayoli 18 yil atrofida boshqalarga ishlab pul tepib, shuning bilan Ayyub alayhissalom beqib uning xizmatini qildi. Ayyub alayhissalom undan burun meli va farzandlari ko'p ushtunkur odam edi. Keyin bularning hammasi qo'ldan ketdi. Hatto uning ahvoli shu darajaga berib yetdiki, o'zini qo'yg'ili olqonchilikla yeri qolgan edi. Ayoldan boshqa yiroq yaqinlar uni tashlab ketdi. Ayoli Alloh uningdan rozi bo'lsin, turmush ehtiyoji uchun ayrilgandan boshqa vaqtlarda uningdan kech kunduz ayrilmaydi. Ishga borganda tez qaytib keladi. Vaqt uzrab ahvol nacharlashib, taqdirga yezilg'ini tugab, vaqt to'shqanda u olimlarning parvardigori, payg'ambarlarning ma'budi bo'lgan Alloh taologa zorlanib mundoq dedi: "Haqiqatan meni bola, ya'ni qattiq kasal urib oldi. Sen eng marhamatliksan." Anbiya surasi 83-oyatning bir qismi. Bandimiz Ayyubni eslagin. U o'z vaqtida Parvardigorga iltijo qilib, shayton menga haqiqatan jafo, mushaqqat va azob yetkazdi deb nido qildi. Ya'ni tenimga jafo, mushaqqat, melim va farzandimga balolarni ilib keldi. Shu paytda eng marhamatli Alloh uning duosini ijobat qilib, uni o'rnidan turib, yerni tepishga buyurdi. U shunday qildi. Alloh taolo bir buloq chiqarib berib, uningga yuyinishga buyurdi. Bu suv uning badanidagi barliq sirtqi kasallarni saqaytdi. Ondan u yana bir yerni urishga buyurdi va yana bir buloq chiqarib berib, uningdan ichishga buyurdi. U suvni ichish bilan uning barliq ichki kasalliklar saqaydi. Salomatlikka to'liq asliga keldi. Shun Alloh taolo mundoq deydi:
Onunğa putung bilan yerini tepken dedik. O putu bilan yerini tepivdi, süzük bir bulaq etilip çıktı. Biz onunğa bu yuyunsun bolduğan, içsin bolduğan soğuk sudur dedik. İbn Cerir ve İbn Abu Hatem Enes İbn Malik radhiyallahu anhudan Peygamber aleyhisselamның mundaq deganligini rivayet qiladi. Haqiqatan Allohning payg'ambari Ayyub alayhissalom o'ziga berilgan balolar ichida 18 yil turdi. Uning yiroq yaqinlari uni tashlab ketdi. Faqat uning eng yaqin bir tuqqan qarindoshlaridan ikkili kishi qoldi. O ikkisi edigan oqshomda uni yo'qlaydi. Ikkisining biri yana biriga bilamsan, Allohning nomi bilan qasamki, Ayyub ahli jahannamdan hech kim qilib boqmagan bir gunohni qildi, dedi. Hamrohi uningga u qaysi gunoh dedi. U 18 yildan beri Alloh taolo uningga rahim qilib ishboliq bermadi dedi. O ikkisi kechqurunlikqa uni yo'qlab borgan vaqtida heliq odam o'zini bosolmay gapini Ayyub alayhissalomga da'vatdi. Ayyub alayhissalom sening nim da'vat qilganligingni bilmayman. Haqiqatan Alloh taolo biladiki, men talash tartish qilib deb Alloh taoloni zikr qilgan ikki odamning yenidan o'tgan va uyimga berib ularning haqqi bo'lmagan ishda Alloh taoloni zikr qilganligini yomon ko'rib, ularning gunohi uchun kafarat bergandan boshqa gunoh bo'lg'idek ish qilganim yo'q dedi. O hajat qilg'il chiqatdi. Hajatini qilib bo'lganda ayoli uni qo'ldan yetlab o'rniga ilib keldi. Bir kuni u hajatidan kechikib qoldi. Bu chog'da Alloh taolo Ayyub alayhissalomga putung bilan yerni tepgan dedik. O putu bilan yerni tepibdi, suzuk bir buloq itilib chiqdi. Biz uningga bu yuyunsun bo'ldigan, ichsin bo'ldigan so'g'uk sudur dedik deb vahiy qilgan edi. Ayoli uni uzun saqlab, onda uning qarab baqqili mangavdi. Ayyubning o'zi tarafga qarab kelayotganligini ko'rdi. Alloh taolo haqiqatan uni kesildan saqaytgan bo'lib, u eng kelishgan holatiga kelgan edi. Ayoli uni ko'rganda Alloh seni muborak qilsin. Alloh taolaning sinoqqa uchirgan payg'ambarni ko'rdingmi? Allohning nomi bilan qasamki, uning sog'lom vaqtidagi holatiga sendan bakrak o'xshaydigan birmi odamni ko'rmadim dedi. Ayyub alayhissalom bu haqiqatan men dedi. Uning ikki xamini bor bo'lib, biri bug'doy, yana bir arpa xamini edi. Alloh taolo ikki bulutni avatdi. Biri bug'doy xaminiga, yana bir arpa xaminiga oltin to'kib to'shqizib etdi. Buni Ibn Jarir rivoyat qilgan. İmam Ahmad Abu Hurayra radhiyallohu anhudan payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ayyub alayhissalom yalang'och o'ynayotganda ustiga oltin cheketkilar tushdi. O ularni kiyimga usishqa boshladi. Shu asnoda uning parvardigori: "Ey Ayyub, men seni ko'rib turganimdanmi boy qilib etmadimmi?" deb nido qildi. Ayyub alayhissalom shundoq: "Ey parvardigorim, lekin men sening barakatingdan behojat emasman." Bu hadisni Imom Buxoriy rivoyat qilgan. Biz uning kasal vaqtida hodisaga uchrab yo'q bo'lgan ahli avlodini yangidan berdik. Ular bilan billa bir barobar ortiq berdik. Bu bizning nazil qilgan rahmatimizdir. Aql egalari uchun vaz nasihatdir. Hasan va Qatada Alloh taolo uningga bola chaqalarining va avlodining o'zini tildirib berdi va ular bilan billa bir hassa ortiq berdi dedi. Bu bizning nazil qilgan rahmatimizdir. Ya'ni bizning uningga Bu bizning nazil qilgan rahmatimizdir. Aql egalari uchun vaz nasihatdir. Hasan va Qatada Alloh taolo uningga bola chaqalarining va avlodining o'zini tirildirib berdi va ular bilan billa bir hassa ortiq berdi dedi. Bu bizning nazil qilgan rahmatimizdir. Ya'ni bizning uningga ato qilganimiz uning savrchanligi, tavranmas irodasi, tavbasi, kamtarligi va o'zini to'van tutish qatorliq fazilatlarga qarta uningga nazil qilgan rahmatimizdir. Aql egalari uchun vaz nasihatdir. Ya'ni shunda qilishdan maqsad aql egallarining savrchanligining natijasiga keng kushadlik va rohatga yetishish ekanligini bilishlari uchundir. Uningga qo'ling bilan bir bog'lam cho'pni ilib, uning bilan ayolini urgan, qasamingni buzmagan dedik. Bu shuning uchunki Ayyub alayhissalom ayolining bir ishni xato qilganligi uchun uningga ochiqlangan va Alloh taolo o'ziga shifolik berib saqaysa, uni 100 qamchi urishga qasam qilgan edi. Alloh taolo
Onunğa şifalık berib sağayğan vaqtida ayolning uningga qilgan yaxshi xizmati, mehr shafqati va g'amxo'rlik uchun berilgan mukofot ayolini urish bo'lmasligi kerak edi. Shu Alloh taolo Ayyub alayhissalomga fatvo berib, 100 tal shexi bor bir sop elib, ayolni birini urishga buyurdi. Buning bilan u qasamini buzmay ado qildi va qilgan narsasini o'rindadi. Mana bu Alloh taologa taqvodorlik va tavba qilgan kishi uchun berilgan chiqish yo'lidir. Biz Ayyubni haqiqatan savrchan bayqadik. U nim degan obdan banda, haqiqatan u Allohga tavba bilan yuzlanguchi. Alloh taolo uni u nim degan obdan banda, haqiqatan u Alloh tavba bilan yuzlanguchidir deb maqtadi va ta'rifladi. Alloh taolo o'ziga taqvodorlik va tavba qilgan odamga chiqish yo'li ko'rsatib berganligini bayon qilib mundaq dedi. Kimki Allohdan qo'rqadi ekan, Alloh uning chiqish yo'l berdi. Allah uning o'ylimga yerda rizq berdi. Kimki Allohga tavakkul qilsa, Alloh uning kifoya qiladi. Alloh haqiqatan maqsadiga yetalaydi. Alloh haqiqatan har bir narsa uchun muayyan miqdor, muayyan vaqt belgiladi. Taloq surasi 2-3 oyatlar. Bismillahirrohmanirrohim. İbadette güçlük, dinde besiretlik bendilerimiz İbrahim, İshaq ve Yaqubni eslegin. Ularni biz pak xisletlik, ahiretni eslep turdigan samimiy kishilar qildik. Ular bizning dargohimizda haqiqatan alohida tanlangan kishilardir. Haqiqatan yaxshi kishilardir. İsmoilni, İlyasani va Zulkifilni eslegin. Ularning hammasi yaxshilardandir. Sura Sad 45, 46, 47, 48 oyat to'g'risida. Alohida tanlangan yaxshi payg'ambarlarning bayoni to'g'risida. Allah Taala bendilerinden ibadetkar peygamberlerinin faziletleri hakkında haber verip mundaq deydi. İbadette güçlük, dinde besiretlik bendilerimiz İbrahim, İshaq ve Yaqub aleyhisselam ne eslegin. Yani şular elmeli, yaxşı, ilmi, paydalıq, ibadetli, güçlük ve nazar dairesi keng buluş bilen derecesi yuqur kılınğanlardır. Ali ibn Abu Talha ibn Abbas radiyallahu anhumanın mundaq deganligini rivayet qiladi. İbadette güçlük demek, ibadette boş kalmaydigan, ibadet xumar demektir. Besiretlik demek, dinde alim buluş demektir. Qatada ve Sudi, ular ibadette güç kuvvet, dinni düşünüşte çonqur düşünce verilgen kişilerdir dedi. Ularni biz pak xisletlik, ahiretni eslep turdigan samimiy kishilar qildik. Bu haqda Mujahid, yani biz ularni ahiret uchun amal qildigan, ahiretdan boshqa o'y xiyolda bo'lmaydigan kishilar qildik dedi. Sudi ularning ahiretni eslash va ahiret uchun la emas, ahiret uchun la amal ibadat qilishdir dedi. Malik ibn Dinar mundaq deydi. Allah Taala ularning dillaridan dunyoga berilish va uni o'ylashdan chiqarib o'tib, ahiretni yaxshi ko'radigan va ahiretni eslab turadigan ixlosmand, xolis kishilardan qildi. Qatada ular kishilarga ahiretni eslatdi va ahiret uchun amal qilishga vaziyat etdi dedi. Ular bizning dargohimizda haqiqatan alohida tanlangan kishilardir. Haqiqatan yaxshi kishilardir. Ya'ni ular alohida tanlanib chiqqan yaxshi kishilardir. İsmoilni, İlyasani va Zulkifilni eslagan, ularning hammasi yaxshilardandir. Anbiya surasida bularning qissalari va xabarlari to'liq bayon qilingancha bu yerda qayta to'xtalmaymiz. Bu vaz nasihatdir. Ya'ni bu haq nahaqni ayiruvchi, uningda vaz nasihat oldigan kishi uchun vaz nasihat bordir. Sudi bu vaz nasihat Qur'on Karimdan iboratdir dedi. Bismillahirrohmanirrohim. Bu vaz nasihatdir. Taqvodorlarga albatta yaxshi oqibat bor. O turalg'u bo'lgan jannatlardan iborat bo'lib, ularga uning darvozalari ochiqdir. Ular jannatlarda taxtlarga yo'linib o'ltirdi. Ular jannatlarda nurg'un meyvelarni, nurg'un sharoblarni talab qilib akeldirib turdi. Ularning yonlarida erlaridan g'ayriga ko'z solmaydigan yosh qurami o'xshash juftlari bo'ldi. Bu sizlarga qiyomat kunida va'da qilingan ne'matdir. Bu haqiqatan bizning oyatlarimizdirki, u hargiz tugamaydi.
Sura Sad 49-oyatdan 54-oyatgacha to'g'risida. Saodatmanlarning oxir boradigan joyi to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda saodatman mo'min bandalari uchun oxiratda haqiqatan yaxshi oqibatning borligidan xabar berdi. U oqibat bo'lsa-mu oxir qaytadigan joyga berishdir. Alloh taolo u joyni bayon qilib mundaq deydi: O turali bo'lgan jannatlardan iborat bo'lib, ularga uning darvozalari ochiqdir. Ya'ni ular kelgan vaqtida jannatning eshiklari ular uchun ochiq bo'ladi. Ular jannatlarda taxtlarga yo'lib o'ltirdi. Ba'zilar bu oyat haqida ular pardalar bilan zinatlangan karvatlar ustida badashqon qurib o'ltirishdi dedi. Ular jannatlardan nurg'un meyvelarni, nurg'un sharoblarni talab qilib akeldirib turdi. Ya'ni ular qanchalik talab qilsa shunchalik hozir qilindi va ularning xolig'ini bo'yicha sharoblar tayyorlandi. Ya'ni qaysi xildikini talab qilsa jannat xodimlari shu xildikini ularga elib keladi. Tövendeki ayetman bunu ta'kidlaydi. Eqib turgan sharobdan to'ldirilgan piyola, chaynak, camlarni ularga aylanib sunib turdi. Voqea surasi 18-oyat. Ularning yonlarida erlaridan g'ayriga ko'z solmaydigan yosh qurami o'xshash juftillari bo'ladi. Ya'ni ularning juftillari o'z erlaridan boshqalarga ko'z qirini solmaydi. Bu juftlarning yosh qurami o'xshash bo'ladi. Bu İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Said ibn Jubayr, Muhammad ibn Ka'b va Sudi qatorliqlarning so'zining mazmunidir. Bu sizlarga qiyomat kunida va'da qilingan ne'matdir. Ya'ni mana bular biz degan jannatning sufatidir. Bu jannatni Alloh taolo taqvodor bandalariga va'da qildi. Ular qiyomat kuni qabrlaridan turib, o'tdan salomat bo'lgandan keyin o jannatning kishilaridan bo'ladi. Alloh taolo bu jannatning abad tugmaydiganligini xabar qilib mundaq deydi. Bu haqiqatan bizning oyatlarimizdirki, u hargiz tugmaydi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Ey insonlar, sizlarning ilkinglardagi narsalar tugaydi. Allohning dargohidagi narsalar tugamasdir. Nahl surasi 96-oyatning bir qismi. Bu ularga qilingan üzülüp qalmaydigan in'amdir. Hud surasi 108-oyatning bir qismi. İman etgan va yaxshi amallarni qilganlarga albatta üzlüksiz savob beriladi. Fussilat surasi 8-oyat. Uning meyvelari tugamaydi. Hamisha soya tushib turadi. Ana shu taqvodorlarning oqibat boradigan joyidir. Kofirlarning oqibat boradigan joyi do'zaxdir. Ra'd surasi 35-oyatning bir qismi. Bu haqda kelgan oyatlar nihoyat ko'pdir. Bismillahirrohmanirrohim. Bu haqiqatdir. Kofirlarning oxiratda bo'ladigan joyi haqiqatan eng yomon joydir. U jahannamdir. Ular jahannamga kirdi. U nima degan yomon joy? Bu kuydirgichi qiziq sudur, qon yeringdir. Ular buni tetsin. Ya'ni ularga agashtirgichilarga aytiladi. Bu jamoa sizlar bilan birga kirguchidir. Agashtirgichilar aytadi. Ular qarshi ilinmaydi. Ular cho'qim bizga o'xshash azobni tetag'uchidir. Agashtirgichilar aytadi. Balki sizlar qarshi ilinmaysizlar. Sizlar azobni bizga elib keldinglar. Ya'ni bizni ozdirib do'zaxga kirishimizga sababchi bo'ldinglar. Bu nima degan yomon joy? Ular ya'ni agashtirgichilar, Parvardigorimiz bizga bu azobni elib kelgan odamga do'zax azobini 2 esi ziyoda qilgan deydi. Ular ya'ni kofirlarning katta boshlari aytadi. Biz dunyodagi chaqda yomonlardan hisoblaydigan odamlarni, ya'ni mo'minlarni do'zaxda ko'rmaymiz-ku. Ularni biz dunyodagi chaqda masxara qilatdiqmi? Yoki ulardan ko'zlar eg'ib ketdimi? Ya'ni yoki ular do'zaxda biz bilan birga tursimi ko'rmayotgandiq. Ahli do'zaxning bu ravishda o'zaro janjallashishi cho'qimdir. Sura Sad 55-oyatdan 64-oyatgacha to'g'risida.
Baxtsizlarning oqibati to'g'risida Alloh taolo saodatmand kishilarning oqibatini bayon qilish bilan birga baxtsizlarning qiyomat va hisob kunidagi holi, ularning oxir qaytadigan joyi va oqibatini bayon qilib mundoq deydi. Bu haqiqatdir. Kofirlarning oxiratda bo'lgan joyi haqiqatdan eng yomon joydir. Ya'ni ular Alloh taoloning itoatidan chiqqan payg'ambarlarga qarshilik qilganlardir. Anda ular u joyni izohlab mundoq dedi. U jahannamdir. Ular jahannamga kirdi. Ular jahannamga kirganda jahannam ularning butun atrofidan o'rib oladi. U nimga yomon joy. Bu ko'ydirguchi qiziq sudir, qon yerangdir. Ular buni tetsin. Bu ko'ydirguchi su eng chekiga yetgan qaynoq sudir. Ammo bu qon yerang bo'lsa, dal uni aksicha bo'lib, sovuqligidan ichkuchiga bardoshlik berolmagudek darajada azob elib keladigan qon yerangdir. Ya'ni ularga mush xildagi boshqa turli azoblarni boshqa turli azob bilan azoblandi. Hasan Basri ya'ni ularga mush xildagi boshqa turli azoblar bor. Ya'ni ular bir turlik azob bilan va uning dal aksichi bo'lgan boshqa bir turlik azob bilan azoblandi. Hasan Basri Alloh taolaning ya'ni ularga mush xildagi boshqa turlik azoblar bor degan oyatiga xilma-xil azoblar bor deb ma'no berdi. Boshqalar bu azoblar qattiq sovuq, zahar, qaynoq suv ichish, zaqqum darxidan yeyish, taqqa chiqish va tushlarga o'xshash. Bir-biriga qarama-qarshi bo'lgan va hammasida odamlar azoblanadigan va xorlanadigan turli azoblardir dedi. Do'zax ahlining munozirasi to'g'risida agashkuchilari bilan do'zaxga kirgan chaqda agashturgichilarga aytiladi. Bu jamoa sizlar bilan birga kirguchidir. Agashturgichilar aytidi. Ular qarshilanmaydi. Ular cho'qim bizga o'xshash azobni tetig'ichidir. Bu Alloh taolaning do'zax ahlining birisiga degan so'zidan qilgan xabaridir. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Har qachon bir ummat do'zaxga kiradigan, u o'zidan ilgari ummatga uningga ergishib gumroh bo'lganligi uchun la'nat o'qiydi. A'rof surasi 38-oyatning bir qismi. Ya'ni bir-biriga salom berishning o'rniga la'nat o'qishidi, bir-birini inkor qilishidi, ba'zilarini kofir deyishidi. Kuchlik va qattiq qo'l zaboniylardan tarkib topgan do'zaxga muakkal farishtalarning yollishi bilan yangi bir jamoa do'zaxga kirib kelganda, ulardan burun kirganlar aytidi. Bu jamoa, ya'ni do'zaxga kirib kelayotganlar sizlar bilan birga kirguchidir. Agash turguchilar aytidi. Ular qarshilanmaydi. Ular cho'qim bizga o'xshash azobni tetig'ichidir. Chunki ular haqiqatan jahannam ahlidir. Agash kuchilar aytidi. Balki sizlar qarshilanmaysizlar. Ya'ni yangi kirganlar ilgirkilarga aytidi. Balki sizlar qarshilanmaysizlar. Azobni bizga elib keldinglar. Ya'ni bizni ozdirib do'zaxga kirishimizga sababchi bo'ldinglar. Ya'ni sizlar bizni mush joyga elib keladigan narsaga chaqirdinglar. Bu nima degan yomon joy? Ya'ni bu nima degan yomon qarorgoh. Ular ya'ni agashkuchilar, Parvardigorimiz bizga bu azobni elib kelgan odamga do'zax azobini 2 hassa ziyoda qilgan deydi. Alloh taolo bu vaqtda mundoq deydi. Ularning ichidagi keyin kirganlar, ya'ni agashkuchilar ilgari kirganlarga, ya'ni boshliqlariga qartib, ey Parvardigorimiz, bular bizni ozdirgan, ularga 2 hassa do'zax azob bergan deydi. Allah hammasiga 2 hassa azob berdi, lekin sizlar azobning dahshatini bilmaysizlar deydi. A'rof surasi 38-oyatning bir qismi. Har biringlar qilmishinglar qarta azobga duchor bo'lsizlar. Ular ya'ni kofirlarning katta boshlari aytadi. Biz dunyodagi chaqda yomonlardan hisoblaydigan odamlarni, ya'ni mu'minlarni do'zaxda ko'rmaymiz-g'o. Ularni biz dunyodagi chaqda masxir qilatdikmi? Yoki ulardan ko'zlar eg'ib ketdimi? Ya'ni yoki ular do'zaxda biz bilan birga tursimi ko'rmayotgandik. Mana bu do'zaxdagi kofirlarning holidir. Ularning qarshicha gumrohlikda deb e'tiqod qiladigan odamlarni ular do'zaxda ko'rolmaydi.
Ular müminlarni gumrohlikda deb qaraydi. Kafirlar bizga nima bo'ldi? Ularni do'zaxda biz bilan birga ko'rmaymiz-g'o deydi. Mujahid Abu Jahlning so'zi bo'lib, u menga nima bo'ldi? Men Bilal, Ammar, Suhayb va palon pokunlarni ko'rmayapman-g'o dedi. Bu faqat bir misoldir. Chunki barliq kafirlarning holi mushundaqdir. Ular müminlarni do'zaxga kirdi deb e'tiqod qiladi. Kafirlar do'zaxga kirganda müminlarni izlaydi. Ularni topolmagandan keyin biz dunyodagi chaqda yomonlardan hisoblaydigan odamlarni, ya'ni müminlarni do'zaxda ko'rmaymiz-g'o. Ularni biz dunyodagi chaqda masxara qilatdikmi yoki ulardan ko'zlar ig'ib ketdimi deydi. Kafirlar o'zlarini aldab, ular biz bilan jahannamda bor bo'lish mumkin, lekin ko'zimiz ularni ko'rmay qoldi deyishdi. Shu vaqtda kafirlar mu'minlarning yuksak oliy o'rinda turganligini biladi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: Ahli jannat, ahli do'zaxqa biz Parvardigorimiz bizga va'da qilgan narsani haq topdik. Sizlarmi Parvardigoringlar va'da qilgan narsani haq topdinglarmi deb tovlaydi. Ular ha deydi. Shuning bilan bir jakarchi ularning orasida mundaq deb jakarlaydi: Zolimlarga Allohning la'nati bo'lsin. Zolimlar kishilarni Allohning da'vatam yo'lidan to'sidi. Uning egri bo'lishini tilaydi. Hamda ular oxiratga ishonmaydi. Ularning orasida bir to'sma bo'ladi. To'smaning ustida A'rafda ahli jannat va ahli do'zaxni ularning simasidan taniydigan odamlar, ya'ni ahli Ahraf bo'ladi. Ular ahli jannatga sizlarga omonlik tilaymiz deb tovlaydi. Ular jannatga kirmagan, ammo kirish umidida turganlardir. Ularning ko'zlari ahli do'zax tarafga burilganda, ey Parvardigorimiz, bizni zolim qavm bilan birga qilmagin deydi. A'rafdagilar, ya'ni yaxshiliklari bilan yomonliklar tang bo'lib qolgan, jannatdimi emas, do'zaxdimi emas kishilar simasidan taniydigan do'zaxiy odamlarga to'pilgan pul mollaringlar va takabburliqinglar sizlarga nimaga asqatdi deb tovlaydi. A'rafdagilar do'zaxiylarga müminlarning peqirlarini ko'rsatib turib, sizlar Allohning rahmatiga erisholmaydi deb qasam qilgan kishilar mushularmi? Mana bularga jannatga kiringlar. Sizlarga kelgusida g'am qilish, ketganga qayg'urish yo'qdir deydi. Sura A'raf 44-oyatdan 49-oyatgacha. Ahli do'zaxning bu ravishda o'zaro janjallashishi cho'qimdir. Ya'ni ey Muhammad, biz haqiqatan san xabar qilgan do'zax ahlining bir-biri bilan janjallashishi, bir-biriga la'nat o'qishi qatorliq bu qilmishlari albatta haqdir. Uningda hech bir shak shubha yo'qdir. Bismillahirrohmanirrohim. Ey Muhammad, Makka kafirlariga aytqinki, men faqat bir ogohlantiruvchiman. G'olib bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. U Alloh osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi shaylarning parvardigoridir. G'olibdir. O'zi xohlagan bandalarni nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ularga aytqinki, u ya'ni Allohning birligiga da'vat qilg'uchi payg'ambar ekanligidan cho'ng xabardir. Sizlar uningdan yuz o'raysizlar. Farishtalar Adam alayhissalom to'g'risida munozaralashayotgan chog'da men ularning ahvolini bilmaydim. Men faqat vahiy qilindiki, men ro'shan bir ogohlantiruvchiman. Sura 65-oyatdan 70-oyatgacha to'g'risida. Muhammad alayhissalomning payg'ambarligining cho'ng bir xabar ekanligi to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhissalomni Alloh taologa kafir bo'lgan, payg'ambarini inkor qilgan mushriklarga mundaq deyishga buyurdi: Men faqat bir ogohlantiruvchiman. Ya'ni sizlar o'ylagandek emasman. G'olib bir Allohdan boshqa hech iloh yo'qdir. Ya'ni u o'zi yolg'iz butkul shayni tizginlab turg'uchidir. G'olibdir. U Allah osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi shaylarning parvardigoridir. Ya'ni Allah barliq narsalarning egisidir va uni boshqaruvchidir.
g'olibdir. O'zi xohlagan bandalarni nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ya'ni Alloh taolo o'zining buyukligi va g'olibligi bilan xohlagan odamga nihoyat mag'firat qilg'uchidir. Ularga aytqinki, u ya'ni Allohning birligiga da'vat qilg'uchi payg'ambar ekanligim cho'ng xabardir. Ya'ni Alloh taolo meni sizlarga payg'ambar qilib avatishi cho'ng xabardir va katta ishdir. Sizlar uningdan yuz o'raysizlar, ya'ni uningdan g'aflat qilsizlar. Farishtalar Adam alayhissalom to'g'risida munoziralashayotgan chaqda men ularning ahvolini bilmaydim. Ya'ni menga vahiy nozil bo'lmagan bo'lsa, farishtalarning Adam alayhissalom to'g'risida munoziralashganligi, iblisning Adam alayhissalomga sajda qilishdan bosh tortganligi va o'zining Adam alayhissalomdan afzal ekanligi to'g'risida Parvardigor bilan davolashganligi qatorliq ishlarni men nadim biletdim. Bismillahirrohmanirrohim. Öz vaqtida Parvardigorim farishtalarga aytdi: "Men haqiqatan laydan bir odam yarataman. Uni men ravus yaratgan, ya'ni uni yaratib suratga kirgizib, a'zolarini to'liq mukammal inson holatiga keltirgan va uningga jon kirgizgan vaqtimda uningga sajda qilinglar." Farishtalarning birimi qolmay, hammasi Adam alayhissalomga sajda qildi. Faqat iblislar bo'yintovlik qildi. U kofirlardan bo'lib ketdi. Alloh aytdi: "Ey iblis, men o'z qo'lim bilan yaratgan insonga sajda qilishdan sana nima to'sqinlik qildi? Uningga sajda qilmaslikning takabburlik qilganlikdanmi yoki yuqori mavdaliklardan bo'lganligingdanmi?" Iblis: "Men uningdan ortiq. Meni o'tdan yaratding, uni laydan yaratding", dedi. Alloh: "Sen jannatdan yo'qol, sen haqiqatan qo'g'landi bo'lding, sen haqiqatan qiyomatgacha mening la'natim bo'lsin", dedi. Iblis: "Parvardigorim, menga xaloyiq tirildigan kungacha, ya'ni qiyomatgacha muhlat bersang, ya'ni meni hayot qoldirsang", dedi. Alloh: "Jazman sana ma'lum vaqtgacha muhlat beriladi", dedi. Iblis aytdi: "Izziting bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdiraman. Ulardan faqat tanlangan bandalaringlar bundan mustasno. Ya'ni ularni ozdira olmayman." Alloh aytdi: "Mening so'zim haqdir. Men haqni so'zlayman. Sen bilan va ulardan sana agashganlarning hammasi bilan cho'qim jahannamni to'shqizaman." Sursat 71-oyatdan 85-oyatgacha to'g'risida. Adam alayhissalom bilan iblisning qissasi to'g'risida. Alloh taolo bu qissani Baqara, A'rof, Hijr, Isro, Kaf suralarida va bu suralarda, ya'ni Sadda bayon qildi. Buning mazmuni mundaq: Alloh taolo Adam alayhissalomni yaratishdan burun farishtalarga o'zining haqiqatan cheksa jiranlaydigan, qurtilgan qarlaydan inson yaratadiganligini uqtirdi. U insonni yaratib bo'lgan hamon hurmatlash, ulug'lash, ehtirom bildirish va Alloh taolaning buyruqlariga bo'ysunish yuzida uningga sajda qilishga buyurdi. Iblisdan boshqa barliq farishtalar buyruqqa bo'ysundi. Iblis ya'ni farishtalarning tipidan emas, balki jin tipida edi. Uning tabiati uning uchun eng zarur bo'lgan narsaga xiyonat qildi. U odamga sajda qilishdan cho'ngchilik qildi hamda bu vaqtda Parvardigori bilan munozirlashdi. U o'zi o'tdan, Adam alayhissalom laydan yaratilganligi uchun o'zicha o't laydan ortiq deb qarab, o'zining Adam alayhissalomdan ustun ekanligini da'vo qildi. U haqiqatan xatolashdi. Alloh taolaning buyrug'iga xiloflik qildi va kofir bo'ldi. Shuning bilan Alloh taolo uni xorliqqa duchor qildi. Rahmat ishkidan yiroq ayrildi. Xotirjam va muqaddas joydan qovladi. Uning tunishliq bo'lishi uchun uni iblis deb atadi. Chunki u Alloh taolaning rahmatidan umidsizlandi.
u xorlangan Alloh taolaning rahmatidan qo'g'langan holda osmondan zaminga tushiritildi. Ondan u Alloh taoladan o'ziga qiyomat kunicha muhlat berishini so'radi. O'ziga asiylik qilg'uchi ne jazolashga aldirib ketmaydigan mehribon Alloh uning muhlat berdi. U qiyomat kunicha halok bo'lishdan xotirjam bo'lgan chaqda haddidan eshib va ko'ranglab turib, izzitam bilan qasamki, ularning hammasini cho'qim ozdiraman. Ularni faqat tanlangan bandalaringlar buningdan mustasno, ya'ni ularni ozdira dedi. İblis sana menga aytib bergin. Sen mendan ustun qilgan odam mushumi? Agar menga qiyomat kunicha muhlat beradigan bo'lsang, uning avlodining ozg'inisidan boshqasini ozdirib tüp yıldızdan qurtib o'taman. Ya'ni ularni xohlagancha yetilayman degan edi. Alloh taolo ana shu mustasno qilinganlarni bayon qilib mundaq dedi. Shubsizki, mening ixlosmand bandalarim ustidan sen hukmronlik qila olmaysan. Parvardigoring haqiqatan homiy bo'lishga yetarlikdir. Isro surasi 62-oyatning bir qismi. Allah aytdi: "Mening so'zim haqdir. Men haqni so'zlayman. Sen bilan va ulardan san ergashganlarning hammasi bilan cho'qim jahannamni to'shqizaman." Mujahid bu oyatni men haqdirman, men haqni so'zlayman deganlik bo'ladi deb tafsir qildi. Mujahidning yana bir rivoyatida men tarafdan keladi, men haqni so'zlayman deganlik bo'ladi deyilgan. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi. Lekin mening gunohkorlarni azob qilishdan iborat hukmim bekib ketdi. Men cho'qim jinlar va insonlarni, ya'ni ularning gunohlarini hammasi bilan jahannamni to'ldiraman. Isro surasi 65-oyat. Allah iblisga aytdi: "Barg'in, san muhlat berdim. Ulardan, ya'ni odam bolalaridan kimki san ergashadigan jahannam sana va ularga berilgan to'liq jazodir." Secde suresi 13-oyatning bir qismi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqinki, Alloh tarafidan kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'ondan to'g'uvchilardan emasman. Qur'on faqat jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Bir muddatdan keyin uning rostligini cho'qim bilasizlar. Surat 86, 87, 88-oyat to'g'risida. Alloh taolo Muhammad alayhissalomga mundaq deydi: "Ey Muhammad, ana shu mushriklarga aytqinki, men sizlarga tabliq va vaziyat qilqim uchun haq o'rnida sizlardan dunyoning mol mulkidan so'ramayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'onni to'g'uvchilardan emasman. Ya'ni Alloh taolo meni payg'ambar qilib, men bilan billa avatgan Qur'ondan ortiq hech nimani xohlamayman va talab qilmayman. Balki men buyurilgan narsani uningga qo'shib qo'ymay yoki kemaytiribmi qo'ymay ado qilaman. Bunda qilish bilan men haqiqatan Alloh taolaning roziligini va oxirat yurtini talab qilaman." Sufyan Savariy Masruhning mundaq deganligini rivoyat qiladi: "Biz Abdullah ibn Mas'ud radhiyallohu anhuning oldiga keldik. U mundaq dedi: Ey xaloyiq, kimki biror shayni bilsa, uni desin. Bilmasa, Alloh taolo bilguchidir desin. Haqiqatan bir odamning o'zi bilmagan narsalarni Alloh taolodan Alloh taolo haqiqatan payg'ambarlarga aytqinki, Alloh tarafidan kelgan vahiyni tabliq qilganligimga sizlardan hech haq talab qilmayman. Men Qur'onni iftiro qiluvchilardan, ya'ni yolg'ondan to'quvchilardan emasman deb o'rgatdi. Bu hadisni Imom Buxoriy va Muslim rivoyat qilgan. Qur'on faqat jahon ahli uchun vaz nasihatdir. Bu oyat haqida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma mundaq deydi: Qur'on islom da'vati yetgan barliq inson va jinlar uchun vaz nasihatdir.
Bu ayet kerim mazmun jihatdan Alloh taolaning tövendeki ayetleriga o'xshaydi. Bu Qur'on menga sizlarni va qiyomatgacha Qur'onni yetgan kishilarni ogohlantirish uchun vahiy qilindi. Isro surasi 63-oyat. Kuffar jamoalardan kimki Qur'onni inkor qilgan, uningga va'da qilingan joy do'zaxdir. An'am surasi 19-oyatning bir qismi. Bir muddatdan keyin uning rostligini cho'qim bilasizlar. Ya'ni Qur'onning rostligini pat yaqinni bilasizlar. Qatada bu oyatning ma'nosi o'lgandan keyin bilasizlar deganlik bo'ladi dedi. Ikrama qiyomat kuni bilasizlar deganlik bo'ladi dedi. Bu ikki so'zning orasida qarama-qarshilik yo'q. Chunki o'lgan kishi qiyomat kunining hukmiga kirdi. Shuning bilan Sad surasining tafsirisi tugdi. Cemi hamdu sana ve medihiye Allah Teala xasdır. Pak ve yüksek Allah Teala hemmini bilgüçüdür. Bismillahirrahmanirrahim. Zümer suresi Mekke'de nazil bolgan 75 ayet. Zümer suresinin fazileti to'g'risida İmam Nesai Ayşe radhiyallohu anhaning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Payg'ambar alayhissalom ro'za tutsa iftor qilmamdikin, iftor qilsa ro'za tutmamdikin deb qalatdiq. U har kechasi Isro surasi bilan Zumar surasini o'qiydi. Nat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bu kitob g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. Sana biz bu kitobni haqiqatan haq bilan, ya'ni haqiqatni o'z ichiga olgan holda nazil qildik. Diningni shirkdan va riyodan sop qilganing holda Allohga ibodat qilgin. Bilinglarki, shirkdan va riyodan sop din Allohga xosdir. Allohni qo'yib butlarni himoyachi qilib olganlar bizning ularga cho'qinishimiz faqat ularning bizni Allohga yaqinlashtirishi uchundir, deydi. Alloh taolo qiyomat kuni ularni ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqaradi. Alloh haqiqatan yolg'onchini, Allohning ne'matlariga kufrlik qiluvchini hidoyat qilmaydi. Agar Alloh bol tutishni xohlasa edi, albatta mahluqot ichidan xohlaganini ixtiyor qiladi. Alloh bol tutishdan pokdir. U g'olib bir Allohdir. Sura Zumar 1-2-3-4 oyat to'g'risida. Tavhidga buyurish, shirkni rad qilish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda buyuk Qur'ondan iborat bu kitobni o'z dargohidan nazil qilganligini xabar qiladi. Bu Qur'on haqiqat bo'lib, uningda hech shak yo'qdir. Bu haqda Alloh taolo Shuara surasida mundaq deydi: Shubsizki, Qur'on olimlarning Parvardigori tarafidan nazil qilingandir. Ogohlantiruvchilardan bo'lishing uchun ishonchli Jibril uni sening qalbingga ilib tushdi. Qur'on ochiq arab tilida nazil bo'ldi. Hud surasi 17-oyatning bir qismi. Shubsizki, Qur'on g'olib kitobdir. Uningga oldidanmi, orqasidanmi, ya'ni hech qaysi tarafidan botil yuzlanmaydi. U hikmat bilan ish qiluvchi, madihiga loyiq Alloh tarafidan nazil qilingandir. Shuara surasi 192-oyatdan 195-oyatgacha. Bu kitob g'olib, hikmat bilan ish qiluvchi Alloh tarafidan nazil qilingandir. Ya'ni Alloh taolo kuchlidir, mahluqotlarga muhtoj emasdir. So'zlarida va ishlarida shariatini belgilash va o'rinlashtirishda hikmat bilan ish qiluvchidir. Sana biz bu kitobni haqiqatan haq bilan, ya'ni haqiqatni o'z ichiga olgan holda nazil qildik. Diningni shirkdan va riyodan sop qilganing holda Alloh taologa ibodat qilgin. Ya'ni yolg'iz Alloh taologa hech narsani sherik keltirmasdan ibodat qilgin. Ham kishilarni shundoq qilishga chaqirgin. Ularga faqat yolg'iz Alloh taolodan boshqa narsaga ibodat qilishning durust emasligini, Alloh taoloning sheriki, tangdishi va o'xshishining yo'qligini bildirgin. Bilinglarki, shirkdan va riyodan sop din Allohga xosdir. Ya'ni Alloh taolo hech shiriki yo'q, yolg'iz Alloh taologa ixlos bilan ibodat qiluvchining amalini qabul qiladi. Ondan Alloh taolo butparast mushriklardan xabar berib mundaq dedi: Bizning ularga cho'qinishimiz faqat ularning bizni Allohga yaqinlashtirishi uchundir.
Ya'ni mushriklarni butlarga ibodat qilishga undagan narsa shuki, ular o'zlarining xato ko'z qarashi bo'yicha Alloh taologa yaqin farishtalarning suratlarida but yasab, shu butlarga ibodat qilishidir. Ular Alloh taologa yaqin farishtalarning suratlarida but yasab, shu butlarga ibodat qilishidi. Ular Alloh taoloning dargohida o'zlariga yordam qilish, rizq berish va dunyoning ishlarini barpo qilishda bizga shafaat tilsin deb farishtalarning suratlarini farishtalarning o'rnida sanab ularga ibodat qilishidi. Ammo ular oxiratdan tanidi va uni inkor qiladi. Qatada, Sudi va Malik qatorliqlar Zayd ibn Aslam va ibn Zaydning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Faqat ularning bizni Allohga yaqinlashtirishi uchundir degan oyatining ma'nosi ularning bizga shafaat qilishi va bizni Alloh taolaning dargohida yaqin o'ringa ega qilishi uchunla biz ularga ibodat qilamiz deganlikdir. Shuning uchun islom kelishdan burun ular haj qilganda, ey Alloh, biz sening chaqirganingga binoan keldik. Sening bir sheriklingdan boshqa sheriking yo'q. Sen uningga va o sheriking ega bo'lgan narsaga igdorchilik qilg'uchisan deb talbiya aytadi. Burundan tartib ta hozirgacha mushriklar mushu shubhiga tayinib kelyotadi. Ya'ni mushubhiga tayinib kelayotgan edi. Uni rad qilish, uningdan to'sish va hech sheriki bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ibodat qilishga chaqirish bu butparastlikni mushriklarning o'zlari o'ydirib chiqarganligini, Alloh taoloning uningga ruxsat qilmaganligini, uningga rozi emasligini, balki uningdan g'azablanganligini va to'sqanligini bildirish uchun ularga nurg'un payg'ambarlar keldi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: biz haqiqatan har bir ummatga Allohga ibodat qilinglar, shaytondan, ya'ni shaytonga, butlarga, kahinlarga o'xshash har qanday ma'budga ibodat qilishdan yiroq bo'linglar deb payg'ambar avatdiq. Fussilat surasi 41-42 oyatlar. Ey Muhammad, sendan ilgari avatilgan payg'ambarlarning hammasiga mendan boshqa hech ma'bud barhaq yo'qdir. Menga ibodat qilinglar deb vahiy qildik. Nahl surasi 36-oyatning bir qismi. Alloh taolo haqiqatan osmonlardagi Alloh taologa yaqin farishtalar va boshqa farishtalarning hammasining Alloh taologa bo'ysunuvchi qullar ekanligini, Alloh taoloning dargohida ular faqat Alloh taolo rozi bo'lib shafaat qilishga buyurgan kishidan boshqa hech kishiga shafaat qila olmaydiganligini, ular hargizmi Alloh taoloning dargohida podshohlar xohlagan va xohlamagan ishda podshohlarning iznisiz ularning oldida shafaat qiladigan huquqdorlarga o'xshash emasligini xabar berdi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sizlar Allohga misol keltirmanglar, ya'ni Allohga butlarni o'xshatmanglar, Allohga sherik keltirmanglar. Anbiya surasi 25-oyat. Ya'ni Alloh taolo bundaq misol keltirishlardan, o'xshatishlardan nihoyat yuksakdir. Allah haqiqatan qiyomat kuni ularning ixtilof qilishgan narsalari ustida hukm chiqardi. Ya'ni qiyomat kuni odamlarning orasida hukm chiqarib, har bir odamga uning yaxshi-yomon amaliga qarata mukofot va jazo berdi. Alloh taolo bu vaqt mundaq deydi: u kunda Alloh ular, ya'ni mushriklarning hammasini hisob olish uchun yig'di. Ondan farishtalarga, bu kishilar sizlarga cho'qinganmidi? deydi. Ular aytadi: sen faktursan, bizning do'stimiz ular emas, sen. Ular bizga cho'qinmaydi, balki jinga cho'qinadi. Ularning to'lisi jinga iymon keltiradi. Sura Nahl 74-oyatning bir qismi. Allah haqiqatan yolg'onchini, Allohning ne'matlariga kufrlik qilguvchini hidoyat qilmaydi. Ya'ni Alloh taologa yolg'on chopilganligi, uning nomida bo'xton to'qiganligi, Alloh taoloning oyatlariga va dalil paketlariga dili ko'rlik qilganlik uchun Alloh taolo uni hidoyat yo'liga boshlamaydi. Alloh taolo jahil mushriklarning farishtalarni, tarsa Yahudi va Nasoralarning Uzayr va Isolarni Alloh taoloning bolasi deb bildirgan buzuq aqidalarini barbod qilib, haqiqatan o'zining hech bolasi yo'qligini mundaq bayon qildi.
Agar Alloh bol tutishni xohlasa edi, albatta maxluqot ichidan xohlaganini ixtiyor qiladi. Ya'ni ish ularning o'ylaganidan dal aksicha bo'ladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: Alloh qabul qilishni va'da qilgan tavba yomonlikni nodonlikdan qilib silib, ondan uzunga qolmay, ya'ni o'lim kelishdan burun tavba qilganlarning tavbasidir. Allah ana shularning tavbasini qabul qiladi. Allah hamman bilib turg'uchidir, hikmat bilan ish qiluvchidir. Saba surasi 40-41 oyatlar. Agar mehribon Allohning bolasi bo'lgan bo'lsa, men u bolaga ibodat qiluvchilarning avval bo'ladim degan. Nisa surasi 17-oyat. Allah bol tutishdan pokdir. U g'olib bir Allohdir. Ya'ni Alloh taolo bol tutishdan yuksak va olidir. Barliq nuqsonlardan pokdir, ulug'dir. U haqiqatan birdir, tanhadir. Hamma uningga muhtojdir. Hamma narsa uning qo'lidadir. U bo'lsa hamma narsadan behojatdir. U shaylarni tizginladi. Shaylar uningga bo'ysundi va bosh egdi. U zolim darhamlarni dahrlar davatgan narsalardan yuksak darajada olidir. Uning barakati buyukdir. Bismillahirrohmanirrohim. Allah osmonlarni va zaminni haq asosida yaratdi. Allah kechini kunduzga kirgizdi va kunduzni kechiga kirgizdi. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Bilinglarki, u ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'limi mag'firat qiluvchidir. Allah sizlarni bir odamdan yaratdi. Ondan onun juftini, ya'ni Havvani yaratdi. Va hayvonlardan 8 sizlar uchun yaratdi. Ya'ni hayvonlardan 8ni sizlar uchun yaratdi. Allah sizlarni onanglarning qornida bir holatdan yana bir holatga taraqqiy qildirib, ya'ni abi ma'ni, ondan laxtiqon, ondan parcha go'sht bosqichlarga bo'lib, 3 qorong'uliq, ya'ni bola hamrihining pardasi, bachchadan va onaning qo'rsqi ichida yaratdi. Ana shu Allah sizlarning parvardigoringlardir. Padişahlık Allah'a xosdir. Onundan boshqa hech iloh yo'qdir. Qandoqmi uningga ibodat qilishdan, uningdan g'ayri cho'qinishga burilib ketisizlar. Sura Zumar 5-6 oyat to'g'risida. Allah Taolaning qudratini, bar va birligini ko'rsatadigan dalillar to'g'risida. Allah Taala o'zining osmon zamin va ularning orasidagi shaylarning yaratquchisi ekanligidan xabar berdi. U haqiqatan padişahning egisidir. Padişahligida o'zi xohlagancha tasarruf qiladi. Kechini kunduzga, kunduzni kechiga almashtirib turdi. Allah kechini kunduz kirgizdi va kunduzni kechiga kirgizdi. Ya'ni Alloh Taala kechi bilan kunduzni to'xtamasdan bir-biriga agishib minishga bo'ysundirdi. Ularning biri yan birini qo'llashib mangdi. Alloh Taala bu vaqtda mundaq deydi: Allah kechi bilan, ya'ni kechining qorong'uligi bilan kunduzni yapadi. Kechi bilan kunduzni bir-birini qo'llashidi. Ya'ni davomli o'rin almashib turadi. A'rof surasi 54-oyatning bir qismi. Yuqoridagilarning Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Qatada, Sudi va boshqalarning tafsirining mazmunidir. Allah kun bilan oyni bandalarning manfaatiga bo'ysundirib berdi. Ularning har biri muayyan vaqtgacha, ya'ni qiyomatgacha o'z o'qida sayr qiladi. Ya'ni Alloh taolo belgilangan ma'lum muddat ichida qiyomatgacha sayr qiladi. Qiyomat kuni harakatdan to'xtaydi. Bilinglarki, u ya'ni Allah o'z ishida g'olibdir. Bandalarining gunohlarini to'lim mag'firat qiluvchidir. Ya'ni Alloh taolo shundoq g'olib, shundoq buyuk va shundoq ulug' turuqliq, Alloh taologa asiylik qilib, ondan tavba qilgan va Alloh taolo tarafga qaytgan odamga to'lim mag'firat qiluvchidir. Allah sizlarni bir odamdan yaratdi. Ya'ni sizlarning jinsinglar, tabiqanglar, tilinglar va rangi ro'yinglar har xil turuqliq sizlarni bir jon bo'lgan Adam alayhissalomdan yaratdi. Ondan uning juftini yaratdi. Uning jufti Havva alayhissalomdir. Alloh taolo mundaq degan: "Ey insonlar, sizlarni bir insondan, ya'ni Adam alayhissalomdan yaratgan, shu insondan, ya'ni o'z jinsidan, uning juftini,
ya'ni Havvoni yaratgan va ulardan, ya'ni Adam bilan Havvodan nurg'un ayollarni yaratgan Parvardigoringlardan qo'rqinglar. Nisa surasi 1-oyatning bir qismi. Hayvonlardan 8ni sizlar uchun yaratdi. Ya'ni Allah Taala sizlarga yeyish halol qilingan 8 chaharpayni yaratdi. Ular erkek dişi bo'lib, An'am surasida zikr qilingan 8 hayvondir. Ya'ni qo'ydan 2, o'chkidan 2, to'gidan 2 va kalidan 2dir. Allah sizlarni ananglarning qarnida, ya'ni ananglarning qarnida o'rinlashtirib, bir holatdan yana bir holatga taraqqiy qildirib, ya'ni sizlarning biringlar dastlabda abi manidan laxt qonga, ondan parcha go'shtga taraqqiy qiladi. Ondan Alloh taolo go'sht, so'ngak, pay va tomirlarni yaratadi va uningga jon kirgizadi. Shuning bilan u to'ralma qiyofatiga aylanib, eng mahir yaratquchi Allah hikmat va qudrat jihatdan ulug'dir. Mü'minun surasi 14-oyatning bir qismi. 3 qorong'ulik, ya'ni bola hamrohining pardasi, bachidan va onaning qo'rsqi ichida Ibn Abbas radhiyallohu anhuma, Mujahid, Ikrama, Abu Malik, Zekhak, Qatada, Sudi va Ibn Zayd qatorliqlar bu 3 qorong'ulikni bachidan, bolani urib saqlaydigan bola hamrohi va onaning qo'rsqining ichining qorong'uligidan iboratdir deb tafsir qildi. Ana shu Allah sizlarning parvardigoringlardir. Ya'ni osmonlarni, zaminni, ularning orasidagi narsalarni, sizlarni va otanglarni yaratgan bu zot parvardigordir. Podshohlik va shularning hammasi boshqarish uningga xosdir. Uningdan boshqa hech sherik yo'qdir. Ya'ni ibodat faqat yolg'iz Alloh taologa loyiqdir. Uning hech sheriki yo'qdir. Qandaqmi uningga ibodat qilishdan, uningga g'ayri cho'qinishga burilib ketisizlar. Ya'ni Alloh taologa boshqa narsani sherik qilib ibodat qilishga qandaqmi burilib ketisizlar. Aqlinglar naga ketdi? Bismillahirrohmanirrohim. Agar kafir bo'lsanglar, Allah sizlardan behojatdir. Allah bandalarining kafir bo'lishiga rozi bo'lmaydi. Agar sizlar shukr qilsanglar, Allah sizlarning qilgan shukronlardan rozi bo'ladi. Bir gunohkor odam boshqa birovning gunohini ustiga ola olmaydi. Ya'ni har bir odam qilgan gunohiga o'z javobgar bo'ladi. Unda sizlar Parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Allah qilmishinglarni sizlarga aytib beradi. Allah haqiqatan dillardagi sirlarni to'liq bilguchidir. İnsonga biror ziyon zahmat yetsa, Parvardigoriga yuzlangan holda uningga duo qiladi. Unda Allah o'z tarafidan uningga ne'mat ato qiladi. Ne'mat ato qilgan uning beshiga kelgan kulfatni ko'tarib o'tgan chaqda Allohga ziyon zahmatni ko'tarib o'tish to'g'riliq ilgari qilgan duosini unutib ketadi. Boshqalarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun Allohga sheriklarni keltirdi. Aytganki, sen kufring bilan turib, bu fani dunyodan ozgina vaqt bahramand bo'lgan. Sen cho'qim do'zaxiylardansan. Sura Zumar 7-8-oyat to'g'risida. Alloh taolaning kufrlikqa g'azablanib, shukr qilishga rozi bo'lganligi to'g'risida. Alloh taolo bu vaqtda, bu oyatda o'zidan boshqa barliq mahluqotlardan behojat ekanligini xabar qiladi. Bu vaqtda Musa alayhissalom mundaq degan edi: Agar sizlar va butun yer yuzidagi kishilar kafir bo'lib ketsanglarmi, Allohga qilcha ziyon yetkazolmaysizlar. Chunki Alloh albatta hammadan behojatdir, madihiga ilishga loyiqdir. İbrahim surasi 8-oyatning bir qismi. İmam Muslim Payg'ambar alayhissalomning hadis quddisida mundaq bayon qilganligini rivoyat qiladi. Ey bandilarim, agar haqiqatan sizlarning avvalinglardan oxiringlargacha butkul inson va jinlar sizlarning ichinglardagi eng gunohkor odamning qalbidek bo'lib ketgan taqdirdami, mening bu podshohligimdan hech narsani kamaytirmaydi. Alloh bandalarining kafir bo'lishiga yordam Allah bandalarining kafir bo'lishiga rozi bo'lmaydi.
Yani Allah Taala küfrünü yaxşı görmeydi ve hiç kimni kafir buluşqa buyurmaydı. Eğer sizler şükür kılsanlar, Allah sizlerinin kılgan şükranlarından razı boludu. Yani Allah Taala kılgan şükranlarını yaxtırıdı ve bunun üçün öz pəzilini sizlerge ziyade kılıdı. Bir günahkar adam başka birovning günahini üstüge alolmaydi. Yani birovning gunohidan hech narsani ustiga ololmaydi. Balki har bir adam o'zining gunohiga o'z javobgar bo'ladi. Andan sizlar Parvardigoringlarning dargohiga qaytisizlar. Alloh qilmishinglarni sizlarga aytib berdi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni to'liq bilguchidir. Ya'ni Alloh taologa hech qanday bir sir maxfiy qolmaydi. Qiyinchilikqa yo'liqqanda Alloh taoloni eslash, undan qutulgandan keyin Allah Teala'ga şerik keltirishning insonning kufrligi ekanligi to'g'risida. İnsonga biror zahmat yetsa, Parvardigoriga yuzlangan holda uningga duo qiladi. Ya'ni hajda tushganda hech sherik yo'q, yolg'iz Alloh taologa yilinadi va o'zini qiyinchilikdan qutqizishni talab qiladi. Alloh taolo bu vaqtda mundaq deydi: sizlar dengizda biror ofatga yo'liqqan chog'inglarda esonlarga sizlar cho'qinayotgan ma'budlar kelmay, faqat Allohli keladi. Yani insan bunda hal çağda Allah'tan başkaga iltica kılolmaydı. Yani sizlerini g'arq bo'lib ketishdan qutqizib, aman esen quruqlikqa chiqarganda yüz o'raysizlar. Yani ixlosinglar tugab, avvalgi holinglarga qaytib olasizlar. İnsan kufrlik qilg'uchidir. Yani Allohning ne'matlarini inkor qilish insonning tabiatidir. Isra suresi 67. ayet. Andan Allah öz tarafidan uningga ne'mat ato qilgan, uning beshiga kelgan kulfatni ko'tarib o'tgan chaqda Allohga ziyon zahmatni ko'tarib o'tishdi. To'g'riliq ilgari qilgan duosini unutib ketdi. Ya'ni u bayashat turmush kechirayotgan vaqtlarida ilgari qilgan duosini va yolvorib yelinganlarini unutib ketdi. Allah Taala bu vaqtda mundaq deydi: insonga biror ziyon zahmat yetsa, yatsidi, o'ltirsidi, tursidi, uni depi qilishimizni tilab bizga duo qiladi. Ularga yetganda ziyon zahmatni ko'tarib etsak, go'yo uni ko'tarib o'tishimizni tilab bizga duo qilmagandek yomon ishni yana davomlashtirdi. Yunus surasi 12. oyatning bir qismi. Boshqalarni Allohning yo'lidan ozdirish uchun Allohga sheriklarni keltirdi. Ya'ni xotirjam vaqtlarda boshqalarni Alloh taolaning yo'lidan ozdirish uchun Alloh taologa sheriklarni keltirdi. Aytqinki, sen kufring bilan turib, bu fani dunyodan ozgina vaqt bahramand bo'lgin. Sen cho'qim do'zaxiylardansan. Ya'ni kimning hali mangan yo'li tutgan prinsipi bo'lsa, uningga aytqinki, sen kufring bilan oz vaqt bahramand bo'lgin. Bu ayet kafirlar qarta qattiq tahdid va resmiy ogohlantirishdir. Allah Taala bu vaqt mundaq deydi: ularga dunyoning ne'matlaridan bahramand bo'ldinglar, shubsizki sizlarning boradigan joyinglar do'zaxdir degan. İbrahim surasi 30. oyatning bir qismi. Ularni dunyodan ozgina muddat bahramand qilamiz, ondan ularni qattiq azobni tetishga majburlaymiz. Luqman surasi 24. oyat. Bismillahirrohmanirrohim. Allohga sherik keltirgan odam yaxshimi? Yoki oxirat azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatini umid qilib, kechining soatlarini sajda qilgan va qiyomda turgan holda ibodat qilib o'tkazgan odam yaxshimi? Aytqinki, bildiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lamdi. Faqat sog'lom aql egillarlam ibrat oladi. Sura Zumar 9. oyat to'g'risida. Allah Taalaga itoat qiluvchi bilan asiylik qiluvchining barobar bo'lmaydiganligi to'g'risida. Allah Taala bu oyatda bundaq deydi: taqvodir odam Allah Taalaga sherik keltirgan va boshqa narsalarni Allah Taalaga o'xshatgan odam bilan o'xshamdi. Ular Allah Taalaning dargohida hargiz o'xshash emas. Allah Taala bu vaqtda bundaq deydi: ular bir xil emas. Ahli kitobdan, ya'ni Yahudiylar, Nasaralardan kechillari Allohning oyatlarini tilovat qilib turadigan va sajda qilib turadigan bir jamoa kishilar bor. Al-Imron surasi 113. oyat. Kechining soatlarini sajda qilgan
va qiyamda turgan, ya'ni sajda qilgan va qiyamda turgan holatlarida Alloh taoladan qo'rqqan holda ibodat qilib o'tkazgan odam yaxshimi? İbn Abbas radhiyallohu anhuma, Hasan Basri, Sudi va Ibn Zayd qatorliqlar kechining soatlari degan oyatdan kechining o'ttirisi ko'zda tutildi deydi. Oxirat azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatini umid qilib, ya'ni ibodat qilayotganda oxirat azobidan qo'rqib, Alloh taolaning rahmatini umid qiladi. Her bir bende ibadet kılganda çokum azaptan korkuş ve Allah Teala'dan rahmet ümit kılış gerek. Bütün hayatıda bolsa Allah Teala'dan korkuşu başka aletlerden köp buluşu gerek. Yani bende ibadet kılavatkan da ahiret azabından korkup Allah Teala'nın rahmetini ümit kılıdı. İbadet kılganda çokum azaptan korkuş, rahmet ümit kılış, bütün hayatıda bolsa korkuş yukarı orunu egenleşi gerek. Ahiret azobidan qo'rqib, Parvardigorning rahmatini umid qilib, sakratga tushganda bo'lsa, rahmatni umid qilish ko'proq bo'lishi kerak. Imom Abdu ibn Humayd Anas radhiyallohu anhuning bu vaqtda mundaq deganligini rivoyat qildi. Payg'ambar alayhissalom sakratga tushib qolgan bir odamning qishig'i kirdi va uningga sakratdagi holing qandaqroq dedi. U rahmat, umid qilib azobdan qo'rqyapman dedi. Payg'ambar alayhissalom moshunga o'xshash o'rinda bir bandaning diliga umid va qo'rqish jam bo'lsa, Alloh taolo uning umid qilgan narsasini berdi va qo'rqinishdan xotirjam qiladi dedi. Bu hadisni Imom Tirmizi, Nasai va Ibn Majah qatorliqlar rivoyat qilgan. Imom Ahmad Tamim Dari radhiyallohu anhudan Payg'ambar alayhissalomning mundaq deganligini rivoyat qildi. Kimki bir kechida 100 oyat o'qisa, uningga bir kecha ibodat qilganning savobi yozildi. Bu hadisni Imom Nasai mo rivoyat qilgan. Aytganki, bildiganlar bilan bilmaydiganlar barobar bo'lamdi. Ya'ni bu odam bilan ilgirki oyatda tilga ilingan boshqalarni Alloh taolaning yo'lidan ozdirish uchun Alloh taolaga sheriklarni keltirgan odam barobar bo'lamdi. Faqat sog'lom aql egalari ibrat oladi. Ya'ni haqiqatan hidoyat topgan odam bilan ozg'un odam orasidagi farqni faqat dili va aqli sog'lom odamlar biladi. Bismillahirrohmanirrohim. Aytqanki, ey Allohning mo'min bandalari, Parvardigoringlarga taqvodorlik qilinglar. Bu dunyoda yaxshi ish qilganlar oxiratda yaxshilikqa, ya'ni jannatga erishadi. Allohning yeri kengdir. Kuffarlar orasidan shu yerga hijrat qilinglar. Faqat sabr qiluvchilarga ularning ajri hisobsiz beriladi. Aytqanki, men dinni sherikdan va riyodan saf qilgan holda Allohga ibodat qilishga buyurildim. Hamda bu ummatning ichidan musulmonlarning avvali bo'lishga buyurildim. Sura Zumar 10, 11, 12 oyat to'g'risida. Taqvodorlik qilishga, hijrat qilishga va ibodatni ixlos bilan qilishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo mo'min bandalarini Alloh taologa davomli itoat qilish va taqvodor bo'lishga buyurib mundaq deydi. Aytqanki, ey Allohning mo'min bandalari, Parvardigoringlarga taqvodorlik qilinglar. Bu dunyoda yaxshi ish qilganlar oxiratda yaxshilikqa, ya'ni jannatga erishadi. Ya'ni bu dunyoda yaxshi ish qilganlar dunyo va oxiratda yaxshilikqa erishadi. Allohning yeri kengdir. Kuffarlar orasidan shu yerga hijrat qilinglar. Mujohid bu oyat haqida mundaq deydi. U yerga hijrat qilinglar. Butlarga cho'qinishni tashlab, kafirlarga qarshi jihad qilinglar. Faqat sabr qiluvchilarga ularning ajri hisobsiz beriladi. Avzai bu oyat haqida ularning beriladigan narsini ularga beriladigan ajr taroz o'lchamda berilmasdan to'kib berildi dedi. Sudi bu ajr ularga jannatda berildi dedi. Aytqanki, men dinni sherikdan va riyodan saf qilgan holda Allohga ibodat qilishga buyurildim. Ya'ni men ibodatni faqat hech sherigi bo'lmagan yolg'iz Alloh taologa ixlos bilan qilishga buyurildim. Hamda bu ummatning ichida musulmonlarning
avvali bo'lishga buyurildim.
Alda keldigan odam yaxshimi? Fussilat surasi 40-oyatning bir qismi. Alloh taolo yuqoridagi oyatda azobga duchor bo'lgan odamni bayon qilishdan foydalanib, azobga duchor bo'lmaydigan odam haqida ko'p to'xtalmadi. Ulardan ilgari o'tgan ummatlar payg'ambarlarini inkor qildi. O'ylangan yerdan ularga azob keldi. Ya'ni ular ilgari o'tgan payg'ambarlarni inkor qilgan ummatlar bo'lib, Alloh ularni ularning gunohlari tufaylidan halok qildi. Ularni Alloh taolodan boshqa qutqizuvchi bo'lmadi. Alloh ularga bu dunyoda azob tushirish orqali xorliqning ta'mini tetitdi. Ya'ni Alloh ularni jazolash orqali mu'minlarning diliga xotirjamlik bag'ishladi. Bu oyat xitob qilinayotganlar uningdan hazar aylishi kerak, chunki ular eng sharafli elchi, payg'ambarlarning oxirgisi Muhammad alayhissalomni inkor qildi. Alloh oxiratda ularga tayyorlagan